Bismillahirrahmanirrahim. Ahqaf suresi Mekke'de nazil bolgan 35 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bu Kur'an galip hikmet bilen iş kıluvchi Allah tarafından nazil kılıngandır. Asmanlarni ve zeminni ve ularning orasidagi narsalarni haq asosda muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha qoldigan qilib yaratdik. Kafirlar agahlandırılgan narsalardan yüz öğrügüçüdür. Ey Muhammed, müşriklarga aytqinki, sizler Allah'ni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarning ahvolini aytib beringlar. Ular zaminning qaysi qismini yaratganligini menga ko'rsatinglar. Yoki osmonlarni yaratishda ularning Alloh bilan o'rtoqchiligi bormi? Bu Qur'ondan ilgari sizlarga nazil qilingan kitob yoki ilgarikilardan qolgan ilm bo'lsa, menga elib kelinglar. Agar sizlar rasul bo'lsanglar, Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'afildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Sura Ahqof 1-oyatdan 6-oyatgacha to'g'risida. Qur'onni Alloh taolo tarafidan nazil qilinganligi, Alloh taolaning koinotni haq asosda yaratganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining Qur'onni bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga nazil qilganligini xabar qildi. Allohning doimlik rahmati toki qiyomat kunigacha uningga bo'lsin. Alloh taolo o'zini g'olib, hech yengilmas, so'zlarini va ishlarini hikmat bilan qiluvchi deb sifatlaydi. Ondan yana mundoq deydi: Osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni haq asosda, ya'ni behuda yoki bekordan emas, muayyan muddatgacha, ya'ni ortiqma emas, kamma emas qilib belgilangan muayyan muddatgacha qiyomatgacha qoldigan qilib yaratdik. Kafirlar agahlandırılgan narsalardan yüz o'rig'ichidir. Ya'ni ular o'zlaridan talab qilingan narsalarni bir chetga tashlab qo'ydi. Alloh taolo haqiqatan ularga kitob nazil qildi. Payg'ambar avatdi va halinki ular uning hammasidan yüz o'rig'ichidir. Ular kelgusida uning yomon oqibatini bilib qoladi. Mushriklarga berilgan raddiya to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: Ey Muhammad, Alloh taologa boshqa narsalarni shirik qilib cho'qinayotgan ana shu mushriklarga aytqinki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarning ahvolini aytib beringlar. Ular zaminning qaysi qismini yaratganligini menga ko'rsatinglar. Ya'ni ular zaminning mustaqil holda yaratgan qismiga meni boshlanglar. Yoki osmonlarni yaratishda ularning Alloh bilan o'rtoqchiligi bormi? Ya'ni osmonlarni va zaminni yaratishda ularning Alloh bilan hech qanday o'rtoqchiligi yo'q. Ular qilchilikmi narsaga ega emas. Podshohlik va barliq shaylarni idora qilish faqat Alloh taologa mansubdir. Shundoq turuqliq qandoqmi Alloh taologa boshqa bir narsani shirik qilisizlar va cho'qinisizlar. Kim sizlarni unda qilishga tavsiya qildi? Kim sizlarni uningga da'vat qildi? Alloh sizlarni shunda qilishga buyurdimi yoki sizlar uni o'zinglar tepib chiqdinglarmi? Bu Qur'ondan ilgari sizlarga nazil qilingan kitob yoki ilgarikilardan qolgan ilm bo'lsa, menga elib kelinglar. Ya'ni payg'ambar alayhissalomga Alloh taolo tarafidan nazil qilingan kitoblardan sizlarni bu butlarga ibodat qilishga buyuradigan biror kitobni keltirib beqinglar. Yoki sizlarning mangayotgan bu yo'linglarni isbotlaydigan dalil bo'lsa, uni menga ko'rsatinglar. Agar sizlar rasul bo'lsanglar, ya'ni sizlarning uni isbotlashda hech bir samoviy kitobga yoki ilgarikilardan qolgan ilmga tayangan aqalli dalilinglar yo'q. Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'afildir. Ya'ni Alloh taoloni qo'yib butlarga cho'qinadigan butlardan ular qiyomat kunigacha qodir bo'lolmaydigan narsani tilaydigan odamdan gumroh odam yo'q. Butlar uning degan so'zlaridan g'afildir. Butlar anglay olmaydi, ko'rolmaydi. Ularning tutadigan qo'li yo'q, chunki ular toshdan iborat qattiq jismdir, gazdir. Qiyomat kuni
İnsanlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarbiyadan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ular, ya'ni mushriklar, izzatga erishish uchun, ya'ni butlarning shafoati bilan Alloh taolaning oldida izzatli bo'lishlari uchun Alloh taolani qo'yib ilohlar, ya'ni butlarga cho'qinadi. Ish ularning gumon qilganidek emas, ya'ni butlari ularning Alloh oldida izzat tepishlarining sababi bo'lolmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi. Maryam surasi 81-82 oyatlar. Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalom mundoq degan: bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning aranglardagi do'stlikqa sabab bo'lishi uchun Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib oldinglar. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilasizlar, ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agash turguvchilardan ado juda bo'ladi. Agash turguvchilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun bo'lgan emas. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarni do'zaxdan qutuldiradigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Ankabut surasi 25-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga bizning ro'shan oyatlarimiz tilovat qilinsa, kafirlar o'zlariga kelgan haqiqatni, ya'ni Qur'onni baholab, bu ro'shan sehrdir deydi. Yoki ular Qur'onni ya'ni Muhammad alayhissalom o'z to'qigan deyishamdi. Aytqinki, agar uni men to'qigan bo'lsam, sizlar mendan Allohning azobidan hech narsani tabiy qila olmaysizlar. Sizlarning Qur'on to'g'risidagi tuhmatlaringlarni Alloh obdan biladi. Allah men bilan sizlarning oranglarda guvoh bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni mening rostchiligimga va sizlarning yolg'onchiliginglarga guvoh bo'ladi. Allah tavba qiluvchini mag'firat qiluvchidir. Mo'min bandalariga nihoyatda mehribondir. Aytqinki, men Alloh insonlarni tavhidga da'vat qilish uchun avatgan tunji payg'ambar emasman. Mendan ilgirki nurg'un payg'ambarlar elib kelgan vahiy bilan keldim. Nemishqa meni inkor qilasizlar? Manga va sizlarga ne'mat qilinganligini uqmayman. Chunki Allohning taqdirini oldin uqul bo'lmaydi. Men faqat manga vahiy qilingan narsaga agishiman. Men faqat sizlarni Allohning azobidan ochiq ogohlantiruvchiman. Sura Ahqob 7-oyatdan 9-oyatgacha. To'g'risida mushriklarning Qur'on va payg'ambar haqida aytganlari va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning kufrlik qilganligi va haddidan oshganligidan xabar berdi. Alloh taolo ro'shan oyatlari ularga o'qib berilsa, garchi uni oyatlar shunda ochiq va ro'shan bayon qilingan bo'lsa-mu, ular bu ro'shan sehrdir, ya'ni oshkor sehrdir deydi. Ular haqiqatan haqni inkor qiladi, yolg'onni o'ydirib chiqadi. Ular gumroh va kafir bo'lgan kishilardir. Yoki ular Qur'onni, ya'ni Muhammad alayhissalom o'zi to'qigan deyishamdi. Aytqinki, agar uni men to'qigan bo'lsam, sizlar mendan Allohning azobidan hech narsani dafiy qila olmaysizlar. Ya'ni men Alloh taolaning nomidan yolg'on so'zlasam va Alloh taolo meni payg'ambar qilib avatdi deb o'ylasam, amaliyotda ish men degandek bo'lmasa, Alloh taolo meni cho'qim eng qattiq jazo bilan jazolaydi. Zaman ahlidan hech kim, ya'ni sizlar va sizlardan boshqa har qanday bir odam meni Alloh taolaning bu azobidan qutuldirishga qodir bo'la olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: aytqinki, agar men Allohga asi bo'lsam, meni Allohning azobidan hech kishi qutqiza olmaydi. Allohdan boshqa hech panohgohni topa olmayman. Shundaq turuqliq, men sizlarning talabinglarni qanday qabul qila olmayman? Men faqat sizlarga Allohning elchiligini yetkazishga qodirman. Jin surasi 22-23-oyatlar. Agar u bizning nomimizdan yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ondan uning asosiy qizil tomirini kesib tashlaydik. Sizlardan hech bir odam uni qo'g'dab qola olmaydi. Haqqa surasi 44-oyatdan 47-oyatgacha. Aytqinki, agar uni men to'qigan bo'lsam,
sizlar mendan Allohning azobini hech narsani dafi qila olmaysizlar. Sizlarning Qur'on to'g'risidagi tuhmatlaringlarni Alloh obdan biladi. Alloh men bilan sizlarning oranglarda guvoh bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni mening rostchiligimga va sizlarning yolg'onchiliginglarga guvoh bo'ladi. Bu oyat ularga qattiq tahdid va ogohlantirish beradi. Ularni Alloh taolaning azobidan qattiq qo'rqitadi. Alloh tavba qiluvchini mag'firat qiluvchidir. Mo'min bandalariga nihoyat mehribondir. Bu oyat ularni tavba qilib, Alloh tarafga qaytishga rag'batlantirdi. Ya'ni mushundoq gunoh ishlagan turuqliq, agar gunoh qilishdan yansanglar va ilgirki gunohinglarga tavba qilsanglar, Alloh tavbanglarni qabul qiladi. Sizlarni kechiradi. Sizlarga mag'firat va rahmat qiladi. Bu vaqtda Alloh taolo Furqon surasida mundaq degan: Ular aytdi: Bu burunqilarning afsonalaridirki, ular uni yozdirib olgan. Hepsi qililish uchun uningga adigan oqshomda o'qib berilyotidi. Aytqinki, uni osmonlardagi va zamindagi sirni bilib turadigan Alloh nozil qildi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir. Bandalarga nihoyat mehribondir. Furqon surasi 5-6 oyatlar. Aytqinki, men Alloh insonlarni tavhidga da'vat qilish uchun avatgan tunji payg'ambar emasman. Mendan ilgirki nurg'un payg'ambarlar elib kelgan vahiy bilan keldim. Nemishqa men inkor qilasizlar? Ya'ni men olamga qadam bosgan tunji payg'ambar emasman, balki mendan ilgari nurg'un payg'ambarlar kelgan. Men sizlar meni inkor qilgudek va sizlarga payg'ambar bo'lib kelishimni yiroq sanagudek azaldan bo'lib boqmagan bir ishni elib kelganim yo'q. G'olib va buyuk Alloh mendan ilgari barliq payg'ambarlarni ilgari kelgan ummatlarga avatgan. Menga va sizlarga nima qilinadiganligini uqmayman, chunki Allohning taqdirini oldin uqul bo'lmaydi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatlari haqida to'xtalib, bu oyatdan keyin Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirishi uchun Fatih surasi 2-oyatning bir qismi degan oyat nozil bo'lgan deganligini rivoyat qilgan. Ikrama, Hasan va Qatada qatorliqlarmo mushunga o'xshash degan va u oyatni Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirish uchun degan oyatining hukmi bilan amaldan qoldirilgan deb ko'rsatgan. Ular yana mundaq degan: Payg'ambar alayhissalomning gunohlari kechirilganligi to'g'risidagi bu oyat nozil bo'lgan chaqda musulmonlar ichidan bir odam: "Ey Allohning payg'ambari, Alloh taolo seni kechirganligi haqida ro'shan oyat bayon qildi. U bizni qanday qilar?" deganda Alloh taolo mu'minlarning dillariga Allohning temkinlik tushirishi, ayol mu'minlarni aslida o'sanglar yiqib turadigan, ular menga qolgan jannatlar kirgizishi uchundir degan oyatni nozil qilgan. Fatih surasi 5-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy mundaq rivoyat qildi: Mu'minlar: "Ey Allohning payg'ambari, sana muborak bo'lsin. Bizning hukmimiz qandoq bo'ladi?" deganda pok va yuksak Alloh bu oyatni nozil qilgan. Imom Ahmad Xarija ibn Zayddan Ummu Alaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ummu Ala jamoatining ayollari bo'lib, payg'ambar alayhissalomga bay'at qilgan. Ansariylar muhojirlarni uy bilan ta'minlash uchun chek tashlagan chaqda bizga Osmon ibn Maz'un radhiyallohu anhu ni uy bilan ta'minlash taqsim bo'lgan edi. Keyin Osmon radhiyallohu anhu bizning qishimizda og'rib yetib qoldi. Biz uni davoladik. Oxir u vafot bo'lib ketdi. Biz uni kipalladik. Yonimizga payg'ambar alayhissalom kirdi. Men: "Ey Osmon, Alloh taolo sana rahmat qilsin. G'olib va buyuk Alloh jazman seni hurmatli qiladi deb guvohlik berman" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Alloh taolo uni cho'qim hurmatli qilganligini qandoq bilasan?" dedi. Men: "Ota-onam sana paydo bo'lsin, men bilmay shundoq deb hisoblayman" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Osmonga kelsak, uningga Parvardigor tarafidan haqiqatan o'lim keldi. Men uningga albatta yaxshilik umid qilaman. Allohning nomi bilan qasamki, men Allohning payg'ambar turib, menga nima qilinadiganligini bilmayman" dedi. Allohning nomi bilan qasamki, men shundan keyin hargiz hech bir odamni aqlamayman dedim. U ish meni qayg'uga solgan edi. Men uxuldim. Tushimda bir buloqning Osmon tarafga yiqayotganligini ko'rib, payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, tushimni deb berdim. Payg'ambar alayhissalom: "U Osmonning yaxshi amalidir" dedi.
Bu hadisni imom Buxoriy rivoyat qilgan. Buxoriyning yana bir rivoyatida men Allohning bir payg'ambar turib, uningga nima qilinadiganligini bilmayman deyilgan. Bu hadisga va shuningga o'xshash dalillarga asoslanganda muayyan bir shaxsni jannatga kiradi deb kesib aytishga bo'lmaydi. Faqat Muhammad alayhissalom aniq ko'rsatgan jannatga kiradiganligidan xushxabar berilgan 10 kishi Abdullah ibn Salam, Umaysa, Bilal, Suraqa, Jabirning otasi Abdullah ibn Amir, Mauna Quduqi degan yerda shahid qilingan 70 qari, Zayd ibn Harisa, Ja'far ibn Ravaha va ularga o'xshash sahaba radhiyallohu anhumlar bundan mustasno. Men faqat menga vahiy qilingan narsaga ergashiman. Ya'ni men faqat Alloh menga nozil qilgan vahiyga ergashiman. Men faqat sizlarni Allohning azobidan ochiq ogohlantiruvchiman. Ya'ni men ro'shan ogohlantiruvchiman. Mening ishim har qanday sog'lom dil va sog'lom aql egish uchun nihoyatda oydindir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, sizlar aytib beqinglarcha, Qur'on Alloh tarafidan nozil bo'lgan tursa, sizlar uningga ishonmasanglar, holinglar qandoq bo'ladi? İsrail avlodidan bir guvohchi, ya'ni Abdullah ibn Salam Qur'onning Alloh tarafidan nozil bo'lganligiga guvohlik berib iymon keltirsa, sizlar takabburlik qilib iymondan bosh tortsanglar, holinglar qandoq bo'ladi? Shubhisizki Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Kofirlar mu'minlarga agar Qur'on bilan islom dini yaxshi bo'lgan bo'lsa edi, ular ya'ni ojiz musulmonlar uningga bizdan burun ishonmagan bo'ladi dedi. Ular Qur'on bilan hidoyat topmaganliklari uchun bu qadimki o'ydirmadir deydi. Qur'ondan ilgari Musoning kitobi ya'ni Tavrat ahli jahonga peshvo va rahmat edi. Bu arab tilidagi kitobdir. Ilgirki kitoblarni tasdiq qiluvchidir. Allah uning zolimlarni ogohlantirish uchun yaxshi ish qiluvchi mu'minlarga jannat bilan xushxabar berish uchun nozil qildi. Parvardigorimiz Allohdir degan. Ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga shubhisizki kelgusida g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. Bu ularning qilgan yaxshi amallarini mukofotlash uchundir. Sura Ahqob 10-oyatdan 14-oyatgacha to'g'risida. Qur'onning Alloh taolaning haq so'z ekanligi, kofirlar bilan musulmonlarning Qur'onga tutgan pozitsiyasi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, Qur'onni inkor qilgan shu mushriklarga aytqinki, sizlar aytib beqinglarcha, Qur'on Alloh tarafidan nozil bo'lgan tursa, sizlar uningga ishonmasanglar, holinglar qandoq bo'ladi?" Ya'ni sizlar o'ylab beqinglarcha, men sizlarga ilib kelgan bu kitobni haqiqatan sizlarga tabliq qilishim uchun Alloh menga nozil qilgan tursa, sizlar uningga ishonmasanglar, inkor qilsanglar, Alloh sizlarni qandoq jazo bilan jazolar? İsrail avlodidan bir guvohchi, ya'ni Abdullah ibn Salam Qur'onning Alloh tarafidan nozil bo'lganligiga guvohlik berib, ya'ni mendan ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblar Qur'onning rostligiga va to'g'riligiga guvohlik berganligi, uning nozil qilinganligidan xushxabar berganligi va bu Qur'on xabar bergan narsaga o'xshash narsani xabar qilganligi uchun İsrail avlodidan Qur'onning rost ekanligiga guvohlik bergan. Bu kishi Qur'onning haq ekanligini tonib iymon keltirsa, sizlar takabburlik qilib iymondan bosh tortsanglar, holinglar qandoq bo'ladi? Masruh bu oyat haqida mundaq degan: Bu guvohchi o'zining payg'ambariga va kitobiga iymon keltirdi. Sizlar bo'lsanglar payg'ambaringlarga va kitoblaringlarga kofir bo'ldinglar. Shubhisizki Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Bu guvohchi umumga vakil qilingan bir ism bo'lib, Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu ni va boshqalarni o'z ichiga oladi. Chunki bu oyat Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu islomga kirishdan ilgari Makka da nozil bo'lgan. Bu oyatning mazmuni buyuk va yuksak Alloh taolaning tövendagi oyatlarining mazmuniga o'xshaydi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan bundan burun musulmon edik deydi. Shubhisizki Qur'on nozil bo'lishidan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan
çağlarida ta'sirlanib darhol secdaga boradi. Ular Parvardigarimiz pokdir, Parvardigarimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Qasas surasi 53-oyat. Said mundaq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhudan boshqa yer yuzida mangib yurgan hech bir kishini u jannat ahlidir deganligini anglamadim." Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu haqida İsrail avlodidan bir guvohchi, ya'ni Abdullah ibn Salam Qur'onning Alloh tarafidan nozil bo'lganligiga guvohlik berib, degan oyat nozil bo'lgan. Buni İmam Buxoriy, Muslim va Nasai qatorliqlar rivoyat qilgan. Shundaqla Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Zakhak, Qatada, Ikrama, Yusuf ibn Abdullah ibn Salam, Hilal ibn Yasaf, Sudi, Savari, Malik ibn Anas va ibn Zayd qatorliqlarning hammasi guvohlik bergan kishi Abdullah ibn Salamdir degan. Kafirlar mu'minlarga agar Qur'on bilan islom dini yaxshi bo'ladigan bo'lsa edi, ular yana ajiz musulmonlar uningga bizdan burun ishonmagan bo'ladi dedi. Ya'ni kafirlar Qur'onga ishongan mu'minlar haqida to'xtatilib, agar Qur'on yaxshi bo'ladigan bo'lsa, ular ya'ni Bilal, Ammar, Suhayb, Habbab radhiyallohu anhumlar va ularga o'xshagan ajiz qul va cho'rlar musulmonlar uningga bizdan burun ishonmagan bo'ladi dedi. Ularning mundaq deyishi faqat ular o'zlarini Alloh taolaning dargohida yuz obro'liq, Alloh o'zlariga alohida g'amxo'rlik qiladi deb e'tiqod qilganliklari uchundir. Ular o e'tiqodda haqiqatan nihoyat baxatalashdi va shundoq ro'shan bo'lgan xato so'zni qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ularning Alloh aramizdan hidoyat qilish bilan in'om qilgan kishilar mushularmi deyishlari uchun ularni bir-biri bilan mushundoq sinadik. Ya'ni faqir ojiz kishilarni iymon etqizish bilan boy cho'ng kishilarni sinadik. Isro surasi 107-108 oyatlar. Ya'ni ular biz turuqliq, ular qandoq hidoyat topdi deb hayron qilishdi. Shuning uchun ular agar Qur'on bilan islom dini yaxshi bo'ladigan bo'lsa edi, ular ya'ni ajiz musulmonlar uningga bizdan burun ishonmagan bo'ladi deydi. Ammo sunniy aqidasiga musulmonlar kelsak, ular sahaba radhiyallohu anhumlardan isbotlanmagan dinning ichidagi har qanday so'z va ishlarni bid'at deb qaraydi. Chunki u ish yoki so'z yaxshi bo'ladigan bo'lsa, sahobalar uni albatta bizdan burun qilgan bo'ladi. Chunki ular yaxshi xislatlik narsalardan hech birini qoldirib qo'ymasdan uni ijro qilishga oldirgan kishilardir deb e'tiqod qiladi. Ular Qur'on bilan hidoyat topmaganliklari uchun bu qadimki o'ydirmadir deydi. Ya'ni qadimki kishilardan qilgan qadimki yolg'on so'zlar deydi. Ular Qur'onni va uning ishonganlarini bilib turib inkor qiladi. Mana bu payg'ambar alayhissalomning haqni inkor qilishi va insonlarni kamsitish kibrlikdir degan so'zida ko'zda tutilgan kibrlikdan iboratdir. Qur'ondan ilgari Musoning kitobi, ya'ni Tavrat ahli jahonga peshvo va rahmat edi. Bu fasohatlik, ro'shan va ochiq bo'lgan arab tilidagi kitobdir. Ya'ni Qur'ondir. Ilgariki kitoblarni tasdiq qiluvchidir. Alloh uni zolimlarni ogohlantirish uchun, yaxshi ish qiluvchi mu'minlarga jannat bilan xushxabar berish uchun nozil qildi. Ya'ni Qur'on kofirlarni kelgusi azobdan ogohlantirishni, mu'minlarga jannat bilan xushxabar berishni o'z ichiga olgan kitobdir. Parvardigorimiz Allohdir degan ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga bu oyatning tafsiri Fussilat surasida bayon qilingan. Shubhasizki kelgusidan g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. Bu ularning qilgan yaxshi amallarining mukofotlash uchundir. Ya'ni yaxshi amallar ularning rahmatga erishishi, rahmatning ularga komil berilishi uchun sabab bo'lg'usidir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Insonning onasi mushaqqat bilan qo'rsoq ko'tarib, mushaqqat bilan tug'di. Uningga qo'rsoq ko'tarish muddati va uni sutdan ayirish muddati 30 oydir. Taki u bovoq o'sib kuch-quvvatga to'lib 40 yoshga yetganda, o Parvardigorim, sening menga va ota-onam bergan ne'matingga shukr qilishni
va sen rozi bo'ladigan yaxshi ishni qilishimni menga ilhom qilgin. Men uchun mening avlodimni tuzigin, ya'ni mening avlodimni yaxshi odamlar qilgin. Men haqiqatan sana jimi gunohlardan tavba qildim. Men haqiqatan musulmonlardanman deydi. Ana shundoq kishilarning yaxshi ishlarini qabul qilib, yomon ishlarini kechirim qilamiz. Ular Allah yomon ishlarini kechirganlar bilan jannatda bo'ladi. Bu ularga qilingan rost va'dadir. Sura Ahqob 15-16 oyat to'g'risida. Allah Taolaning ota-onaga yaxshilik qilishga buyurganligi to'g'risida. Allah Taala ilgirki oyatda o'zining bor va birligini, bandalarning ibodatni ixlos bilan o'ziga qilishni va to'g'ri yo'lda mengishni bayon qilgandan keyin uning o'labla ota-onaga yaxshilik qilishga buyurdi. Qur'on Karimda bir qancha oyatda tavhid bilan ota-onaga yaxshilik qilishga buyurish bir o'rinda orqa-orqadan bayon qilingan. Bu ota-onaga yaxshilik qilishning naqadar muhimligini ko'rsatadi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Isro surasi 23-oyatning bir qismi. Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgin. Axir qaytilgan joy mening dargohimdir. Luqman surasi 14-oyatning bir qismi. Biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Ya'ni uni ota-onasiga yaxshilik qilishga, ularga ko'ynishga buyurdik. İmam Abu Davud Tayalisi Said raziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Anam menga Allah Taala ota-onaga itoat qilishga buyurmadimi? Sen Allah Taolaga kafir bo'lmagan, men tamoqni yemayman, suvni ichmayman dedi. Qanday u haqiqatan tamoq yegili, suv ichgili unimidi? Kishilar uning og'ziga tamoq silish uchun uning og'zini yog'si bilan ichishga buyurishganda biz insonni ota-onaga yaxshilik qilishga buyurdik degan oyat nazil bo'ldi. Buni Imom Muslim, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Insonni onasi mushaqqat bilan qo'rsoq ko'tarib, ya'ni uni homildor ayol tortadigan jafo mushaqqatlardan biror narsaga ko'ngil tortish, sezik tutish, tini og'irlashish, charchash qatorliq jafolarni va undan boshqa mushaqqatlarni bolasiga homildor bo'lganligi sababi bilan tortadi. Mushaqqat bilan, ya'ni qattiq to'lg'oq mushaqqati bilan tug'di. Uningga qo'rsoq ko'tarish muddati va uni sutdan ayirish muddati 30 oydir. Ali raziyallohu anhu bu oyatni Luqman surasiga 2 yilda uni emchakdan ayirdi. Luqman surasi 14-oyatning bir qismi degan oyatni va onalar bolalarni emtish muddatida to'liq emitmoqchi bo'lsa, to'liq 2 yil emtishi lozim. Baqara surasi 233-oyatning bir qismi degan oyatni dalil qilib, homildorlikning eng tuvan muddati 6 oy deb ko'rsatgan. Bu yakun kuchlik va to'g'ri yakundir. Uningga Osmon va bir turkum sahoba raziyallohu anhumlarmo qo'shilgan. Muhammad ibn Ishoq Ba'ja ibn Abdullah Juhanning mundaq deganligini rivoyat qildi. İçimizden bir adam Juhayna qabilasidan bir xotinga uylandi. U ayol to'liq 6 oy to'shqan yengidi. Uning eri Osmon raziyallohu anhuni oldiga berib, bu ahvolni ma'lum qildi. Osmon u ayolni elib kelishga adam avatdi. O ayol kiyimlarini kiyish uchun o'rnidan turganda uning hamshirasi yig'lab ketdi. "O nima yig'laysan? Alloh bilan qasamki, Alloh taolaning mahluqotlaridan erimdan boshqa hech kim menga yaqinlashgani yo'q. Pok va yuksak Alloh menga nimani xolasa shuni hukm qiladi" dedi. O ayol Osmon radhiyallohu anhuning yoniga kelib, elib kelinganda Osmon uni chalma-kesak qilishga buyurdi. Andan bu ahvol Ali radhiyallohu anhu yetib bordi. O darhol Osmonning yoniga kelib, "Ona nima qilyapsan?" dedi. Osmon o to'liq 6 oy degandibdi, shundoq ish bo'lamdi dedi. Ali radhiyallohu anhu unga Qur'on o'qimamsan dedi. O shundoq o'qiyman dedi. Ali radhiyallohu anhu g'olib va buyuk Alloh taolaning unga qo'rsoq ko'tarish muddati va uni sutdan ayirish muddati 30 oydir deganligini va to'liq 2 yil emtish lozim deganini anglamadingmi? Bu to'liq 2 yilni ilaversak faqat 6 oyning qolganligini bilamiz dedi. Osman radhiyallohu anhu Alloh bilan qasamki, buni diqqat qilmabman, o ayolni qutqizish lozim dedi.
Ular o ayolning yanına barganda adamlar onu allaburun çalma kesak qilib bo'lgan edi. Ba'ja mundaq deydi. Allohning nomi bilan qasamki, u bola cho'ng bo'lgan siri otasiga qag'iga tuxumga o'xshagandan bekrak o'xshagan edi. Otasi uni ko'rgan chaqda, "Bu meni o'g'lim, Allohning nomi bilan qasamki, uning hech shak qila olmayman" degan. Keyin Alloh taolo u bolaning otasi yuziga chiqaq kesili balasini bergan. Shuning bilan u bu kasaldan saqaymay o'lib ketgan. Buni Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Ibn Abu Hatim Ikramadan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar xotin kishi 9 oy dengisa, bolani 21 oy emtishi yetarlidir. Agar 7 oy dengisa, uni 23 oy emtishi yetarlidir. Agar 6 oy dengisa, uni to'liq 2 yil emtish lozim. Chunki Alloh taolo mundaq deydi: "Uningga qo'rsoq ko'tarish muddati va uni sutdan ayirish muddati 30 oydir." Taki o bovoq o'sib, kuch-quvvatga to'lib, ya'ni kuchli bo'lib, quramiga yetib 40 yoshga kirganda, ya'ni aqli to'lib, tushunchasi va o'zini idora qilish kamolatga yetganda, aytilishicha ko'pincha ahvollarda odam 40 yoshga to'lgan chog'dagi mijozidan o'zgarmaydi ekan. O Parvardigorim sening menga va ota-onamga bergan ne'matingga shukr qilishni va kelgusida sen rozi bo'ladigan yaxshi ishni qilishni menga ilhom qilgin. Men uchun mening avlodimni tuzgin. Ya'ni mening avlodimni yaxshi odamlardan qilgin. Men haqiqatan sana jime gunohlardan tavba qildim. Men haqiqatan musulmonlardanman deydi. Bu oyatda 40 yoshga yetgan kishi uchun Alloh taologa tavba qilish, Alloh taologa qaytishni yanglash va o ishlarni qilishga bel bog'lash tavsiya qilindi. Ana shunday kishilarning yaxshi ishlarini qabul qilib, yomon ishlarini kechirim qilamiz. Ular Allah yomon ishlarini kechirganlar bilan jannatda bo'ladi. Ya'ni biz bayon qilgan narsalar bilan sifatlangan, Alloh taologa gunohlaridan tavba qilgan, Alloh taolo tarafga qaytgan, tavba qilish va mag'firat talab qilish orqali yo'qotib qo'ygan narsalarini topgan ana shunday kishilarning yaxshi ishlarini qabul qilib, yomon ishlarini kechirim qilamiz. Ya'ni ularning nurg'un xatoliklarini mag'firat qilamiz. Yaxshi amali oz bo'lsa-mu, uni qabul qilamiz. Ular Allah yomon ishlarini kechirganlar bilan jannatda bo'ladi. Ya'ni ular jannatda bo'lgan kishilar qatorida bo'ladi. Mana bu ularning Allohning dargohidagi hukmidir. G'olib va buyuk Alloh taolo o'ziga tavba bilan qaytgan kishiga shunday va'da qilgan. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: "Bu ularga qilingan rost va'dadir." Bismillahirrohmanirrohim. Ba'zi odam, ya'ni ota-onasini iymonga da'vat qilgan fajir bola: "Voy, sizlar meni qaytarilishdan qo'rqityapsizlar. Mendan ilgari nurg'un ummatlar o'tdi. Ulardan hech odam tirilgani yo'q" deydi. U ikkisi Allohga faryod qilib: "Voy sana, iymon etqin. Allohning va'dasi haqiqatan haqdir" deydi. Bu faqat avvalgilardan qilgan afsonalardir deydi. Ana shunday kishilarga Allohning azob qilishi so'zi haqliq bo'ldi. Ular bo'lsa, ulardan ilgari o'tgan insonlardan va jinlardan bo'lgan ummatlar qatoriga kirgizildi. Ular haqiqatan ziyon tortquchi bo'ldi. Mu'minlarning va kofirlarning hammasining qilgan amallari garchi darajalar bo'ladi. Ularning amallarining savobi va jazosi kam ziyoda qilinmay to'liq beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Kafirlar do'zaxga to'g'rilanadigan kunda ularga ayblash yuzidan aytiladi: "Sizlar lazzatlaringlarni hayoti dunyoda bahramand bo'lib tugatdinglar. Sizlar zaminda haqsiz ravishda cho'ngchilik qilib iymondan bosh tortganliginglar va Allohning itoatidan chiqqanliginglar tufaylidan bugun xor qilg'uchi azob bilan jazolansizlar." Sura Ahqof 17, 18, 19, 20 oyat to'g'risida. Ota-onalarni qaqshatquchi avlodlarning bayoni va ularning oqibati to'g'risida. Alloh taolo ota-onalarga yaxshilik bilan duo qiladigan, ularga yaxshilik qiladigan kishilarning ahvolini va ular Alloh taoloning dargohida erishadigan
baxt saodatni va nijotlikni bayon qilgandan keyin uningga ulabla ota-onalarni qaqshatquchi badbaxtlarning ahvolini bayon qilib mundoq deydi. Ba'zi odam, ya'ni ota-onasi iymonga da'vat qilgan fajir bola, voy, sizlar meni qayta tirilishdan qo'rqitamsizlar? Mendan ilgari nurg'un ummatlar o'tdi, ulardan hech odam tirilgani yo'q deydi. Bu oyat shundoq so'zni qilgan hamma odamni umumyuzlik o'z ichiga oladi. Kim bu o'rinsiz so'zdir? Kim bu oyatni Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiyallohu anhuning haqqida nozil bo'lgan desa, bu o'rinsiz so'zdir. Chunki Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiyallohu anhuma bu oyat nozil bo'lgandan keyin islomga kirgan va musulmonlarning afzallaridan va ayni zamondagi yaxshi kishilardan bo'lgan. Imom Buxoriy Yusuf ibn Mahikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya ibn Abu Sufyan radhiyallohu anhuma Marvanni Hijozga vali qilib tayinlagan edi. Bir kuni Marvan xutba o'qidi. Xutbasida Yazid ibn Muaviya atasidan keyin musulmonlarning uningga bay'at qilishi uchun yaxshi tarafini qilib boshladi. Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiyallohu anhuma Marvanning ziddiga tegadigan bir narsa dedi. Marvan uni tutinglar dedi. Abdurrahman Aisha radhiyallohu anhaning uyiga kirib oldi. Shuning bilan ular uni tutishga qodir bo'lolmadi. Ondan Marvan Allah mush odam haqida ba'zi odamlar, ya'ni ota-onasi iymonga da'vat qilgan fajir bola, voy, sizlar meni qaytarilishdan qo'rqitamsizlar? Mendan ilgari nurg'un ummatlar o'tdi, ulardan hech odam tirilgani yo'q deydi degan oyatni nozil qilgan dedi. Aisha radhiyallohu anha parda orqasida turib, Alloh taolo bizning haqqimizda Qur'ondan hech narsa nozil qilmadi. Alloh taolo faqat mening o'zim to'g'riliq oyat nozil qildi dedi. Alloh taolo Aisha radhiyallohu anhani uningga choplangan tuhmat aqlab oyat nozil qilgan. Imom Nasa'iy Muhammad ibn Zaydning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya radhiyallohu anhu o'g'li Yazidga xaliflikni topshirgan chaqda Marvan bu Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhuning tutgan yo'lidir degan. Buni anglagan Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiyallohu anhuma bu Herakli va Qaysarning tutgan yo'lidir degan. Shuning bilan Marvan Alloh taolaning ba'zi odam, ya'ni ota-onasi iymonga da'vat qilgan fajir bola, voy, sizlar meni qayta tirilishdan qo'rqitamsizlar deydi degan oyatning nozil bo'lishiga sabab bo'lgan kishi shu degan. Bu xabar Aisha radhiyallohu anhaga yetib borgan. Shuning bilan Aisha Marvan yolg'on so'zlabdi. Allohning nomi bilan qasam qilamanki, u buni bilmaydi. Agar men bu oyat nozil bo'lgan kishining ismini aytishni xohlasam, albatta uning ismini aytib berdim. Chunki payg'ambar alayhissalom Marvanning otasiga uning vujudidagi chaqda la'nat etgan. Marvan bo'lsa Allohning la'natining bir parchasidir degan. Sizlar meni qayta tirilishdan qo'rqitamsizlar? Mendan ilgari nurg'un ummatlar o'tdi, ulardan hech odam tirilgani yo'q. Ya'ni u nurg'un kishilar o'tdi, ulardan birimi xabarchi. Ya'ni qayta tirilishdan xabar qiluvchi qaytib kelmadi deydi. O ikkisi Allohga faryod qilib, ya'ni u ikkisi Alloh taoladan bolasiga hidoyat ato qilishni so'rab, bolasiga voy sana iymon etqin, Allohning va'dasi haqiqatan haqdir deydi. Bu faqat avvalgilarning qolgan afsonalardir deydi. Ayni shundoq kishilarga Allohning azob qilishi so'zi haqliq bo'ldi. Ular bo'lsa ulardan ilgari o'tgan insonlardan va jinlardan bo'lgan ummatlar qatoriga kirgizildi. Ular haqiqatan ziyon tortquchi bo'ldi. Ya'ni ular o'zlariga o'xshaydigan xuy-payli bir bo'lgan qiyomat kuni o'zlarini va oilasidagilarni ziyon tortquchi kofirlarning guruhining qatoriga kirib ketdi. Alloh taolaning ba'zi odam degan oyatidan keyin kelgan ana shundoq kishilar degan oyati biz yuqorida bayon qilingan so'zimizning dalilidir. Tortilgan bo'lib, ana shu turdagi kishilarning hammasini o'z ichiga oladi. Hasan va Qatada
Oyatdagi ba'zi odam degan so'zdan har qanday fojir ota-onasini qaqshatquchi, o'lgandan keyin tirilishni inkor qiluvchi kofir ko'zda tutiladi deb ko'rsatgan. Mo'minlarning va kofirlarning hammasining qilgan amallariga yarasha darajalari bo'ladi. Ya'ni har bir odam qilgan yomon amaliga yarasha azobga duchor bo'ladi. Ularning amallarining savobi va jazosi kam ziyoda qilinmay to'liq beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni ularga zarrachilik hatto undan kichik narsa zulm qilinmaydi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam do'zaxning darajalari tövallab mangdi, jannatning darajalari yuqoriga qarab o'rlab mangdi degan. Kofirlar do'zaxga to'g'rilanadigan kunda ularga ayiblash va malomat qilish yuzidan aytiladi. Sizlar lazzatlaringlarni hayoti dunyoda bahramand bo'lib tugatdinglar. Mo'minlarning xalifasi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu nurg'un yemak-ichmak lazzatlaridan farz tutgan. U men haqiqatan Alloh ayiblash va malomat qilish yuzidan sizlar lazzatlaringlarni hayoti dunyoda bahramand bo'lib tugatdinglar degan kishilarning qatoridan bo'lib qilishimdan qo'rqaman degan. Abu Milajiza mundaq degan. Nurg'un qavmlar dunyodagi chog'larida o'zlarining yaxshiliklariga erishib tugatib bo'ladi. Shunga ularga sizlar lazzatlaringlarni hayoti dunyoda bahramand bo'lib tugatdinglar deyiladi. Sizlar zaminda haqsiz ravishda cho'ngchilik qilib iymondan bosh tortganliginglar va Allohning itoatidan chiqqanliginglar tufaylidan bugun xor qiluvchi azob bilan jazolansizlar. Ya'ni ular amaliga yarasha jazoga tortiladi. Ular o'zlarini xor qiluvchi azob bilan jazolansizlar. Ya'ni ular amaliga yarasha jazoga tortiladi. Ular o'zlarini hayoti dunyodan bahramand qilib haqqa ergashishdan takabburlik bilan bosh tortib, gunoh ishlarni qilib haddidan oshqanidak Alloh taolo ularni xor qiluvchi azob bilan jazolaydi. Bu azob ularga ahonat, xorliq, qattiq dard alam, mangulik hasrat elib keladi. Ularning turalg'i joylari qattiq kuyayotgan do'zaxning eng cho'nqi joylarida bo'ladi. Pok va yuksak Alloh bizga bunday azoblarning hammasidan panoh bersin. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Adning qarindishi, ya'ni Hud alayhisalomning o'z qavmi bilan bo'lgan qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u Ahqof degan yerdagi qavmni Allohning azobidan ogohlantirdi. Uningdan, ya'ni Huddan ilgari va undan keyin nurg'un payg'ambarlar o'tdi. U, ya'ni Hud qavmni ogohlantirib aytdi: "Sizlar faqat Allohga ibodat qilinglar. Men haqiqatan sizlarning Allohdan g'ayriga ibodat qilsanglar, buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman." Ular: "Ey Hud, sen bizni ilohlarimizni to'sqili keltingmi? Agar sen so'zingda rasullardan bo'lsang, bizga bizni qo'rqitgan azobni keltirgin" dedi. U: "Sizlarga azobning qachon kelishini faqat Alloh biladi. Men sizlarga avatilgan narsani tabliq qilaman, va lekin men sizlarni nadon qavm ko'rman" dedi. Ular o'zlarining va'dasiga surillayotgan bulutni ko'rib, "Mana bu bizga yomg'ir yog'diruvchi bulutdir" deydi. Hud aytdi: "Undaq emas, u sizlar balduroq ish eshishni talab qilgan narsadir. U bir bo'ron bo'lib, uning ichida qattiq azob bor. U Parvardigoringning bir amri bilan hamma narsani halok qiladi." Ya'ni bo'ron kelib ularni halok qildi. Shuning bilan ularning joylarining, ya'ni turgan makonlarining izidan boshqa narsa ko'rinmaydigan bo'lib qoldi. Gunohkor qavmni mushundoq jazolaymiz. Sura Ahqof 21-oyatdan 25-oyatgacha to'g'risida. Ad qavmining qissasi to'g'risida. Muhammad alayhisalomning qavmidan ba'zi kishilar inkor qilganligi. Uchun Alloh taolo Muhammad alayhisalomga tasalli berib mundaq deydi: "Ey Muhammad, Adning qarindishi, ya'ni Hud alayhisalomning o'z qavmi bilan bo'lgan qissasini bayon qilgan.
Ya'ni g'olib va buyuk Alloh taolo Hud alayhissalomni ilgirki Od qavmiga payg'ambar qilib avatgan. Ular Ahqob degan yerda o'ltiraqlashgan edi. Qatada bizga aytilishicha, Od Yamanda o'ltiraqlashgan bir qabila bo'lib, Yamanning shahar deb atiladigan yerdagi dengiz bo'yiga joylashgan bir qumliq tepalikda yashaydi degan. Imom Ibn Majah o'zining kitobida agar birisi duo qilsa o'ziga duo qilish bilan boshlasin deb mavzu qo'yib, ondan Ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Alloh bizga va odning qarindishiga marhamat qilsin. Uningdan ya'ni Huddan ilgari va uningdan keyin nurg'un payg'ambarlar o'tdi. Ya'ni Alloh taolo ularning yurtlarining atrofidagi shaharlarga haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni va ogohlantiruvchilarni avatdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Uni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat qildik." Baqara surasi 66-oyatning bir qismi. Agar ular bu bayonlardan keyin iymondan yuz o'rsa, sen ularga sizlarni Od va Samud qavmlarining beshiga kelgan azobga o'xshash azobdan ogohlantirman degan. O'z vaqtida ularga oldi keyindan, ya'ni hamma tarafdan payg'ambar kelib, bir Allohdan boshqaga ibodat qilmanglar dedi. Fussilat surasi 13-14-oyatlar. Hud alayhissalom qavmini ogohlantirib mundaq dedi: "Men haqiqatan sizlarning Allohdan g'ayriga ibodat qilsanglar, buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman." Qavmi uningga javoban mundaq dedi: "Ey Hud, sen bizni ilohlarimizdan to'sqinlik keldingmi? Agar sen so'zingda rasullardan bo'lsang, bizga bizni qo'rqitgan azobni keltirgin." Ya'ni ular Alloh taolaning azob uqubatining o'zlariga kelishini yiroq sanab, uni tezroq keltirgan deb oldiratdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Qiyomatga ishonmaydiganlar uning ustun bo'lishini oldirtdi." Shura surasi 18-oyatning bir qismi. O sizlarga azobning qachon kelishini faqat Alloh biladi. Men sizlarga avatilgan narsani tabliq qilaman. Ya'ni sizlarning ahvolinglarni Alloh taolo obdan biladi. Agar sizlar azobning boldir tushishiga loyiq bo'lsanglar, Alloh taolo uni sizlarga boldir tushirdi. Mening ishimga kelsak, mening mas'uliyatim sizlarga avatilgan narsani tabliq qilishdan iboratdir. Va lekin men sizlarni nodon qavm ko'rman. Ya'ni sizlar aqlinglarni ishlatmaysizlar, haqni tushunmaysizlar dedi. Ular o'zlarining vodisiga surilayotgan bulutni ko'rib, ya'ni ular o'zlariga kelayotgan azob bulutini ko'rib, uni o'zlariga yomg'ir yog'diruvchi bulut deb gumon qildi. Ular buningdan xursand bo'lishib, bulutdan yaxshilik kutdi. Ular haqiqatan qurg'oqchilik ofatiga duch kelgan bo'lib, yomg'irga intayin muhtoj edi. Undaq emas, o sizlar boldurroq ishqa ishni talab qilgan narsadir. O bir bo'ron bo'lib, uning ichida qattiq azob bor. Ya'ni o sizlar agar sen so'zingda rasullardan bo'lsang, bizga bizni qo'rqitgan azobni keltirgan degan azobning dal o'zi shu. O bir bo'ron bo'lib, uning mas'uliyati ularning yurtidagi hamma narsani Parvardigorining amri bilan halok qilishdan iboratdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "U ya'ni bo'ron har qanday narsaning yenida o'ssa, uni chirga so'ngakdek titin talon qilib o'tadi." Zariyat surasi 42-oyat. Shuning bilan ularning joylarining, ya'ni turgan makonlarining izidan boshqa narsa ko'rinmaydigan bo'lib qoldi. Ya'ni ularning cho'ng kichik hammasi halok bo'ldi. Ulardan hech kimmi tirik qolmadi. Gunohkor qavmni shundoq jazolaymiz. Ya'ni mana bu payg'ambarlarimiz inkor qilgan, bizning buyruqlarimizga xiloflik qilgan kishilar haqidagi hukmimizdir. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Men payg'ambar alayhissalomning ig'zi ichilib qolg'ida qaqoqlab kulganligini ko'rmadim. O faqat tabassum bilan kuladi. Agar payg'ambar alayhissalom bulutni yoki bo'ronni ko'rsa, bulut yoki bo'ronning yaxshi yomon ekanligi uning yuzidan bilib olgan bo'ladi. Men ey Allohning payg'ambari, kishilar bulutni ko'rsa yomg'ir yig'ib qilishni umid qilib xushal bo'ldi ekan. Lekin sen bulutni ko'rsang yuzingning o'zgarib ketadiganligini ko'rman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Aisha, men qandoqmi u bulutda azob yo'q deylayman. Qavmlardan biri haqiqatan bo'ron bilan halok qilingan, yana biri bo'lsa ishida azob bor bulutni ko'rganda, mana bu bizga yomg'ir yog'diruvchi bulutdir deyishgan" deb javob berdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
İmam Ahmad Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom opuqda biror o'zgarishni ko'rsa, ishni tashlab hatto namoz o'qiyotgan taqdirdami, "Ey Alloh, san sig'inib, uning yomonligidan panoh tilayman" deydi. Agar Alloh taolo uni ko'tarsa, g'olib va buyuk Alloh taologa hamd sana aytadi. Agar yomg'ir yog'sa, "Ey Alloh, foydali yomg'ir yog'dirib bergin" deydi. İmam Muslim Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar bo'ron chiqsa, payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, men haqiqatan sendan bo'ronning yaxshi bo'lishini, bo'ronning yaxshilikni va bo'ron avatilgan narsaga yaxshilikni so'rayman. San sig'inib bo'ronning yomonligidan yomon bo'lib qishidan va bo'ron bilan avatilgan narsaga yomonlikdan panoh tilayman" deydi. Agar havo tutilib chaqmoq chaqqib tursa, chiroy o'zgarib ketadi-da, sirtqa chiqadi. Uy kiradi, u ham bu ham mang'atdi. Agar yomg'ir yog'sa, uning yuqoriqidek endisi tugaydi. Ayşe radhiyallohu anha uni biluvli payg'ambar alayhissalomdan so'raganda, u: "Ey Ayşe, bulutlar Ad qavmining aytganidek bo'lib qilishi mumkin. Ular o'zlarining vodisiga surilayotgan bulutni ko'rib, mana bu bizga yomg'ir yog'diruvchi bulutdir deyishdi" deb javob bergan. Ad qavmining halok qilinganligi haqidagi qissani A'rof surasi bilan Hud surasida bayon qilgan edik. Şuna onu bu yerde tekrarlab o'ltirmaymiz. Barliq hamd sana va madihiya yüksek Allah'a mensuptur. Bismillahirrahmanirrahim. Biz ularni, ya'ni Ad qavmini pul, mal, kuch-quvvat jihatda sizlarni qodir qilmagan narsalarga qodir qildik. Ularning shu ne'matlarga shukr qilib, bu orqali ne'matlarni berguchi Allohni tonishi uchun ularga quloq, ko'z, qalblarni berdik. Ular Allah'ın ayetlerini inkar qilganliklari uchun ularning quloqlari, ko'zlari, dillari ulardan Allah'ın azobidan hech narsani dafi qilmadi. Ular masxir qilgan azob ularga nazil bo'ldi. Ey Makka aholisi, biz haqiqatan sizlarning atrofinglardagi shaharlarni halok qildik. Ularni kufrdan yonsin deb oyatlarni takror bayon qildik. Ularga azob kelganda ularning Xudoga yaqin qiladi deb Allohdan boshqa tutgan ma'budlari ularga nimishga yordam qilmadi, balki ularning ma'budlari g'oyib bo'ldi. Bu ya'ni butlar bizni Xudoga yaqin qiladi degan so'zi ularning o'ydirmasidir va Allohga chopilgan bo'xtonlaridir. Sura Ahqob 26, 27, 28 oyat to'g'risida Allah Taala mundaq deydi: Biz haqiqatan ilgari o'tgan ummatlarni bu dunyoda pul, mol va avlodlarga ega qildik. Ularga sizlarga bermagan mol, dunyo va avlodlarni sizlarga berilgan narsalarga o'xshabmi qolmaydigan narsalarni ato qildik. Ularning shu ne'matlarga shukr qilib, bu orqali ne'matlarni berguchi Allohni tonishi uchun ularga quloq, ko'z, qalblarni berdik. Ular Allah'ın ayetlerini inkar qilganliklari uchun ularning quloqlari, ko'zlari, dillari ulardan Allah'ın azobidan hech narsani dafi qilmadi. Ular masxir qilgan azob ularga nazil bo'ldi. Ya'ni ular inkar qilgan, yuz berdiganligidan gumonlangan azob oqibat har tarafdan ularni urib oldi. Ey xitob qilinuvchilar, sizlarmi ularga o'xshash bo'lib qilishdan, ondan sizlarga dunyo va oxiratda ularga nazil bo'lgan azobning yetib kelishidan hazar aylanglar. Ey Makka aholisi, biz haqiqatan sizlarning atrofinglardagi shaharlarni halok qildik. Ya'ni Allah haqiqatan payg'ambarlarni inkar qilgan Ad qavmiga o'xshash Makka atrofidagi ummatlarni halok qildi. Ad qavmi Yamanning Hazir Mavt viloyatining Ahqob degan yerida yashaydi. Allah Samud qavmini halok qildi. Samud qavmining o'ltiroqlashgan yerlari Makka aholisi bilan Shamning orasida edi. Shundaqla Allah Saba qavmini halok qilgan. Ular Yamanda yashaydi. Allah Taala Madian qavmini halok qildi. Ularning o'rni Makka ahlining G'azzaga o'tadigan yo'l ustida edi. Shundaqla Lutning qavmi Buhayra aholisini halok qilgan. Ularmi ham Makkaliklarning o'tadigan yo'l ustida edi. Ularni kufrdan yonsin deb oyatlarni takror bayon qildik. Ularga azob kelganda ularning Xudoga yaqin qiladi deb Allohdan boshqa tutgan ma'budlari ularga nimishga yordam qilmadi,
Yani ular o'zlari yasab olgan yolg'on ma'budlariga shundoq ehtiyojli paytda u ma'budlari ularga yordam qila oladimi? Balki ularning ma'budlari g'oyib bo'ldi. Ya'ni dal aksicha ular ma'budlariga eng muhtoj bo'lgan chog'da ma'budlari ularni tashlab ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bu ya'ni butlar bizni Xudoga yaqin qiladi degan so'zi ularning o'ydirmasidir. Ya'ni yolg'on so'zidir. O butlardan ma'bud tutib olganliklari Allohga choplagan buhtonlaridir. Ular bu butlarga cho'qqinliklari, ularga e'tiqod qilganliklari uchun haqiqatan halokatga yo'liqdi va ziyon tortdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida bir turkum jinlar sana Qur'on jinlarni Qur'on tanishishga avatdiq. Ular Qur'on tilovatiga hozir bo'lganda bir-biriga jim turinglar deyishdi. Qur'on tilovat qilinib bo'lgandan keyin ular o'z qavmiga ogohlantiruvchi bo'lib qaytishdi. Ular aytdi: "Ey qavmimiz, haqiqatan biz Musodan keyin nozil bo'lgan, uningdan ilgari kitoblarga uyg'un keladigan, haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni tanishdik. Ey qavmimiz, Allohga da'vat qiluvchi, ya'ni Muhammad alayhissalomning da'vatini qabul qilinglar va Allohga iymon etinglar. Alloh ba'zi gunohlarni mag'firat qiladi. Sizlarni qattiq azobdan saqlaydi. Kimki Allohga iymon etishga da'vat qiluvchining, ya'ni Rasulullohning da'vatini qabul qilmasa, azobdan qochib qutulolmaydi. Allohdan boshqa uni Allohning azobidan saqlovchi yordamchilar bo'lmaydi. Ular, ya'ni Rasulullohning da'vatini qabul qilmovchilar ochiq gumrohlikdadir." Sura Ahqof 29 30 31 32 oyat to'g'risida. Jinlarning Qur'onni tanishganligi haqidagi qissa to'g'risida. Imom Ahmad Zubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Muhammad, o'z vaqtida bir turkum jinlarni san Qur'on tanishishga avatdiq degan oyatdagi ahvol Nahla degan joyda yuz bergan edi. Payg'ambar alayhissalom xubdan namozini o'qiyotdi. Qur'on tanishish uchun jinlar o'g'lishib, uni besib olishga tas qoldi. Jin surasi 19-oyatning bir qismi. İmam Ahmad ve meşhur İmam Abu Bakr Beyhaqi İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ilgari jinlarga Qur'on o'qib bermagan va ularni ko'rib boqmagan edi. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom bir turkum sahobalar bilan Ukaz bozoriga ketayotdi. Shu chaqda shaytonlar bilan osmon havrining orasida haqiqatan to'solg'i paydo bo'lgan edi. Shaytonlar osmon xabarlarini o'g'irliqcha anglamoqchi bo'lganda ularga ko'ydiruvchi yulduzlar etilatdi. Shaytonlar boshliqlarining yiniga qaytib kelganda boshliqlari sizlarga nima bo'ldi deyishdi. Ular biz bilan osmon xabarlar orasida to'solg'i paydo bo'ldi. Bizning ustimizga ko'ydiruvchi yulduzlar etildi deyishdi. Boshliqlari sizlar bilan osmon xabarlari orasida to'solg'i paydo bo'lgan qaraganda cho'qim biror yangi ish yuz beribdi. Zaminning hamma taraflariga atlaninglar. Sizlar bilan osmon xabarlari orasida nima yuz berganligi qaranglar deb buyruq berdi. Shuning bilan ular o'zlari bilan osmon xabari orasida nima yuz berganligini bilib kelish uchun zaminning sharq va g'arb taraflariga yurib ketishdi. Tahama tarafga qarab mangan bir turkum jinlar Payg'ambar alayhissalomning yoniga kelishdi. Dal shu chaqda Payg'ambar alayhissalom Ukaz bozori tarafga qarab yo'lga chiqib, Nahla degan yerga kelganda sahobalar bilan bomdod namozini o'qiyotdi. Jinlar Qur'onni anglab uningga quloq solishdi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, biz bilan osmon xabari orasida to'solg'i bo'lgan narsa mana shu deyishdi. Ular bu yerdan qavmning yine qaytib borgan chaqda: "Ey qavmimiz, biz to'g'ri yo'lga boshlaydigan ajoyib Qur'onni haqiqatan angladik. Uningga iymon etdik. Parvardigorimiz hech kimni shirik keltirmaymiz" dedi. Allah Payg'ambar Muhammad alayhissalomga: "Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, bir qancha nafar jinning mendan Qur'on tanishib iymon etganligi menga vahiy qilindi." Jin surasi 1-oyatning bir qismi degan oyatni nozil qildi. Shundoqla uningga jinlarning so'zlari vahiy qilingan edi. Imom Buxoriy buningga o'xshash mazmunda hadis rivoyat qilgan. Bu hadisni Imom Muslim, Tirmiziy va Nasai qatorliqlarmo rivoyat qilgan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi.
Payg'ambar alayhissalom Nahl vodisida Qur'on o'qiyotgan chaqda jinlar uning yoniga yetib kelishdi. Ular Qur'onni anglagandan keyin bir-biriga jim turinglar deyishdi. Ular 9 nafar bo'lib, birining ismi Zuba edi. Shuning bilan g'olib buyuk Alloh Muhammad o'z vaqtida bir turkum jinlarni san Qur'on tingshashga avatdiq. Ular Qur'on tilovatiga hozir bo'lganda bir-biriga jim turinglar deyishdi. Qur'on tilovat qilinib bo'lgandan keyin ular o'z qavmiga ogohlantiruvchi bo'lib qaytishdi degan oyatni toki ochiq gumrohlikdadir degan oyatgacha nozil qildi. Bu hadisni Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Yuqoridagi hadis bilan birga bu oyatda deyilganidek jinlarning Qur'on tinglashga hozir bo'lganligi bayon qilingan. Bu oyatdan payg'ambar alayhissalomning sezmaganligini bildirdi. Jinlar faqat uning tilovatini tinglagan. Ondan qavmning yeniga ularni ogohlantirish uchun qaytib ketgan. Shuningdek keyin ular payg'ambar alayhissalomga top-top elchilar jamoasini avatgan. Ular o'z qavmiga ogohlantiruvchi bo'lib qaytishdi. Ya'ni ular qavmiga qaytib berib, ularni payg'ambar alayhissalomdan olganlari bo'yicha ogohlantirdi. Alloh taolo qavmini ogohlantiruvchi diniy olimlar haqida mundaq deydi. Ularning ichidagi har bir jamoadan yana bir turkumi diniy olim bo'lib, ular qavmning qishig'iga qaytgandan keyin qavmning Allohdan qo'rqishi uchun ularni ogohlantirish maqsadida nemishqa ilm talab qilishga chiqmaydi. Tavba surasi 122-oyatning bir qismi. Ulamolar bu oyat bilan jinlarning ichidan ogohlantiruvchilarning borligiga, biroq ulardan payg'ambarlarning yo'qligiga dalil isbot ko'rsatdi. Alloh taolaning jinlardan payg'ambar avatmaganligida shak yo'q. Alloh taolo tövendagi oyatlari buning dalilidir. Biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib ularga vahiy qildik. Yusuf surasi 109-oyatning bir qismi. Biz sendan ilgari avatgan payg'ambarlarning hammasi albatta tamoq yedi, bozorlarda mengib yuratdi. Furqon surasi 20-oyatning bir qismi. Allah do'sti Ibrohim alayhissalom haqida mundaq deydi: Payg'ambarlikni, kitobni, ya'ni samoviy kitoblarni uning avlodiga xos qildik. Ankabut surasi 27-oyatning bir qismi. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomdan keyin avatilgan payg'ambarlarning hammasi uning avlodi va naslidir. Ammo An'am surasiga buyuk va yuksak Alloh taolaning: Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi degan oyatga kelsak, An'am surasi 130-oyatning bir qismi. Bu o'rinda bu ikki xil maxluqotning hammasi ko'zda tutilgan bo'lsa-mu, biroq payg'ambarlar insonlarga qartilgan. Alloh taolo jinlarning o'z qavmlarini ogohlantirganligini bayon qilib, ularning so'zlaridan xabar qilgan holda mundaq deydi: Ular aytdi: Ey qavmimiz, haqiqatan biz Musodan keyin nazil bo'lgan, undan ilgari kitoblarga uyg'un kelgan haq dinga va to'g'ri dinga, to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni tingshadiq. Jinlar Isa alayhissalomni tilga olmadi, chunki uningga Injil nazil qilingan bo'lib, uningda nasihatlar bo'lib, halol harom haqidagi hukmlar bo'lsa, nihoyat oz edi. Injil amaliyotda Tavratga doir shariat to'liqlash uchun nazil qilingan bo'lib, asli tayinlangan kitob Tavratdan iborat edi. Shuning uchun jinlar Musodan keyin nazil bo'lgan degan edi. Shuningdek payg'ambar alayhissalom Varaqa ibn Nawfalga Jibril alayhissalomning o'ziga tunji qatam vahiy kelib tushganlik qissasini bayon qilgan chaqda u mana bu Musoga kelgan Jibrilning dal o'zi shu, kashki men u chaqda yosh yigit bo'lib qolgan bo'lsam, degan edi. Biz tanışıgan bu Qur'on uningdan ilgirki kitoblarga, ya'ni uningdan ilgirki payg'ambarlarga nazil qilingan kitoblarga uyg'un keladigan e'tiqod, xabar va amallarda haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobdir.
Şek şübhəsizki Qur'an xəbərlər və tələbdən ibarət ikki nərsini öz içigə alıdı. Onun xəbəri rastdır, tələbi doğrudur. Xuddi Allah Taala özünün ayətində Pərverdigarının sözü nəhayət rastdır, nəhayət doğrudur. En'am suresi 115. ayetinin bir kısmı. Degəndək Allah Taala yana mundaq deydi. Allah haq dinni barlıq dinlər üstüdün qalib qilish üçün peyğəmbərini hidayət bilen və haq din bilen əvətdi. Səf suresi 9. ayetinin bir kısmı. Hidayət paydalıq ilimdən, haq din yaxşı əməllərdən ibarətdir. Cinlarıma muşundaq dedi. Qur'an itiqadlarında haq dinğa və əməllərdə doğru yolga başlaydı. Ey qavmim, Allah'a dəvət qılıqçı, yani Muhammed aleyhisselam'ın dəvətini qəbul qılınlar. Bu ayette Allah Teala'nın Muhammed aleyhisselam cinlar və insanlara cəmiyyəsinə peyğəmbər qılıb əvətkən delil vardır. Peyğəmbər qılıb əvətkənligiga delil vardır. Şunun üçün Allah'a dəvət qılıqçının dəvətini qəbul qılınlar və Allah'a iman etanlar dedi. Allah bəzi günahlarını məğfirət qıldı. Sizlərini qatlıq azabdan saqlaydı. Yəni Allah özünün qatlıq azabından sizlərini saqlaydı. Ondan Allah onlardan yəni xəbər qılıb mundaq deydi. Kimki Allah'a iman etişqa dəvət qılıqçının, yəni Resulullah'ın dəvətini qəbul qılmasa azabdan qaçıb qutulalmaydı. Yəni Allah Taala'nın güc qüvvəti onu bütün ətrafdan qorşab durdu. Allah'tan başqa onu Allah'ın azabından saqlağıca yardımçılar bolmaydı. Yəni onlarını o azabdan heç kim qutquzalmaydı. Onlar yəni Resulullah'ın dəvətini qəbul qılmağıçılar op-oçuq gumrahlıqdadır. Mana bu tevhid qilish və qorqutuş usuludur. Mana bu təhdid qilish və qorqutuş usulidir. Cinlar öz qavmini savabqa rəğbətlendiriş və azabdan qorqutuş usulunu qo'llanib dəvət qildi. Shuning uchun dəvət ulardan nurg'unlariga kuchli ta'sir ko'rsatdi və ular payg'ambar alayhissalomning qishiga iman etish uchun top-top bo'lib kelishdi. Barlıq hamdü sana ve medihiye Allah'a xalq mənsubdur. Bismillahirrahmanirrahim. Ular yani ölgəndən keyin tirilishni inkar qılğıcı kuffarlar bilməmdi ki, asmanlarını və zimini yaratqan və ularını yaratışda çarçab qalmağan Allah ölüklərini tirildirishga qadir emasmı? Durust, o haqiqatan hər nərsəyə qadirdir. Kafirlar dozaqqa toğırlandığan gündə ularga bu yani sizlər tetayotgan azab rast emasmı deyildi. Ular Pərverdigarimiz bilan qasam ki, əlbəttə rastdır deydi. Allah ularga kafir bolğanlıqlar tüpəylidən azabını tetanglar deydi. Ey Muhammed, sen müşriklərinin salğan cəfasıga iradəlik peyğəmbərlər səvr qılğandək səvr qılğın. Onlarga bolğan azab qaldırıb ketmegin. Ular ahiretdə vədə qılınğan azabını körgəndə ular dünyada goya gündüzdə birdəmli turğandək his qılıdı. Bu Qur'an sizlərə təbliğdir. Faqat fasıq qavmlar halak qılındı. Surə Ahqab 33, 34, 35. ayet doğrusida. Ölgəndən keyin qayta dirilish haqidagi dalillar to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Qiyomat kuni tirilishni inkar qilgan o'liklarning hisob berishi uchun qabrlaridan turg'izilganligini yiroq sanaganlar ana shu kuffarlar bilmamdi-ki, asmanlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishda charchab qolmagan Allah, ya'ni ularni yaratish hech ig'ir kelmagan, balki ularga vujudga kel deyish bilan tangla ular hech qanday qarshilik va bo'yintovlik qilmasdan Allah Taolaning buyruqiga itoat qilgan va uni qabul qilgan. Allah Taoladan qo'rqqan va titragan holda vujudga kelgan. Ana shu Allah o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Büyük ve g'olib Allah Taala yana bu vaqt to'xtalib mundaq degan: Asmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. G'ofir surasi 57-oyat. Shuning uchun Allah Taala mundaq dedi: Durust, u haqiqatan har narsaga qodirdir. Allah Taala o'ziga kufrlik qilganlarni qattiq qo'rqitib mundaq deydi: Kafirlar dozaqqa to'g'rilanadigan kunda
Ularga bu ya'ni sizlar tetayotgan azab rost emasmi deyiladi. Ya'ni ularga bu rost emasmi, bu azab sehrmi yoki sizlar uni ko'rmayotgansizlar deyiladi. Ular Parvardigorimiz bilan qasamki, albatta rostdir deydi. Ya'ni ularga faqat haqiqatni e'tirof qilishdan boshqa chora yo'q. Allah ularga kafir bo'lganliklaringlar tufaylidan azobni tetanglar deydi. Payg'ambar alayhissalomni sabr qilishga buyurish to'g'risida. Allah Taala Payg'ambar Muhammad alayhissalomni qavmning uni inkor qilganligiga sabr qilishga buyurib mundaq deydi: "Ey Muhammad, sen mushriklarning salgan jafosiga irodalik payg'ambarlar qavmlarining o'zlarini inkor qilganligiga sabr qilgandek sabr qilgin." Irodalik payg'ambar Nuh, Ibrohim, Musa, Isa va barliq payg'ambarlarning eng oxirgisi Muhammad alayhissalomdir. Ey Muhammad, Allah Taala haqiqatan payg'ambarlarning orasidan ularning ismlarini Ahzab surasi bilan Shura surasiga 2 oyatda aniq bayon qilgan edi. Ularga bo'lgan azobga aldirab ketmagan, ya'ni ularga tushadigan azobning tezroq tushishi uchun aldirab ketmagan. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, mening oyatlarimni inkor qilguvchi davlatmanlarni men qo'yib o'tgan, ya'ni ularning jazosini o'zim beraman. Ularga ozgina muhlat bergin." Muzammil surasi 11-oyat. Ey Muhammad, kafirlarning halok bo'lishiga aldirmagin, ularga ozroq muhlat bergin. Uzoq qolmay ularning qandoq qildiganligini ko'rsan. Tarix surasi 17-oyat. Ular oxiratda va'da qilingan azobni ko'rganda, ular dunyoda go'yo kunduzda birdamli turgandek his qiladi. Buyuk va yuksak Allah bu vaqtda mundaq deydi: "Ularning qiyomatni ko'rgan kunda go'yo o'zlarini dunyoda faqat bir kechqurun yoki bir etigan turganda gumon qiladi." Naziyat surasi 46-oyat. Qiyomat kuni Allah ularni hisoblish uchun yig'di. Ularga dunyoda turgan muddati kunduzda ozg'in vaqt turganda qisqa bilindi. Ular o'zaro tanishidi. O'zlarining Allohga muloqot bo'lishini, ya'ni o'lgandan keyin tirilishni Allohda inkor qilganlar cho'qim ziyon tortadi. Ular to'g'ri yo'l topmadi. Yunus surasi 45-oyat. Bu Qur'on sizlarga tabliğdir. Faqat fasiq qavmlar halok qilindi. Ya'ni Allah faqat yomon ish qilish orqali o'zini halok qilguvchi odamlarni halok qiladi. Bu g'olib va buyuk Alloh taolaning odilligi bo'lib, Alloh taolo faqat azobga tegishli bo'lgan kishilarni azoblaydi. Shuning bilan Ahqof surasining tafsiri tugdi. Barliq hamd va sanolar ulug' Alloh taolo xosdir. Alloh taolo to'g'ri ishga tavfiq beruvchi, xatolikdan saqlovchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Muhammad surasi Madinada nazil bo'lgan 38 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Kafir bo'lgan va kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanlarning yaxshi amallarini Alloh bekor qilib o'tdi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning Muhammadga nazil qilingan Qur'on ularning Parvardigor tarafidan kelgan haqiqatdir. Iymon etganlarning gunohlarini Alloh o'chirib tashlaydi. Ularning holini yaxshilaydi. Shuning bilan ular gunoh qilmaydi. Bu shuning uchundirki, kafirlar botilga, ya'ni shaytonga ergashdi. Müminler bo'lsa Parvardigori tarafidan kelgan haqiqatga, ya'ni Qur'onga ergashdi. Allah insonlarga ularning ahvolini shundoq bayon qiladi. Sura Muhammad 1-2-3-oyat to'g'risida. Kuffarlarning jazosi va mu'minlarning mukofoti to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Alloh taolaning oyatlariga kafir bo'lgan va kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanlarning yaxshi amallarini Alloh bekor qilib o'tdi. Ya'ni uni bekor qilib yo'q qilib o'tib, uningga savobmi, mukofotmi bermaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zanda qilib o'tamiz. Ya'ni ular iymonsiz bo'lganlikdan qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqaramiz. Furqon surasi 23-oyat.
İman etqan və yaxşı əməllərini qılğanlarının, yəni çin dili və bütün vücudu bilən iman etqan, içki və tashqi bütün əzaları Allah'ın şəriətinə boysunğanlarının Muhammed'ə nazil qılınğan Qur'an onlarının Pərverdigar tərəfindən gələn həqiqətdir. İman etqanlarının bu ayet Muhammed aleyhisselam peygamber qilib əvətilgəndən keyin Qur'anğa iman etishning imanning sağlam bo'lishidagi birinchi shart ekanligiga dalildir. Gunohlarini Allah o'chirib tashlaydi. Ularning holini yaxshilaydi. Shuning bilan ular gunoh qilmaydi. Tushkurguchining duosi rivoyat qilingan hadisda mundaq deyilgan: Allah sizlarni hidoyat qilsin, holinglarni yaxshilasin. Bu şunun üçündür ki kafirlar batılğa, yani şeytana ergeçti. Yani biz faqat kafirlarning amallerini bekor qilib, yaxshi kishilarning gunohlarini kechirim qildik. Ularning ishlarini yaxshiladik. Chunki kafirlar batılğa ergeçti. Yani ular haqni qo'yib batıl yo'lni tanladi. Müminler bo'lsa Parvardigar tarafidan kelgan haqiqatga, yani Qur'onga ergeçti. Allah insonlarga ularning ahvolini shundoq bayon qildi. Yani Allah onlarga onlarning amallarining oqibatini, onlarning qiyomatda boradigan joylarini ana shundoq bayon qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar kuffarlarga jang maydonida urushgan cheg'inglarda ularni o'ldiringlar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshilik ko'rsatgan kuch qolmagan chog'da ularni o'ldirishdan to'xtab, ularni asir elinglar. Andın ularni ihsan qilish yusidan qo'yib beranglar yoki fidya ilib qo'yib beranglar, toki urush o'zining og'ir yukini tashlagan qadar, ya'ni urush to'xtagan qadar ish mana shundoqdir. Agar Alloh xolisa albatta sizlarni urushga taklif qilmasdilla ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihodga amr qildi. Allohning yo'lida o'ldirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Alloh bekor qilib etmaydi. Allah ularni hidoyat qiladi va holini yaxshilaydi. Allah ularni jannatga kirgizadi. Allah ularga to'nitdi. Yani jannatga kirgan odam o'zining u yerdagi joyini ilgari ko'rgandekla biladi. Ey mu'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Allah sizlarga dushmanlarga qarshi yordam beradi. Qadaminglarni urush maydonlarida barqaror qiladi. Kafirlarni Allah halok qiladi. Ularning yaxshi amallarini bekor qiladi. Bu shuning uchundirki, ular Allah nazil qilgan kitobni, ya'ni Qur'onni yomon ko'rish bilan o'zlarining amallarini barbod qildi. Sura Muhammad 4-oyatdan 9-oyatgacha to'g'risida. Düşmanning bo'yniga chepishqa, uni asir elishqa, ondan yaxshilik qilib yoki fidya ilib qo'yib berishga buyurish to'g'risida. Allah Taala mu'minlarga ularning mushriklar bilan bo'lgan janglarida tayinishga tegishli narsaga tavsiya qilib mundaq deydi: Sizlar kuffarlarga jang maydonida uchrashqa cheg'inglarda ularni o'ldiringlar. Ya'ni ularga yuzlansanglar, ularni qilishlar bilan chepib qirib tashlanglar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshi ko'rsatilgan kuch qolmagan chog'da ularni o'ldirishdan to'xtab, ularni asir elanglar. Qechib ketmasligi va sizlarga qarshilik qilmaslik uchun asirga tushganlarni ching bog'langlar. Ondan urush tugab jang maydonidan ayrilgandan keyin asirlarni qandoq bir taraf qilish to'g'risida sizlarga ixtiyorlik berildi. Agar sizlar xohlasanglar, ularga yaxshilik qilib, ularni haqsiz, ya'ni to'lamsiz qo'yinglar. Agar xohlasanglar, ularni qo'yib berish badaliga pul mol berish shartini qo'yib, ulardan fidya elanglar. Bu oyatdan ko'rinib turibdiki, bu oyat Badr urushida keyin nazil bo'lgan. Pok va yuksak Allah haqiqatan shu kunda mu'minlarning asirlardan fidya elishni ko'zlab, mushriklarni oz o'ldirib, ko'p asir olganligi uchun ularga qayib mundaq dedi: Payg'ambarga zaminda dushmanni ko'proq o'ldirmay turib, ya'ni mushriklikning hayvasini yo'qotib, islomga quvvat bermay turib, asirlardan fidya elish loyiq emas edi. Ey mu'minlar, sizlar fidya elish bilan dunyo manfaatini ko'zlaysizlar. Allah sizlarga oxiratni, ya'ni oxiratning savobini tilaydi. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Allohning ochiq cheklanmagan ishni qilganlarni jazolamaslik degan hukmi azlisi bo'lmasa edi,
Əsirlərdən fidyə alğanlar üçün əlbəttə zor azabqa duçar bulatdınlar. Enfal suresi 67-68 ayetler. Ta ki uruş özünün eğer yükünü taşlagan kadar, yani uruş toxtutulğanğa kadar iş mana şundaqdır. Mücahid bu ayetni ta ki Meryem'nin oğlu İsa aleyhisselam düşkenge kadar iş mana şundaqdır da tefsir qılğan. O bu düşünceni Peygamber aleyhisselamның mening ümmetimden bir türküm kişiler davamlı haq üstüd buludu. Ta ki ularning ahiri qulları Deccal bilen can qılıdı degan sözleri de alğanlıqı ma'lumdur. İmam Ahmed Cübeyr ibn Tufeil'nin mundaq deganligini rivayet qılıdı. Salame ibn Tufeil onlarga özünün Peygamber aleyhisselamның yiniga berip, "Men haqiqatan atdan zirikdim, Qur'onni tashladim. Urush özünün eğer yükünü taşıldı. Men emde hiç urush bolmaydı degandek Peygamber aleyhisselamның urush emdi başlandı. Mening ümmetimden bir türküm kişiler davamlı azgın insanların üstüden galba qılıdı. Allah Taala nurgun kavimlərinin dillerini hidayetin burutudu. Şunun bilen ular dilleri burutilganlar bilen cihad qılıdı. Allah mücahidlarga ularning mal-mulkini g'animat qilib rizq qilib berdi. Ta ki Allah'ның emri yani kıyamet kelgen kadar ular mana şu halatda davom qiladi. Bilanglar ki müminlarning yurtining merkezi Sham zaminidir. Atlarning yaylalariga qiyomat kunigacha yaxshilik chekilgandir deganligini so'zlab bergan. Bu hadisni Imom Nasai shundaq rivoyat qilgan. Eğer Allah xalisa elbette sizlarni urushga teklif qilmasdilla, ularni jazolagan bo'ladi. Ya'ni eğer Allah xalisa öz dargohidan azob tushirish orqali kafirlarni cho'qim jazolagan bo'ladi. Lekin Allah ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihadga amr qildi. Ya'ni sizlarni sinash, sirlaringlardan voqif bo'lish uchun Allah sizlarga jihadni dushmanlar bilan jang qilishni yo'l qo'ydi. Allah cihadni yo'lga qo'yishdagi hikmetini Al-Imron surasidagi "Ey mu'minlar jamasi, Allah sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, ya'ni ayirmay turib, faqat og'zinglarda iymon etdik deyish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar." Al-Imron surasi 142-oyat degan oyatida va Tavba surasidagi ularga urush echinglar, Allah ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Allah ularni xor qiladi. Allah sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dinini ustun qilib, kafirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli beradi. Ham ularni dillaridagi ochiqdan xalos qiladi. Allah xalqan odamni tavbaga muvaffaq qiladi. Allah hammani bilib turuvchidir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Tavba surasi 14-15-oyatlar degan oyatida bayon qilingan. Shahidlarning fazilati to'g'risida. Nurg'un mu'minlarning urushda o'lib ketishi urushning asli mohiyati bo'lganligi uchun Allah undaq deydi. Allah'ның yo'lida o'ldirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Allah bekor qilib etmaydi. Ya'ni uni hargiz yo'q qilib etmaydi, balki uni hassilab ko'paytib avutib berdi. Ularning ba'zilarining amallarining savobi uning butun barzah hayotida, ya'ni qabrga kirgandan tortib qiyomatga bo'lgan qadar uning yetib turdi. Imom Ahmad Qays ibn Juzamdan Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Shahidning tunji bir tomchi qini tomchilagan chog'da uning 6 turli alohidlik berildi. Ya'ni uning butun xatoliklari o'chirildi, jannatga o'rni ko'rsatildi, shahla ko'zlik hurjiblar qilib berildi, cho'ng qo'rqinishdan, qabr azobidan amin bo'ladi, iymon go'zalliklari bilan bezildi. İmam Abu Davud Abu Darda radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shahidning oila tavasida 70 kishiga shafaat qilindi. Shahidning fazilati to'g'risida kelgan hadislar nihoyat ko'p. Allah Taala ularni jannat tarafga hidoyat qildi. Allah Taala
Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Şübhəsizki iman etqanlar və yaxşı əməllərini qılğanlarını Pərverdigar onlarının imanı səbəbindən astıdan öz tanrılar eqib turduğan naz nimetlik cennetke yetekleydi. Yunus suresi 9. ayet. Ve halın yaxşılaydı. Allah onlarını cennet kirgizdi. Allah onu onlarga tunutdu. Yani cennet kirgen adam özünün o yerdeki cayını ilgiri körgendek bildi. Yani Allah Taala onlarga cennetini tunutdu ve onlarını onunla yetekledi. Mücahid bu ayet hakkında ahl cennet Allah Taala onlarga cennette taksim kılıp bergen öyleriga, turalgı joylariga hiç hatalaşmasdınla goya ular yaratılgandan beri şu öylerde turavatgandekla birersining ko'rsatib qo'yishig'a muhtoj bo'lmasdan tepib bordi degan. İmam Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar müminler dozaqdan qutulsa, ular cennet bilan dozaq orasidagi bir ko'rik ustida to'silib qoladi. Ular dunyodagi chaqlarida o'zaro qilishgan zulmlardan bir-biridan qisos ilishidi. Ular qilgan zulmlaridan poklanib, tozlangan chaqda ularga jannatga kirishga ruxsat qilindi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, ulardan biri jannatdagi uyni dunyodagi o'z tunigan uydan oson tepib bordi. Allah Taalaga yardım berenler, Allah Taala'mız sizlerge yardım berdi degan söz to'g'risida. Ey müminler, sizler Allah'a, yani Allah'ın dinine yardım bersanglar, Allah sizlerge düşmanlara karşı yardım berdi. Qadimlarını urush maydonlarida barqaror qildi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: kimki Allah'ın dinine yardım berdiken, elbette Allah onun yardım berdi. Həcc suresi 40. ayetinin bir kısmı. Şək şübhəsizki mükafat əməlinin öz tipidən buludu. Şunun üçün Allah Taala qədimlərni urush maydonlarida barqaror qildi dedi. Bir hədisdə mundaq rivayet qilingan: kimki sultanga, padişah yoki valiga hajatini yetkazishga qodir bo'lolmaydigan kishining hajatini yetkazib qo'ysa, Alloh Taala uning qadamlarini qiyomat kunigacha to'g'ri yo'l ustida mustahkam qiladi. Kafirlarni Allah halak qildi. Bu Allah Taalaga ve onun peygamberi Muhammed aleyhisselamga yardım berguchi müminlerinin qadamlarini mustahkam qilishning dal aksidir. İmam Buxoriy Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini rivoyat qildi: tillaga qul bo'lgan, tengiga qul bo'lgan, ipak raxtga qul bo'lgan odam halok bo'lsin. O halok bo'ldi. Uni ochko'zlikdan iborat bir kasal chiramib oldi. Agar u yiqilib tikan kirib ketsa, uni chiqara olmaydi. Yani g'olib va buyuk Allah Taala uningga shifolik bermaydi. Ularning yaxshi amallarini bekor qiladi. Yani Allah Taala uni bekor qilib yo'q chiqaradi. Bu shuning uchundirki, ular Allah nazil qilgan kitobni, yani Qur'onni yomon ko'rish bilan, yani uni xohlamaslik va yoqtirmaslik bilan o'zlarining amallarini barbod qildi. Bismillahirrahmanirrahim. Ular ziminda sayr qilib ilgirkilarning oqibatining qanday bo'lganligini kuzatmadimi? Allah ularni halok qildi. Makka kafirlari imo shunday oqibatga qoldi. Bu shuning uchundirki, Allah müminlarning madadkoridir. Kafirlarga madadkor yo'qdir. Shubsizki Allah iman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni astidan o'stanglar iqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Kafirlar hayoti dunyoda uning lazzatlaridan bahramand bo'ladi ve çahar bayladak yepişidi. Ahiretde ularning joyi do'zax bo'ladi. Seni haydab chiqargan shaharning, ya'ni Mekkening aholisidan kuchlik bo'lgan do'zax, kuchlik bo'lgan nurg'un shaharlarning aholisini halok qildik. Ularga hech qanday yordam qiluvchi bo'lmadi. Sur Muhammad 10, 11, 12, 13 ayet to'g'risida. Do'zaxning kuffarlar uchun, jannatning taqvodorlar uchun yaratilganligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Allah Taalaga sherik keltirganlar, uning payg'ambarini inkor qilganlar ziminda sayr qilib ilgirkilarning oqibatining qanday bo'lganligini kuzatmadimi? Allah ularni halok qildi. Yani ular haqni inkor qilganligi va Allah Taalaga kufrlik qilganligi uchun Allah Taala ularni jazoladi. Müminlerni ularning orasidan qutqizib qoldi. Shuning uchun Allah Taala mundaq deydi: Makka kafirlari imo shunda oqibatga qoldi.
Bu şunun üçündür ki Allah müminlerinin mededkarıdır. Kafirlarga mededkar yoktur. Uhud jangı bolgan günü müşriklerinin başlığı Ebu Süfyan, Sahir İbni Harb musulmonlardan Peygamber aleyhisselam Ebu Bekir ve Ömer radiyallahu anhuma qatarlıqlarını sürüştü qılıp sorgan çağda onun hiç kim cevap vermegen. Şunu bilan o köranlab ular jezmen halak bolupdu degen. Bu vaqt Ömer radiyallahu anhu onunğa cevap verip: "Ey Allah Taala'nın düşmeni, yalgan sözüldün. Belki Allah Taala seni birer yamanlıkka giriptar qilish üçün onlarını saqlab qaldı. Şek şübhesiz ki sen ismini sanagan kişiler elbet hayatdır" degen. Şoňla Abu Sufyan bugün Bedir jangı bolgan gün bilen taňlaşdyk. Uruşunda boldy. Bäziler galba qilsalar, bäzide biz galba qilamiz. Sizler ölükleriňlarning arasida kulak burunları kesilgenlerini körsizler. Men adamlaryň unda qilishga buyurumdum. Ve onda qilganlaryny mu tosmudum degen. Andan yüksek bol Hubel dep vaqirab beyt okugaç arka qaytgan. Peygamber aleyhisselam sahabelerge ona cevap vermemişler degen. Ular ey Allah Taala'nın peygamberi biz nemdeymez degen. Peygamber aleyhisselam Allah Taala büyüktür danlar. Andan Abu Sufyan bizning uzayımız bar, sizlerning uzaýyňlar ýok degen. Peygamber aleyhisselam sahabelerge ona cevap vermemişler degen. Ular ey Allah Taala'nın peygamberi biz nemdeymez degen. Peygamber aleyhisselam bizning mededkarymız Allah Taala'dır, sizlerning mededkaryňlar ýokdur degen. Şübhesiz ki Allah iman etgan ve yaxşı amellerini kılganlarını kıyamet günü aslından öz tanrıları ekip turduğun cennetlerge kirgizidu. Kafirler hayatı dünyada onun lezzetleriyden bahraman boludu. Onundan çahar payladek, yani çahar paylar aldığı kelgenini purlap yep içkendek yep içidu. Yani onların hayatı fakat yep içişten ibarettir. Şunun için İmam Bukhari bir hadiste mundaq rivayet kılgan. Mümin bir üçege yeydi, kafir 7 üçege yeydi. Ular jazaga tartılgan küni ahiretde onlarning jayi dozaq boludu. Seni heydep çıkargan şäheriniň, yani Mekke'nin ahalisiydin güçlük bolgan nurgun şäherläriniň ahalisini halak kıldık. Olarga hiç qandaq yardım kılgıcı bolmady. Bu ayet Mekke ahalisi peygamberlerine en şerefliki ve ahirkisi bolgan Peygamber aleyhisselam'ın inkar kılganlık üçün onlara qattiq tehdit saldı ve onlarını korkutudu. Halil ve büyük Allah Taala onundan ilgirki peygamberlerini inkar kılgan nurgun ümmetlerini hakikaten özlerinin sebebeden halak kıldı. İlgirki ümmetler Mekke müşrikleriyden güç cəhətdə üstün idi. İşmanı müşündaqken Mekke müşrikleri Allah özleriyle dünya ve ahirette qandaq muamelede bula deb oylaydı. Allah bütün insanlarga rahmet kılıp əvətken Peygamberinin onlarının arasında mevcut bolup turganlygynyň berketiden dünyada Mekke müşriklerinin nurgullarıydan azapını kötürüp etdi. Kafirler kıyamette toluq jazaga tartıldı. Ular qatma-qat azapqa düçar boludu. Haqni anlaşqa ve haqni körüşke qadir bololmaydı. Hud suresi 20. ayetinin bir kısmı. Seni heydep çıkargan şäheriniň, yani Mekke'nin ahalisiydin, yani onlar seni öz arasından heydep çıkarganlardır. İbn Abu Hatem İbn Abbas radiyallahu anhumanyň mundaq degenligini rivayet kıldı. Peygamber aleyhisselam Mekke'den qarab yolga çıkıp o yerge yetip kelgen çağda Mekke'ge qarab turup sen Allah Taala'nın şäherleriydin, Allah Taala en süýümlik bolgan şähersen, sen Allah Taala'nın şäherleriydin, en süýümlik bolgan şähersen. Eger müşrikler meni eýdip çykyryp etmegen bolsa, men senden hergiz çykyp ketmeýtem degen. En düşman hesaplangan adam Allah Taala'nın hareminde Allah Taala'ga tajawuz kılgan yoki günahsız adam öldürgen ve yoki İslam kirişinden burunqi intiqamlary üçün adam öldürgen adamdır. Şoň Allah Taala Peygamberi Muhammed aleyhisselamga bu ayetini nazil kılgan, seni heydep çıkargan şäheriniň, yani Mekke'nin ahalisiydin güçlük bolgan nurgun şäherläriniň ahalisini halak kıldık. Olarga hiç qandaq yardım kılgıcı bolmady.
Bismillahirrahmanirrahim. Parvardigar tarafidan bo'lgan ro'shan dalillarga asoslangan odam, ya'ni mu'min o'zining yomon amali chiroyli ko'rsatilgan va nafs xohishlariga ergashgan odamga, ya'ni kofirga o'xshamdi. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati shuki, u yerda rangi o'zgarmagan suvdan o'stanglar, ta'mi o'zgarmagan sutdan o'stanglar, ichkichilarga lazzat bag'ishlaydigan maydan o'stanglar va sop asaldan o'stanglar bo'ladi. Ularga jannatda bahramon bo'lgan turli mevalar bo'ladi. Parvardigar tarafidan mag'firat bo'ladi. Bundaq taqvodorlar do'zaxda mangu qoldigan qaynoq suv bilan sug'urilib qiziqligidan uchayli par qilinganlar bilan o'xshashmi? Sura Muhammad 14-15 to'g'risida. Haqiqatga ergashuvchi bilan nafs xohishiga ergashuvchilarning barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Parvardigar tarafidan bo'lgan ro'shan dalillarga asoslangan odam, ya'ni Alloh taolo kitobida nozil qilgan hidoyat, ilm va insonni ustida qilib yaratgan to'g'ri din qatorliqlar Alloh taolaning amr farmoni va din iborat ro'shan dalillarga va haqiqiy ishonchga asoslangan odam, ya'ni mu'min o'zining yomon amali chiroyli ko'rsatilgan va nafs xohishlariga ergashgan odamga, ya'ni kofirga o'xshamdi. Ya'ni mu'min kofirga hargiz o'xshash emas. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan narsaning haq ekanligini bildigan odam, haqni ko'rmaydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'la olamdi. Ra'd surasi 19-oyatning bir qismi. Ahl do'zax bilan ahl jannat qiyomat kuni barobar bo'la olmaydi. Ahl jannat bo'lsa mantiqiga erishuvchilardir. Hashr surasi 20-oyat. Jannatning va uning o'stanlarining sifatlari to'g'risida. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati, ya'ni ne'mati shuki, u yerda rangi o'zgarmagan, ya'ni purab qolmagan suvdan o'stanlar, ta'mi o'zgarmagan, balki intayin oq, ta'mlik va qaymoq bo'lgan ham andish kelgan chahar paylardan sig'ib ilinmagan sutdan o'stanlar, ishkuchilarga lazzat bag'ishlaydigan maydin, ya'ni dunyoning sharoblariga o'xshash ta'm ochiq va badbo'y emas, balki ko'rinishi go'zal, ta'mi yaxshi, xushpuroq va oliy sifatli sharobdan o'stanglar bo'ladi. Uningda mas qiladigan hech narsa yo'q. Ular uni hech ish bilan mas bo'lmaydi. Saffat surasi 47-oyat. O sharobni ichish bilan ularning beshi og'rimaydi, mast bo'lmaydi. Voqea surasi 19-oyat. Oq ishkuchilarga lazzat bag'ishlaydigan. Saffat surasi 46-oyat. Hadisda kelgan u dunyoning sharoblariga o'xshash arlar putlari bilan dissab siqmagan sharoblardir. O'stanglar sop hasaldan, ya'ni intayin sop rangi chiroyli qordan chiqmagan hasaldan o'stanglar bo'ladi. İmam Ahmed Hakim ibn Muaviyaning onasidan payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qiladi. Jannatda suv dengizi, asal dengizi va may dengizi bor. U dengizlardan daryo o'stanglar shaqillanib taraf oqadi. Bu hadisni Imom Tirmiziy jannatning sifatining bayonida rivoyat qilgan. Imom Buxoriy bunday bir hadisni rivoyat qildi. Agar Alloh taoladan biror narsa so'rasanglar, uningdan firdavs otliq jannatni so'ranglar. U jannatning eng o'ttirisida, eng yuqorisiga joylashgan bo'lib, uningdan jannatning o'stanglari chiqadi. Uning ustida Alloh taolaning arshi bordir. Ularga jannatda bahramon bo'lgan turli mevalar bo'ladi. G'olib va buyuk Alloh taolo bu vaqt bunday deydi: Ular jannatda mayda eg'irlashish va kasallardan amin bo'lgan holda xizmatchilardan hamma mevalarni keltirishni talab qiladi. Duxon surasi 55-oyat. U ikki jannatda har mevadan ikki xil bor. Rahmon surasi 52-oyat. Uning hammasi bilan birga ular tehi Parvardigar tarafidan mag'firat bo'ladi. Bundaq taqvodorlar do'zaxda mangu qoldigan qaynoq suv
bilan sug'urilib qiziqlikdan uchalari para qilinganlar bilan o'xshashmi? Ya'ni biz jannatdagi martabasini bayon qilgan ana shu mu'minlar do'zaxda mangu qolganlar bilan o'xshashmi? Müminler bilan kafirlar hergiz o'xshash bo'lmaydi. Shundaqla oliy jannatlardagi odamlar bilan do'zaxning eng ostidagi odam hergizmi o'xshash emas. Qaynoq suv bilan sug'urilib, ya'ni o suv qattiq haroratli qaynoq suv bo'lib, inson uning qiziqligiga taqat qila olmaydi. Qiziqligidan uchalari para qilinganlar, ya'ni o suv ularning qarnlaridagi uchay bag'irlarini eritib para qilib o'tadi. Allah Teala'ga sığınıp o azaptan panoh tilaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ulardan yani munafiqlardan ba'zi kishilar sening so'zingga quloq soladi. Ular sening yiningdan chiqqanda ilm berilgan kishilarga, ya'ni sahobalarining ulamalariga masxar qilish yuzidan baya u ya'ni Muhammad nim dedi deydi. Ana shular Allah dillarini pechatlayotganlardir, nafs xohishlariga agashganlardir. Hidayet tapqanlarni Allah texim hidayet qiladi. Ularga taqvodorlikning mukofotini berdi. Ular ya'ni Makka kuffarlar faqat qiyomatning ularga tuyuqsiz kelishini kutadi. Shubsizki qiyomatning alomatlari keldi. Ularga qiyomat kelganda ular qandoqmi vazni sahat oladi. Ya'ni bu chaqda vazni sahat olganlikning foydasi bo'lmaydi. Bilginki, Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Gunohing uchun ayol mu'minlar uchun mag'firat tilagin. Allah sizlarning bu dunyodagi harakatinglarni va oxiratdagi joyinglarni biladi. Shunga oxiratlik uchun tayyorlaninglar. Sura Muhammad 16, 17, 18, 19 oyat to'g'risida. Munofiqlarning holini bayon qilish, tavhidga va mag'firat talab qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda munofiqlarning hamoqatligi, tushunchasining tezligidan xabar berdi. Chunki ular payg'ambar alayhissalom bilan birga o'ltirib, uning so'zlarini tinglab turib, uningdan hech narsani tushunmasdi. Uning yinidan chiqqan chaqda ilm berilgan kishilarga, ya'ni sahobalarning ulamalariga masxar qilish yuzidan baya u, ya'ni Muhammad nim dedi deydi. Ya'ni ular uning nim deganligini tushunmaydi va uningga parvo qilmaydi. Ayni shular Allah dillarini pechatlayotganlardir, nafs xohishlariga agashganlardir. Ya'ni ularning hech biri to'g'ri tushunchasi, hech bir to'g'ri nishoni bo'lmaydi. Hidayet topqanlarni Allah texmi hidayet qiladi. Ya'ni hidayetni ko'zlaganlarni Allah Taala uningga muvaffaqiyatli holda yetkazadi. Ularni uningga yetaklaydi, uning ustida mustahkam qiladi va texmi hidayet qiladi. Ularga taqvodorlikning mukofotini beradi. Ya'ni ularga to'g'ri yo'lni ilhom qiladi. Ular ya'ni hidayetdan g'afil qolganlar faqat qiyomatning ularga tuyuqsiz kelishini kutadi. Shubsizki qiyomatning alomatlari keldi. Ya'ni qiyomatning yaqinlashganligining alomatlari keldi. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi. Bu ya'ni Muhammad alayhissalom ilgirki ogohlantiruvchilarning jumlasidan bo'lgan bir ogohlantiruvchidir. Qiyomat yaqinlashdi. Najm surasi 56-57 oyatlar. Qiyomat yaqinlashdi, oy yerildi. Qamar surasi 1-oyat. Allohning farmoni, ya'ni qiyomat cho'qim keladi. Uningga oldirib ketmanglar. Nahl surasi 1-oyatning bir qismi. Kishilarga ularning amallaridan hisob ilinadigan vaqt, ya'ni qiyomat yaqinlashdi. Halbuki ular g'aflatdadir. Qiyomat to'g'riliq o'ylanishdan yuz o'rmakdadir. Anbiya surasi 1-oyat. Shundaqla payg'ambar alayhissalomning payg'ambar qilib avatilishimi qiyomatning alomatlaridandir. Chunki u payg'ambarlarning oxirgisi bo'lib, Alloh taolo uning bilan dinni mukammallashtirgan va ahli jahonga dalil pokitni turg'izgan. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan qiyomatning belgilarini va alomatlarini xabar qilgan. U to'g'riliq uningdan ilgari hech payg'ambarga berilmagan narsalar bilan uni ochiqlashtirib bayon qilgan. Bu to'g'rida o'z o'rnida keng doirada so'zlangan edi. Imom Buxoriy Sahih ibn Said radhiyallohu anhuning bunday deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning ikki barmoqini, ya'ni ko'rsatkich barmoqi bilan o'ttir barmoqini ko'rsatib turib, qiyomatda bu ikki barmoqchilik, ya'ni barobar bo'lishga qolgan arliqchilik chaqda men payg'ambar qilib avatildim deganligini rivoyat anglagan edim.
Ularga qiyomat kelganda ular qandaqmi vaz-nasihat oladi. Ya'ni bu chaqda vaz-nasihat olganlikning foydasi bo'lmaydi. Ya'ni kafirlarga qiyomat kelganda ular qandaqmi vaz-nasihat olsin. Chunki u vaqtda ularga vaz-nasihat qilchi manfaat qilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: shu kunda inson, ya'ni kafir, dunyodagi qilmishlarini eslaydi. Bu chaqda eslaganda uningga nima foydasi bo'lsin? Fajr surasi 23-oyatning bir qismi. Ular azobni ko'rganda iymon etdik deydi. Ular qandoqmi yiroq joydan iymonni qo'lga keltira oladi. Saba surasi 52-oyat. Bilginki Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Gunohing uchun ayol mu'minlar uchun mag'firat tilgin. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundaq deb duo qilganligini rivoyat qildi: ey Allohim, xatoliqim, nodonliqim, ishimda chekdan oshganligim uchun mendan sodir bo'lgan, sen bildigan barliq gunohlarim uchun menga mag'firat qilgin. Ey Alloh, chaqchaqdan, rost qilgan, xatolik va qasdlikdan qilgan, mendan sodir bo'lgan hamma gunohlarimni mag'firat qilgin. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning har namozning orqasida, ya'ni oshkor qilgan gunohlarimni, ishimda chekdan oshganligimni, mendan sodir bo'lgan, sen bildigan barliq gunohlarimni mag'firat qilgin. Sen mening ilohimsan, sendan boshqa hech iloh yo'qdir. Sen mening ilohimsan, sendan boshqa hech iloh barhaq yo'qdir. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning yana mundaq deganligini rivoyat qildi: ey insonlar, Parvardigoringlarga tavba qilinglar. Haqiqatan men har kun Allohdan 70 qatimdan ko'proq mag'firat talab qilaman va uningga tavba qilaman. Alloh sizlarning bu dunyodagi harakatlarni va oxiratdagi joyinglarni biladi. Shunga oxiratlik uchun tayyorlaninglar. Ya'ni Alloh taolo sizlarning kunduzdagi harakatlarni va kechadagi joyinglarni bilib turadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh sizlarni kechasi xultida, kunduzgi qilgan ishinglarni bilib turdi. An'am surasi 60-oyatning bir qismi. Yer yuzidagi hayvonlarning hammasiga rizq berishni Alloh marhamat yuzidan ustiga olgan. Alloh ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni Lavhul Mahfuzga yozilgandir. Bismillahirrohmanirrohim. Müminler cihatni talab qilish yuzidan nemishqa jihad amr qilingan biror sura nazil qilinmadi deydi. Jihad zikr qilinganda, aniq sura nazil qilinganda dillarida kasal barlar, ya'ni munofiqlarning san o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qaravotganligini ko'rsan. Ey Muhammad, ularning sana itoat qilishi va chiroyli so'z qilishi ular uchun albatta yaxshi edi. Urush qaror qilingan chaqda ular Allohga sodiq bo'lsa, albatta ular uchun yaxshidir. Sizlar islom dinidan yuz o'girsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi va sizlar rahimni uzib qo'yarsizlarmi? Ana shundoq kishilarni Alloh rahmatidan yiroq qildi. Ularni haqni anglashdan g'oz qildi. Hidoyat yo'lini ko'rsatishdan ko'r qildi. Sura Muhammad 20-21-23 to'g'risida. Jihadga buyurib oyat nazil bo'lgan chaqdagi rostchil mu'min bilan dilda munofiqlik bor odamning ifodasi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarning jihadning yo'liga qo'yilishini orzu qilganligini, Alloh taolo jihadni farz qilib, ularni jihad qilishga buyurgan chaqda nurg'un kishilarning jihad qilishdan qo'rqib orqaga yenib olganligini bayon qildi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: ey Muhammad, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga urushdan qo'linglarni yig'inglar, namoz o'qinglar, zakat beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan. Bularga jihad farz qilingan chaqda ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdan battarroq qo'rqadi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz bizga nima uchun jihadni farz qilding? Nima uchun bizni uzoq qolmay kelgan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ltirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad, aytqinki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amalinglarning savobi kamaytirilmaydi. Nisa surasi 77-oyat. Mu'minlar jihadni talab qilish yuzidan nemishqa jihad amr qilingan,
biror sura nazil qilinmadi deydi. Jihad zikr qilingan aniq sura nazil qilinganda dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlarning san o'lim oldida o'limdan qo'rqib, ya'ni dushmanlarga uchrashishdan nihoyat qo'rqib, aylanib ketgan odamdek qarayotganligini ko'rsin. Ondan Alloh taolo jihad qilishga ilhomlantirib mundoq deydi: Ey Muhammad, ularning sana itoat qilishi va chiroyli so'z qilishi ular uchun albatta yaxshi edi. Ularning xotirjam holatda sening so'zini anglashi va itoat qilishi ular uchun albatta yaxshi edi. Urush qaror qilingan chaqda, ya'ni vaziyat keskinlashib, urushga hozirlangan chaqda ular Allohga sodiq bo'lsa, ya'ni Alloh taologa chin niyat bilan ixlos qilsa, albatta ular uchun yaxshi edi. Sizlar islom din, ya'ni jihad qilishdan yuz o'girsanglar va uningdan yenib olsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi va sizlar rahimni uzib qo'yarsizlarmi? Ya'ni islom kelishdan burungi nadon holatinglarga qaytib, qon to'kib, sizlar rahimni uzib qo'yarsizlarmi? Ana shunday kishilarni Alloh rahmatidan yiroq qildi. Ularni haqni anglashdan ko'z qildi, hidoyat yo'lini ko'rishdan ko'r qildi. Bu oyat umumyuzlik holda zaminda buzg'unchilik qilishdan, xususiy holda sizlar rahimni uzishdan to'sidi. Alloh taolo aslida isloh ilib berishga va sizlar rahimni ulashga buyurgan. Sizlar rahim qilish bo'lsa, xish aqrabolarga chiroyli so'zlarni qilish, yaxshilik qilish, agar biroz muhtoj bo'lsa, pul-mol sarf qilish qatorliqlardan iboratdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom nurg'ulg'an hadislarni rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mahluqotni yaratdi. Alloh taolo mahluqotni yaratib bo'lgan chaqda sizlar rahim turib, nihoyat shafqatlik Alloh taoloning yenidan o'rin oldi. Alloh taolo uningga o'zini chetga olgan deganda, sizlar rahim bu san sig'inib yaxshilikni tark qilishdan panoh tilaguvchining o'rnidir dedi. Ondan Alloh taolo seni o'lgan kishi, ya'ni xish aqrabolarga yaxshilik qilgan kishini o'lsam, ya'ni marhamatlik qilsam, seni uzgan kishidan marhamatimni uzsam, sen bunga rozi bo'lamsan deganda, sizlar rahim albatta rozi bo'laman dedi. Alloh taolo bu o'rin san berildi dedi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: agar xohlasanglar, sizlar islom din yuz o'rsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi va sizlar rahimni uzib qo'yarsizlarmi degan oyatni o'qinglar dedi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning agar xohlasanglar, sizlar islomdan yuz o'rsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi va sizlar rahimni uzib qo'yarsizlarmi degan oyatni o'qinglar deganligini rivoyat qilgan. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Bakr radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo oxiratda tegishli jazosini berish bilan birga bu dunyoda eng tez jazolaydigan gunoh haqsiz zulm qilish va sizlar rahimni uzishdan iboratdir. Imom Abu Dawud, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Imom Ahmad Savban radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Umrining uzun bo'lishi, rizqining ziyoda bo'lishi kimni xursand qilsa, u xish aqrabolariga sizlar rahim qilsin. Imom Ahmad Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Shak shubasizki, sizlar rahim arishga isilgandir. To'g'ri kelib qolganda sizlar rahim qilg'uchi haqiqiy sizlar rahim qilg'uchi hisoblanmaydi. Balki sizlar rahim uzilib qolganda uni o'lgan kishi haqiqiy sizlar rahim qilg'uchidir. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni sizlar rahim keltiriladi. Uning yeb egirdigan chaqining egrikiga o'xshash egriki bo'lib, ravon va o'tkir til bilan so'zlaydi. U sizlar rahimni uzgan kishining rahmatini uzadi. O'lgan, ya'ni sizlar rahimni qilgan kishiga rahmatini ulaydi. Imom Ahmad Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning tabliq qilibda bundoq deganligini rivoyat qildi. Mehr shafqat qilg'uvchilarga nihoyat shafqatli Alloh taolo marhamat qildi. Zamin ahliga mehr shafqat qilinglar. Osmon ahli sizlarga marhamat tilaydi. Sizlar rahim shafqatlik Alloh taolodan bir shaxsidir.
Kim uni o'lsa, onun o'lishidir. Kim uni üzsə, onundan üzülüdür. Uni İmam Abu Davud bilan Tirmiziy rivoyat qilgan. Bu vaqtda kelgan hadislar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular haqni tonish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Shun ular tushunmaydi. To'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin orqasiga qaytib olganlar, ya'ni iymondan kufrga qaytib olganlarga ularning bu ishi shayton chiroyli ko'rsatdi. Shayton arzu va ajalning uzunligi bilan ularning ko'nglini tindirdi. Bu ya'ni shaytonning ularni ozdirishi shuning uchundirki, ular Alloh nazil qilgan narsani yomon ko'rgan. Kafirlarga biz ba'zi ishlarda sizlarga itoat qilamiz dedi. Alloh ularning sirlarini biladi. Azab faristalari ularning yuzlariga va orqalariga urgan holda ularning jonlarini ilayotganda ularning holi qanday bo'ladi? Bu azab shuning uchundirki, ular Allohni darg'azab qilgan narsalarga ergashdi. Allohning roziligi, ya'ni Allohning rozi qilgan ishlarni yoqtirmadi. Shuning bilan Alloh ularning amallarini bekor qildi. Sura Muhammad 24-oyatdan 28-oyatgacha to'g'risida. Qur'on to'g'risida fikr yurgizishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo Qur'on to'g'risida fikr yurgizishga, uni tushunishga buyurib, uningdan yuz o'rishdan to'sib mundoq deydi. Ular haqni tonish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Shunga ular uni tushunmaydi. Ya'ni u dillar chin qabul etilgan bo'lib, Qur'onning ma'nolari ularning dillariga kirmaydi. Ibn Jarir Hisham ibn Urvadan uning otasining mundoq deganligini bayon qildi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni ular haqni tunish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor, shun ular tushunmaydi degan oyatni tilovat qilganda yamanlik bir yosh, balki u dillarda qulub bor bo'lib, Alloh taolo ularni ochadi yoki bir chiqish yo'li qiladi dedi. Bu yosh Umar yazallohu anhuning ko'nglida nihoyat cho'nqur ta'sir qoldirgan bo'lib, u xalif bo'lgan chog'da u yoshni o'z ishlariga yordamlashib salgan. Murtadlikni so'kish to'g'risida. To'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin orqaga qaytib olganlarga, ya'ni iymondan chiqib kufrga qaytganlarga ularning bu ishini shayton chiroyli ko'rsatdi. Ya'ni ularga ularning to'g'ri yo'ldan qaytayotganligini zinnatlab yaxshi qilib ko'rsatdi. Shayton arzu va ajalning uzunligi bilan ularning ko'nglini tindirdi. Ya'ni ularni qo'lladi va oldidi. Bu ya'ni shaytonning ularni ozdirishi shuning uchundirki, ular Alloh nazil qilgan narsani yomon ko'rgan kafirlarga biz ba'zi ishlarda sizlarga itoat qilamiz dedi. Ya'ni ular bir-birining ko'nglini tindirishdi. Yo'shirin holda bir-birining batilga tavsiya qilishdi. Bu munofiqlarning odatidir. Ular dillarida yo'shirgan narsaning dal aksini oshkora qiladi. Alloh ularning sirlarini biladi. Ya'ni Alloh taolo ularning sir tutib yo'shirgan narsalarini biladi. Alloh taolo hammadan to'liq xabardordir, hammani bilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Alloh ularning o'zgartirilganliklarini xotirlab turdi. Ya'ni farishtalarni ularning amallarini yozishga buyurdi. Nisa surasi 81-oyatning bir qismi. Azab farishtalari ularning yuzlariga va orqalariga urgan holda ularning jonlarini ilayotganda ularning holi qanday bo'ladi? Ya'ni ularning jonlarini ilish uchun farishtalar ularning qishiga kelganda ularning holi qanday bo'ladi? Jonlar tanlariga chang yipishidi. Farishtalar ularni qo'pollik va g'azab bilan urib chiqardi. Pok va yuksak Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Farishtalar Badr urushida kafirlarning jonlarini ilayotganda ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsangizdan albatta qo'rqinchli holni ko'rgan bo'larding. Anfal surasi 50-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, zolimlarni sakratga tushgan vaqtlarida ko'rsang, albatta qo'rqinchli holni ko'rsan. Farishtalar, ya'ni azob farishtalari qo'llarini so'zib, sizlar jonlaringlarni chiqaringlar, sizlar Alloh taolo to'g'risida haqsiz so'zlarni qilganliginglar, ya'ni iftira qilganliginglar, shirik keltirganliginglar, bola nisbat berganliginglar va Allohning oyatlarini masmaganliginglar uchun bugun xo'rlovchi azob bilan jazolansizlar deydi. An'am surasi 93-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo bu o'rinda bundoq deydi. Bu azob shuning uchundirki, ular Allohni darg'azab qilgan narsalarga ergashdi. Allohning roziligini, ya'ni Allohni rozi qilgan ishlarni yoqtirmadi. Shuning bilan Alloh ularning amallarini bekor qildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Dillerida kesel barlar, yani münafıklar, Allah özlerining islomga bo'lgan dushmanligini oshkorlamaydi deb o'ylamdi. Agar biz xohlasak, ularni cho'qim san bildirdik. Cho'qim ularning simasidan toniydik. Sen albatta so'zining uslubidan ularni toniysan. Allah sizlarning amallaringlarni bilib turdi. Biz sizlarni albatta jihad amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan sinaymiz. Toki sizlarning ishchilaridan Allohning yo'lida jihad qiluvchilarni va jihadning mushaqqatlariga chidashlik beruvchilarni bilganga sirlaringlardan vaqif bo'lgan qadar. Sura Muhammad 29-30-31 to'g'risida. Munofiqlarning sirrini ichish to'g'risida. Dillarida kesal barlar, ya'ni munofiqlar, Allah o'zlarining islomga bo'lgan dushmanligini oshkorlamaydi deb o'ylamdi. Ya'ni munofiqlar o'zlarining ishlari mu'minlarga oshkorlanmaydi deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Alloh taolo ularning ishini ichib tashlaydi. Hatto aql egallarimi ularning ishlaridan ularni osonla tushunib oladi. Bu haqda Alloh taolo Tavba surasini nazil qilib, uningda ularning rezilligini, ular qo'llagan usullarni, ularning munofiqligini ko'rsatgan harakatlarini ro'shan bayon qilgan. Tavba surasi ichib tashlag'uchi deb ataladi. Munofiqlar bo'lsa islomga, musulmonlarga va islomga yordam qilganlarga qarta dillarida hasad va o'chmanlik saqlaydi. Agar biz xohlasak, ularni cho'qim san bildirdik. Cho'qim ularning simasidan toniydik. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, agar biz xohlasak, ularni cho'qim san bildirdik. Shuning bilan sen ularni oshkor toniydik. Lekin Alloh taolo maxluqotlarning ayblarini yepish, bandalarning ishlarini faqat tashqi ko'rinishiga qarab bir taraf qilish, yoshirin sirlarni uni bilguchi Alloh taologa topshirish uchun munofiqlarning hammasini sana tonitmadi. Sen albatta so'zining uslubidan ularni toniysan. Ya'ni ularning o'zlarining maqsadlarini bildiradigan so'zlar ediki, oshkor bo'lgan narsalarni so'zliguchining qaysi kishilarga, ya'ni mu'minlarga yoki munofiqlarga tabi ekanligini uning so'zining ma'nolariga va mazmuniga qarab bilib olgan bo'ladi. Bu yerda deyilgan so'zning uslubi degan so'zdan bu ma'no ko'zda tutilgan bo'lib, mu'minlarning xalifasi Osmon ibn Affon radhiyallohu anhu bu vaqtda mundaq degan: bir odam bir narsani yoshirsa, Alloh taolo uning yuzidagi alomatlari va tilidagi xatoliklar orqali oshkor qiladi. Biz sizlarni albatta jihadga amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan, ya'ni Alloh taolaning buyruqlarini ijro qilishga va to'sqan ishlardan yenishga buyurish bilan sinaymiz. Toki sizlar ishchanlardan Allohning yo'liga jihad qiluvchilarni va jihadning mushaqqatlariga, ya'ni Allohning buyurgan ishlarini o'rinlash, to'sqan ishlarida yenish yo'llarida chidashlik beruvchilarni bilganga sarlaranglardan vaqif bo'lgan qadar Alloh taolaning ilmi azalida u kelgusida vujudga keladi deb kutilgan narsaning vujudga kelishida hech shak shubha yo'qdir. Bu oyatdan ko'zda tutilganligini, toki bandalarimiz tarafidan vujudga keladigan bu ishning reallikda yuz berishini bilganimizga qadar ularni sinaymiz deganlikdir. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhuma uningga o'xshash oyatni faqat bandalarimiz tarafidan vujudga keladigan reallikka aylanganligini ko'rganimizga qadar ularni sinaymiz deb tafsir qilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Dillarida kesal barlar, ya'ni munofiqlar, Allah o'zlarining islomga bo'lgan dushmanligini oshkorlamaydi deb o'ylamdi. Agar biz xohlasak, ularni cho'qim san bildirdik. Cho'qim ularning simasidan toniydik. Sen albatta so'zining uslubidan ularni toniysan. Alloh sizlarning amallaringlarni bilib turadi. Biz sizlarni albatta jihadga amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan sinaymiz. Toki sizlarning ishchanlardan Allohning yo'lida jihad qiluvchilarni va jihadning mushaqqatlariga chidashlik beruvchilarni bilganga sirlaringlardan vaqif bo'lgan qadar. Sura Muhammad 29-30-31 to'g'risida. Munofiqlarning sirlarini ichish to'g'risida. Dillarida kesal barlar, ya'ni munofiqlar, Allah o'zlarining islomga bo'lgan dushmanligini oshkorlamaydi deb o'ylamdi. Ya'ni munofiqlar o'zlarining ishlarini mu'minlarga oshkorlanmaydi deb o'ylamdi.
Hargiz undaq emas. Alloh taolo ularning ishini echib tashlaydi. Hatto aql egallarimi ularning ishlaridan ularni osonla tushunib oladi. Bu haqda Alloh taolo Tavba surasini nozil qilib, uningda ularning razilliklarini, ular qo'llanadigan usullarni, ularning munofiqligini ko'rsatadigan ish-harakatlarini ro'shan bayon qilgan. Tavba surasi echib tashlag'uchi deb ataladi. Munofiqlar bo'lsa islomga, musulmonlarga va islomga yordam qilganlarga qarta dillarida hasad va o'chmanlik saqlaydi. Agar biz xohlasak, ularni cho'qim sang bildirdik. Cho'qim ularning simasidan toniydik. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, agar biz xohlasak, ularni cho'qim sang bildirdik. Shuning bilan sen ularni oshkor toniydik. Lekin Alloh taolo mahluqotlarining ayblarini yepish, bandalarining ishlarini faqat tashqi ko'rinishiga qarab bir taraf qilish, yoshirin sirlarni uni bilguchi Alloh taologa topshirish uchun munofiqlarning hammasini sana tonitmadi. Sen albatta so'zining uslubidan ularni toniysan. Ya'ni ularning o'zlarining maqsadlarini bildiradigan so'zlaridagi oshkor bo'ladigan narsalardan so'zlagichining qaysi kishilarga, ya'ni mu'minlarga yoki munofiqlarga tava ekanligini uning so'zining ma'nilariga va mazmuniga qarabla bilib olg'ili bo'ladi. Bu yerda deyilgan so'zning uslubi degan so'zdan bu ma'ni ko'z tutilgan bo'lib, mu'minlarning xalifasi Osmon ibn Affan radhiyallohu anhu bu vaqt mundaq degan: Bir odam bir narsa yoshirsa, Alloh taolo uning yuzidagi alomatlar va tildagi xatoliklar orqali oshkor qiladi. Biz sizlarni albatta jihodga amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan, ya'ni Alloh taolaning buyruqlarini ijro qilishga va to'sqan ishlardan yenishga buyurish bilan sinaymiz. Toki sizlarning ishchanlardan Allohning yo'lida jihad qiluvchilarni va jihadning mushaqqatlariga, ya'ni Allohning buyurgan ishlarini o'rinlash, to'sqan ishlarda yenish yo'llarida chidashlik beruvchilarni bilganga, sirlaringlarni vaqf bo'lgan qadar Alloh taolaning ilmi azalida u kelgusida vujudga keladi deb putilgan narsaning vujudga kelishida hech shak shubha yo'qdir. Bu oyatdan ko'zda tutilgani toki bandalarimiz tarafidan vujudga keladigan bu ishning reallikda yuz berishini bilganimizga qadar ularni sinaymiz deganlikdir. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhu uning o'xshash oyatni faqat bandalarimiz tarafidan vujudga keladigan reallikka aylanganligini ko'rganimizga qadar ularni sinaymiz deb tafsir qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki kafir bo'lganlar kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanlar, to'g'ri yo'l, ya'ni Rasulullohning haq ekanligi aniq bo'lgandan keyin payg'ambar bilan dushmanlashganlar Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh ularning sadiqa berganga o'xshash amallarini bekor qiladi. Shuning bilan oxiratda uningga savobga erisholmaydi. Ey mu'minlar, Allohga itoat qilinglar, payg'ambarga itoat qilinglar. Amallaringlarni kufri, nifoq va riyo bilan bekor qilib etmanglar. Shubsizki kafir bo'lgan va kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanlar, andin kafir piti o'lganlar, o'lganlarni Alloh hargiz mag'firat qilmaydi. Kafirlar bilan jang qilgan chig'inglarda bo'shab qolmanglar. Kafirlarni sulhga chaqirmanglar. Holbuki sizlar g'olib tursizlar. Alloh sizlar bilan birgadir. Alloh hargiz amalinglarning savobini kamaytib etmaydi. Sura Muhammad 32, 33, 34, 35 oyat to'g'risida. Kafirlarning amalining bekor bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Alloh taologa kafir bo'lgan kishilarni Alloh taolaning yo'lidan to'sqan payg'ambarlarga qarshilik qilgan va uning bilan dushmanlashgan, to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin iymondan yenib olgan kishining Alloh taologa qilchilikmo ziyon yetkazolmaydiganligini, aksicha u faqat o'ziga ziyon yetkazadiganligini, qiyomat kuni o'zini ziyon tortqizadiganligi, kelgusida Alloh taolo uning yaxshi amallarini bekor qiladiganligi, u murtadlik qilganligi, uning ilgari qilgan yaxshi amaliga qilchilikmo savob bermaydiganligi, xuddi yaxshiliklar yomonliklarni yo'q chiqarganiga o'xshash uning yaxshi amalini bekor qiladiganligini va tamoman o'chirib tashlaydiganligini xabar qildi. Imom Muhammad ibn Nasir Marvazi namoz to'g'risidagi bobda Abu Aliyaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari agar bir odam bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q degan tavhid so'zini aytsa, hech gunoh, hech ziyon yetkazolmaydi. Ammo Alloh taologa shirik keltirsa, hech amal foyda yetkazolmaydi deb qaraydi.
Şunun bilen Allah Taala itaat kılınlar, peygamberge itaat kılınlar, amellaryňlarny küfre, nifak we riya bilen bekar kılıp etmeňler digen ayet nazil boldy. Ondan ular günahnyň ýaxşy emelini bekar kılıp etişinden korkdy. İbn Ömer radiyallahu anhuma'nın mundaq degenligi rivayet kılındy. Biz Peygamber aleyhissalam'ın sahabeler guruhi Allah Taala'nın dergahida yaxşılıklar kabul kılındı dep qaraydyk. Bu wagtda Allah'a itaat kılınlar, Peygamberge itaat kılınlar, amelleriňlarny küfre, nifak we riya bilen bekar kılıp etmeňler digen ayet nazil boldy. Şunun bilen biz amellerimizni bekar kılıp etdigan bu nerse nimeydi diýişdik. Ondan biz o nersini dozakka kirişke tegişli kılıp koyduğun çoğun günahlar ve kabih işlerden ibaret okşaydı dep qaraşdyk. Taki Allah Taala'nın Allah özüge birer nersini şerik keltirilişini, yani müşriklerinin günahını elbette mağfiret kılmaydı. Bundan başkını Allah öz halıgan ademge mağfiret kılıdı. Nisa suresi 116. ayetinin bir kısmı. Degen ayeti nazil bolgan kadar biz bu qaraşdyk. Bu ayet nazil bolgandan keyin biz o toğruluk sözleşişden toxtudyk. Çoğun günahlarını ve kabih işlerini nazil kılganlarının hali nim bolar dep korktuk. Onu kılmaganlarga Allah Taala'dan merhamet tiledik. Allah Taala mümin bendilerini özlerinin dünya ve ahiretlik baxt saadeti üçün Allah Taala'ga itaat kılışqa, peygamberge itaat kılışqa buyurup, ularni amellerini bekar kılgıcı murtadliktin, yani imandan yenebiliştin tosup mundaq deydi. Amelleriňlarny küfri, nifak we riya bilen bekar kılıp etmeňler. Şübhəsizki kafir bolgan we kişilerini Allah'ın yoldan tosqanlar. Andan kafir biti ölgenlerini Allah hergizmi mağfiret kılmaydı. Pak ve yüksek Allah bu wagtda mundaq deydi. Allah özüge birer nersin şerik keltirilişini, yani müşriklik günahini elbette mağfiret kılmaydı. Bundan başkası Allah öz halgan ademge mağfiret kıldı. Nisa suresi 116. ayetinin bir kısmı. Allah Taala mümin bendilerine mundaq deydi. Kafirler bilen jang kılgan çağınlarda düşmenleriga karşı boşap kalmaňlar. Kafirlerni süleyge çakırmaňlar. Eger ularni süleyge çakırsaňlar, sizler güçlük, sanyňlar köp, qorallaryňlar sarxil. Yani sizler üstünlükni egellegen halatda sizler bilen o kafirler oturistge uruşni toxtuşqa, sülhi ve kilişim kılışqa çakıraňlar. Şoňa Allah Taala mundaq deydi. Kafirler bilen jang kılgan çağınlarda boşap kalmaňlar. Kafirlerni süleyge çakırmaňlar. Halbuki sizler galyp tursizler. Eger ularni süleyge çakırmakçı bolsaňlar, düşmenleriňlarynyň üstüden üstünlük kazangan halda çakıraňlar. Amma kafirler barlyk musulmanlarga nisbeten küç we san jihatda üstünlükni egellese, halife sülhi we kilişimde musulmanlarynyň menfaatini bayqaýalasa, o halda onun kafirler bilen kilişim tüzüşige boludu. Peygamber aleyhissalamın şunda kılgan idi. Onu Quraysh kafirlere Mekke kiriştin tosqan. Onu sülhige öz ara uruş kılışını 10 yıl toxtuşqa çakırgan. Peygamber aleyhissalam onlarının teklifini kubul kılgan. Allah sizler bilen birgidir. Bu ayette musulmanlarının düşmanlar üstüden galebe kazandyganlygyga nahayet çoğun bişaret var. Allah hergiz emlanlarının savabını kemeytip etmeydi. Yani onu bekar kılıp etmeydi. Yok çıkarıp etmeydi ve sizlerden tartıp almaydı. Belki Allah Taala onundan hiç nersini kemeytip etmesden onun savabını sizlerge toluk beridi. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya tirikçiligi fakat oyun ve tamaşadan ibarettir. Eğer sizler iman etsaňlar ve takvadarlyk kılsaňlar, Allah sizlerge ejranlaryny berdi. Mal mülkünlarynyň hemmesini berişini sormaydı. Fakat zakatını berişanlarını soruydu. Eğer o sizlerden mal mülkünlaryny ciddi sorsa, behillik kılıslar. Bu behillik sizlerinin İslamga bolgan adawatyňlaryny aşkarlaydı. Sizlerinin araňlarında behillik kıldyganlar bar. Kimki behillik kıldyken, o özüniň zeyni üçün behillik kılıdı. Allah sizlerinin mal mülkünlardan bihajetdir. Sizler bolsaňlar Allah'a muhtaçsizler. Eğer sizler Allah'ın taatiden yüz öwürsaňlar, Allah sizlerinin ornanlarga başka bir kavimni almaştırdı. Ular sizlerge okşaş bolmaydı. Belki Allah'a itaat kılıdı. Sur Muhammed 36, 37, 38. ayet toğrusida. Dünya işlerinin erzimes nerse işkellikini bayan kılış ve sadiqi berişke ilhamlandırış toğrusida.
Allah Taala dünya işlerining arzimas va uning narsalarining qimmatsiz ekanligini bayon qilib mundaq deydi. Dünya tirikchiligi faqat o'yin va tomoshadan iboratdir. Ya'ni faqat Alloh taolaning roziligi uchun bo'lgan narsadan boshqasiga erishish uchun tirishish o'yin tomoshadan iboratdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Agar sizlar iymon etsanglar va taqvodorlik qilsanglar, Alloh sizlarga ajrlarni beradi. Mol-mulkinglarning hammasini berishni so'ramaydi, faqat zakotni berishni so'raydi. Ya'ni Alloh taolo sizlardan boydir. Sizlardan hech narsa talab qilmaydi. Faqat yo'qsul qarindoshlaringlarning sizlar bilan barobar bo'lish uchun sadiqaning foydasining sizlarga qaytishi va uning savobining qiyomat kuni sizlarga qaytish uchun Alloh taolo sizlarga mol-mulkinglarning zakotini berishni farz qildi. Agar u sizlardan mol-mulkinglarni jiddiy so'rsa, bexillik qilasizlar. Bu bexillik sizlarning islomga bo'lgan adovatinglarni oshkorlaydi. Qatada bu vaqt mundaq deydi: Alloh taolo pul-molni chiqarishning dillardagi adovat va o'chmanlikni chiqarishdan iborat ekanligini to'liq obdan biladi. Qatadining bu so'zi nihoyat o'rinli bo'lib, mol-mulk haqiqatan shirindir. U faqat bir shaxsning eng suyimli bo'lgan narsasi uchun sarf etiladi. Sizlar shunday kishilarsizlarki, Allohning yo'lida pul-mol sarf qilishga chaqirilsanglar, sizlarning oranglarda bexillik qildiganlar bor. Ya'ni uningga ovoz qo'shmaydiganlar bor. Kimki bexillik qildigan, u o'zining zini uchun bexillik qiladi. Ya'ni u faqat o'zining ajrini kemaytidi. Uning uvoli faqat o'ziga qoladi. Alloh sizlarning mol-mulkinglardan, ya'ni o'zidan boshqa butkul narsadan behojatdir. Hamma narsa hamisha Allohga muhtojdir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar bo'lsanglar Allohga muhtojsizlar. Behojatlik Alloh taolaning muhtojlik bo'lsa, insonlarning ayrilmas sufatidir. Agar sizlar Allohning toatidan va Alloh taolaning shariatiga ergashishdan yuz o'rsanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtirdi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Balki Alloh taolaning so'zlarini va amr farmonlarini anglovchi va itoat qiluvchilardan bo'ladi. Shuning bilan Muhammad surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madihiya Alloh taolaga mansubdir. Bismillahirrohmanirrohim. Fatih surasi. Madinada nazil bo'lgan 29 oyat. Fatih surasining fazilati to'g'risida Imom Ahmad Abdullah ibn Mughaffalning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalom Makka fatih qilingan yili sabrida tug'isining ustida turib, Fatih surasining ovozini yasab qiroat qilgan. Muaviya, uning to'liq ismi Muaviya ibn Qurra bo'lib, bu hadisni rivoyat qiluvchilardan biri. Agar kishilarning qishimizda o'ltirilishini yomon ko'rmaydigan bo'lsam, payg'ambar alayhisalomning o'sha vaqtdagi qiroatini albatta to'g'rab o'qib berdim degan. Bu hadisni Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirishi uchun, sana bergan ne'matimni mukammallashtirishi uchun, seni to'g'ri yo'lga boshlashi uchun, sana kuchli yordam berishi uchun, sana biz haqiqatan ro'shan g'alaba ato qildik. Sura Fatih 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Fatih surasining nazil bo'lish sababi to'g'risida. Bu ulug' sura islom kalendari bo'yicha Hijrining 6-yili Zulqa'da oyida payg'ambar alayhisalom Hudaybiya Makkaga yaqin bir joyning ismi. Din qaytib kelayotgan chaqda nazil bo'lgan. Shu vaqtda mushriklar payg'ambar alayhisalomni haram masjidiga kirib umr qilishdan to'sgan. Ular uning umr qilishiga ana shunday to'sqinlik qilgan. Ondan ular payg'ambar alayhisalomning bu yil qaytib ketib, kelari yili kelib umr qilishga sulh va to'xtam tuzishga taklif qilgan. Gerçi Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhu qatorliq bir turkum sahobalar buni yoqtirmagan bo'lsa-mu, payg'ambar alayhisalom bu taklifni qabul qilgan. Agar Alloh taolo xolisa, uning tafsilotini bu suraning tafsiridagi o'z o'rinlarida bayon qilindi. Payg'ambar alayhisalom to'silgan yerda o'z ilib kelgan qurbonlikni bo'g'izlab, ondan Madinaga qaytgan. Alloh taolo bu surani nazil qilgan. Bu surada payg'ambar alayhisalom bilan mushriklarning orasida bo'lib o'tgan ishlar bayon qilingan va sulhida musulmonlarning manfaati va ularningki keyingi g'alabasi ko'zda tutilganligi uchun bu sulhi Fatih deb hisoblangan. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va boshqalarning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qilingan.
Sizlar Makkaning fath bo'lishini fath deb hisoblaysizlar. Biz bo'lsak Hudaybiya sulhini haqiqiy fath deb hisoblaymiz. Jabir radhiyallohu anhu mundaq degan: Biz faqat Hudaybiya kundagi sulhini haqiqiy fath deb hisoblaydik. İmam Buxoriy Baro radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar Makkaning fath bo'lishini fath deb hisoblaysizlar. Amaliyotda Makkaning fath bo'lishi haqiqatan bir fath edi. Biroq biz bo'lsak Hudaybiya kundagi Rizvon baytini haqiqiy fath deb hisoblaymiz. Shu chaqda biz payg'ambar alayhissalom bilan 1400 kishi edik. Hudaybiya bir quduqning ismi bo'lib, uning suyini bir tomchi qoldirmasdan tortib tugatdik. Bu ahvol payg'ambar alayhissalomga yetkazildi. O qishimiz kelib, quduqning qirg'og'ida o'ltirib, ondan bir qach suv akaldirib tahorat oldi. Ondan og'ziga suv ilib, g'ar-g'ar qildi va duo qildi. Ondan o suvni quduqqa to'kdi. Biz quduqdan suv tortmay birdam kutib turdik. Ondan quduqning suvi bizni va ota-onalarimizga ne suv qondirdi. İmam Ahmad Ömer ibn Xattab radhiyallohu anhudan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga safarda edik. Men uningdan biror ish to'g'riliq 3 qitim so'radim, biroq u savolimga javob qaytarmadi. Men o'z ko'nglimda: "Ey ibn Xattab, ana sen yig'lab qolsin." Bu arablarningki odati bo'yicha ish o'ylagan yerdan chiqmayganda deydigan so'zdir. Payg'ambar alayhissalomdan jiddiy holatda 3 qitim savol so'radim. O sana javob qaytarmadi-go dedim. Ondan tugimga minib da uning mangishini tiziltib, mening haqqimda biror oyat nozil bo'lib qilishdan qo'rqib ilgirlab ketdim. To'satdan birisi meni "Ey Umar" deb chaqirdi. Men orqamga yandim. Men mening haqqimda biror oyat nozil bo'ldi deb o'ylagan edim. Payg'ambar alayhissalom menga oqshom bir sura nozil bo'ldi. U menga dunyodan va dunyoga jami narsalardan eng sevimlikdir. U bo'lsa-mo Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirishi uchun, sen bergan ne'matini mukammallashtirishi uchun, sen to'g'ri yo'lga boshlashi uchun, sen kuchli yordam berish uchun, sen biz haqiqatan ro'shan g'alaba ato qildik deb boshlangan suradir dedi. Bu hadisni İmam Buxoriy, Tirmizi va Nasai qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirishi uchun degan oyat payg'ambar alayhissalomga Hudaybiyadan qaytib kelayotganda nozil bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Bu kecha menga haqiqatan bir oyat nozil bo'ldi. U menga yer yuzidagi jami narsalardan eng sevimlikdir." Ondan payg'ambar alayhissalom o oyatni sahobalarga o'qib bergan. Shuning bilan ular: "Ey Allohning payg'ambari, sen muborak va xushalliq bo'lsin. G'olib va buyuk Alloh haqiqatan sen ato qilganini bayon qilibdi. Bizga nima ato qilar?" degan. Shuning bilan payg'ambar alayhissalomga mu'minlarning dillariga Allohning temkinlik tushirishi, ayol mu'minlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan, ular mangu qoladigan jannatlarga kirgizishi uchundir. Allohning ularning gunohlarini kechirishi uchundir. Allohning dargohida bu zo'r muvaffaqiyatdir degan oyat nozil bo'lgan. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmad Mughira ibn Shu'baning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom ko'p namoz o'qib, qiyomda uzun turganlikdan 2 puti ishib ketdi. Uningga Alloh sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirib o'tgan emasmi? Deyilganda payg'ambar alayhissalom: "Men menga berilgan ne'matga shukr qiluvchi banda bo'lmamdiman" degan. Bu hadisni İmam Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Biz sana haqiqatan ro'shan g'alaba ato qildik. Bu g'alaba Hudaybiya sulhisidir. Chunki uning sababi bilan nurg'un yaxshiliklar qo'lga keltirildi. Nurg'un kishilar iymon etdi. Ba'zilar bilan bemalol uchrashdi. Mu'min bilan kofir so'zlasha-oladigan vaziyat shakllandi. Foydali ilm bilan iymon atrofga tarqaldi. Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirish uchun bu payg'ambar alayhissalomga xos qilingan ishlardan bo'lib, uningga boshqa biri o'rtaqlasha olmaydi. Birovning amallarining savobi boshqa biriga deydigan hech qanday bir to'g'ri hadis rivoyat qilingan emas. Payg'ambar alayhissalomning bo'lsa, ilgirki va keyingi gunohlari mag'firat qilindi. Bu payg'ambar alayhissalom berilgan katta sharafdir. Payg'ambar alayhissalom barliq ishlarida taat, ibodat, yaxshilik, adolat ustida bo'lgan bo'lib,
u ishlarga uningdan boshqa ilgirkilardanmi, keyingilardanmi biror inson nail bo'la olmagan. Payg'ambar alayhissalom mutlaq eng mukammal insondir. Dunyo va oxiratda insonlarning eng sharaflikidir. U Alloh taolaning mahluqoti ichida Alloh taolaga eng itoatmand bo'lganligi, Alloh taolaning amr farmonlari va to'sqan ishlariga eng qattiq amal qilganligi uchun tugisi cho'kib olgan chog'da uni pilni to'squchi do'sti degan edi. Ondan payg'ambar alayhissalom mening jinim ilki bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, Makka mushriklari bugun mendan Alloh taolaning cheklagan ishlarini ulug'laydigan biror narsani so'rab qolsa, men ularning o talabini qabul qilaman degan. Payg'ambar alayhissalom umr qilishida Alloh taolaga itoat qilganligi va sulh tuzishga qo'shilganligi uchun Alloh taolo uningga mundoq deydi: Allohning sening ilgirki va keyingi gunohlaringni kechirish uchun sen bergan ne'matimni dunyo va oxiratda mukammallashtirish uchun sen to'g'ri yo'lga, ya'ni Alloh sana belgilab bergan katta shariat va to'g'ri dinga boshlash uchun sana kuchli yordam berish uchun sana biz haqiqatan o'shan g'alaba ato qildik. Ya'ni sen g'olib va buyuk Alloh taolaning amriga bo'ysunganliging uchun Alloh taolo sening darajangni yuqori qiladi. Dushmanlaringga qarshi yordam qiladi. İmam Muslim Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biror banda apu qilish bilan to'nilsa, Alloh taolo uni texmo aziz qiladi. Biror odam Alloh taologa kamtarlik bilan bo'ysunsa, Alloh taolo uning darajasini yuqori qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundoq degan: Sening haqqingda Alloh taologa osiylik qilgan biror odamni jazolasang, buyuk va yuksak Allohga itoat qilgan holda jazolig'in. Bismillahirrohmanirrohim. Müminlarning iymoniga iymon qo'shilishi uchun Alloh ularning dillariga temkinlikni tushirdi. Osmonlarning va zaminning farishtalardan, jinlardan, hayvonlardan va tabiat hodislaridan bo'lgan qo'shillari Allohningdir. Alloh xalqning ahvolini bilib turuvchidir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Müminlarning dillariga Allohning temkinlik tushirishi er ayol müminlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan, ular mangu qoladigan jannatlarga kirgizish uchundir. Allohning ularning gunohlarini kechirishi uchundir. Allohning dargohida bu zo'r muvaffaqiyatdir. Müminlarning dillariga Allohning temkinlik tushirishi munofiq va munofiqlarga, mushrik va mushrikalarga azob qilish uchundir. Ular Allohga qarta, Alloh payg'ambariga va mu'minlarga yordam bermaydi deydigan yomon o'ylarda bo'ldi. Ular mu'minlarga yetsin degan halokat ularning o'zlariga yetdi. Alloh ularga g'azab qildi. Ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularga jahannamni tayyorladi. Jahannam nim degan yomon joy. Osmonlarning va zaminning qo'shillari Allohningdir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sul-Fatih 4, 5, 6, 7 oyat to'g'risida. Müminlarning dillariga temkinlikning tushirilishi to'g'risida. Müminlarning iymoniga iymon qo'shilishi uchun Alloh ularning dillariga temkinlikni tushirdi. Ya'ni xotirjamlikni barpo qildi. Qatada bu oyat haqida mundoq deydi: Alloh taolo mu'minlarning dillariga temkinlikni tushirdi. Ular Hudaybiya kundagi Alloh taologa va uning payg'ambariga ovoz qo'shgan, Alloh taolo va uning payg'ambarining hukmiga bo'ysungan sahaba radhiyallohu anhumlardan iboratdir. Ularning dillari Alloh taolo va uning payg'ambarining hukmi bilan aram topgan va qanoatlangandan keyin Alloh taolo ularning iymoniga iymon qo'shdi. İmam Buxoriy va boshqa ba'zi imomlar bu oyatni dillardagi iymonning kuchaydiganligiga va kemaydiganligiga dalil qilgan. Alloh taolo agar o'zi xolisa kofirlarni cho'qim jazolaydiganligini va tabiat hodislaridan bo'lgan qo'shillari Allohningdir. Ya'ni agar Alloh taolo ularga bir farishtani avassa, u cho'qim ularning asli vaslini talto'kis yo'qotgan bo'ladi. Lekin Alloh taolo mu'min bandalarga jihad qilishni, urush qilishni yo'l qo'ydi. Chunki uningdagi yetarli hikmat, keskin dalil va yengilmas pokitni Alloh taolo o'zi biladi. Shunga buyuk Alloh taolo mundoq deydi:
Allah xalqning ahvolini bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Müminlərinin dillariga Allahның temkinlik düşürüşü ayol müminlərni aslından östənlər iqib turdigan, ular məngü qaldigan cennetlərə kirgüsü üçündür. Yuqorida Anas radiyallahu anhu rivayet qilgan hadisda bayon qilingandek, sahabalar: "Ey Allahның payg'ambari, san muborak bo'lsin, bu sen uchundir, bizga nimalar berilar?" degan chaqda Allah Taala bu ayet nazil qilgan. Müminlərning dillariga Allahның temkinlik düşürüşü ayol müminlərni astidan östənlər iqib turdigan, ular məngü qaldigan cennetlərə kirgüzüşü üçündür. Allah'ın onlarının günahlarını keçirişi üçündür. Yani Allah Taala onların hatalıklarını ve günahlarını keçirdi. Onun için onlarını cezalamaydı. Belki əfu qılıdı, keçirdi, mağfiret qılıdı, eyiblerini yoşurdu, merhamet qılıdı ve savab berdi. Allah'ın dergahida bu zor muvaffaqiyettir. Allah Taala bu vaqtda bundaq deydi: Kimki dozaqdan yiroq qilingan ve cennetke kirgizilgan ekan, o muradiga yetgan bo'ladi. Al-İmran suresi 185. ayetinin bir kısmı. Müminlərinin dillariga Allah'ın temkinlik düşürüşü münafıq ve münafıqalarga, müşrik ve müşrikalarga azap qilish uchundir. Ular Allah'a qarta Allah payg'ambariga ve müminlərə yardım bermeydi deydigan yaman oylarda bo'ldi. Yani ular Allah Taalaga, onun payg'ambariga yardım berishdan ibaret hükmüde buhtan çapıldı. Peygamber aleyhisselam ve onun sahabeleri radiyallahu anhumlar oruçta öldürülüp tel töküsü yokludu diyen yaman gumanda buldu. Şuna Allah Taala mundaq deydi: Ular müminlərə yetsin degan halaket onların özləri yetidi. Allah onlarga gazap qildi. Onların rahmetidan yiroq qildi. Onlarga cehennemni tayyorladi. Cehennem nimdege yaman joy. Allah Taala özünün düşmanlarini, İslam düşmanlarini, kafirlarni ve münafıqlarni jazolashga to'liq qudratli ekanligini ta'kidlash yuzasidan mundaq deydi: Asmanlarning va zaminning qo'shinlari Allohningdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan sening qiyomat kuni xalqqa guvohlik berguchi, mu'minlarga jannat bilan xush xabar berguchi, kafirlarni azobdan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Sizlarning Allohga va uning payg'ambariga iymon etishinglar uchun, uni ya'ni payg'ambarni ulug'lashinglar va hurmatlashinglar uchun, atiganda va oqshomda tasbih etishinglar uchun biz payg'ambarni avatdiq. Şübhəsizki ey Muhammed, Hudaybiyada sana Rizvan bəyətini qılğanlar haqiqatan Allah'a bəyət qılğan buludu. Allah'ın qolu onlarının qolunun üstüdədir. Yani Allah Taala onlarının qılğan bəyətini görüb turğucudur. Allah onlarını bəyət qılğanlıq üçün mükafatlaydı. Kimki əhdini buzulkən, əhdini buzğanlığının zeyni onun özü buludu. Allah bilan qılğan əhdisiga vəfa qılğanlarga Allah büyük əcr ata qılıdı. Sürfeti 8-9-10. ayet doğrusida. Peygamber aleyhisselamın sübetleri doğrusida. Allah Taala Peygamberi Muhammed aleyhisselamga mundaq deydi: Biz hakikaten seni kıyamet günü xalqqa guvohlik berguchi, müminlerge cennet bilan xush xabar berguchi, kafirlarni azobdan ogohlantirguchi qilib avatdiq. Bu ayetning tafsiri Ahzab surasida bayon qilingan. Sizlarning Allohga va uning payg'ambariga iman etişanlar üçün, onu yani peygamberini uluglaşanlar ve hürmetleşanlar üçün, edigende ve akşamda tesbih etişanlar üçün biz peygamberini evettik. Rizvan beyiti doğrusuda. Allah Taala Peygamberi Muhammed aleyhisselamga onunğa şan şeref ata qilishi, onu ulug'lash ve hürmetga sazovor qilish yuzasidan mundaq deydi: Şübhəsizki ey Muhammed, Hudaybiyada sana Rizvan bəyətini qılğanlar haqiqatan Allah'a bəyət qılğan buludu. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: Kimki peyğəmbərə itaat qıldıkən, o Allah'a itaat qılğan buludu. Çünki peyğəmbər Allah'ın əmrini yetkizidi. Nisa suresi 80. ayetin bir kısmı. Allah'ın qolu onlarının qolunun üstüdədir. Yani Allah onlarının qılğan bəyətini görüb turğuchidir. Allah Taala onlarını peygamber qılğanlığı üçün mükafatlaydı. Yani Allah Taala onların bilan birlidir.
Ularning so'zlarini anglab turdi. O'rnini ko'rib turdi. Ularning yo'shirin va oshkora qilgan ishlarini bilib turdi. Payg'ambar alayhissalomning vasiyati bilan haqiqiy bayat qilinguvchi zot yuksak Alloh taolodir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shubsizki Alloh mu'minlardan ularning jonlarini, mollarini, ularga jannatni berib setib oldi. Ular Allohning yo'lida urush qilib, dushmanlarni o'ldirdi va o'ldirildi. Ya'ni dushmanlar bilan jihad qilib shahid bo'ldi. Jihad qilguvchilarga jannatni va'da qilish Tavratda, Injilda va Qur'onda zikr qilingan Allohning rost va'dasidir. Va'dasiga Allohdanmi bek vafo qilguvchi kim bor? Ya'ni Allohdan vafodir ahdi yo'q. Qilgan savdolardan xushal bo'linglar. Bu zo'r muvaffaqiyatdir. Tavba surasi 111-oyat. Allah bilan qilgan ahdiga vafo qilganlarga Allah buyuk ajr ato qiladi, ya'ni ko'p savob beradi. Mana bu bay'at Rizvon bay'ati deb ataladi. U Hudaybiyadagi Samura degan daraxtning soyasi ostida ilib berilgan. Shu kunda payg'ambar alayhissalomga bay'at qilgan sahaba radhiyallohu anhumlarning soni ba'zilarning aytishicha 1300, ya'ni ba'zilarning aytishicha 1400, ya'ni ba'zilarning aytishicha 1500 ekan. Eng to'g'risi 1400 deganlarning so'zidir. Bu haqda rivoyat qilingan hadislarning bayoni to'g'risida. İmam Buxoriy Jabir radhiyallohu anhuning Hudaybiya kuni biz 1400 edik deganligini rivoyat qildi. Uni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy bilan Muslim Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shu kunda biz 1400 kishi edik. Payg'ambar alayhissalom qo'lini yiliqi suv qo'ydi. Suv uning barmoqlarining orasidan bulduqlab chiqishga boshladi. Hatta shu yerga hozir bo'lgan sahobalarning hammasining usti qondirildi. Tövendiki hadis Hudaybiya sulhi bo'lgan kuni sahobalarga suv tashna bo'lgan ahvolni bayon qilgan yana bir hadisning qisqartirilmasidir. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga o'qdandan bir tal o'qni ilib bergan. Ular u o'qni Hudaybiya quduqiga qo'ygan. Shuning bilan suv bulduqlab itilib chiqqan. Bu suv ularning hammasini tashnaligini qondirgan. Jabir radhiyallohu anhuga sizlar shu kunda qancha kishi edinglar deyilganda u 1400 kishi edik. Agar biz 100 ming kishi bo'lsakmi, u suv bizga albatta yetadi degan. Imom Buxoriy va Muslim Jabir radhiyallohu anhuning yana mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular 1500 kishi edi. Agar biz Imom Buxoriy Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Said ibn Musayyibga Rizvon bay'atiga qatnashganlar qancha kishi edi desam, ular 1500 kishi edi dedi. Men uningga Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuma ularni 1400 kishi edi degan-go desam, Said ibn Musayyib Jabirga Alloh taolo marhamat qilsin, Jabir o'zi men ularning 1500 kishi ekanligini deb bergan dedi. Imom Bayhaqi bu rivoyat Jabirning ilgari 1500 deganligi, undan ularning xatolashganligini bayon qilib 1400 deganligini ko'rsatdi degan. Bismillahirrohmanirrohim. Bu katta bayatning kelib chiqish sababi to'g'risida Muhammad ibn Ishaq Muhammad alayhissalomning tarjimali degan kitobida mundaq bayon qiladi. Payg'ambar alayhissalom Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning Qurayshning cho'nglariga o'zining nima uchun kelganligini yetkazish uchun Makkaga elchilikka avatishga chaqirganda Umar: "Ey Allohning payg'ambari, men haqiqatan Qurayshlarning menga bir ziyon zahmat yetkazib qilishidan qo'rqaman. Makkada Adi ibn Ka'bning avlodidan meni qo'g'daydigan bir odam yo'q. Qurayshlar mening ularga bo'lgan adovatimni va qattiq qo'lligimni bilib bo'ldi. Lekin men sen bir odamni ko'rsatib qo'y, u Qurayshlarga men qaraganda aziz kishidir. U Osmon ibn Affon radhiyallohu anhudir. Biz uni Abu Sufyonga va Qurayshning cho'nglariga avataylik. U ularga Muhammad urush uchun kelmadi. U faqat Baytullohni ziyorat qilish uchun, uning hurmatini ulug'lash uchun keldi deb xabar qilsin" dedi. Ya'ni uningda qon to'kish gunohlarning sodir bo'lishining cheklanganligi ko'zda tutildi. Shunda qilib Osmon radhiyallohu anhu Makkaga ketdi. U Makkaga kirganda yoki kirishga oz qolganda uningga Abban ibn Said ibn As uchrashdi. U Osmonni oldiga mindirib uningga toki u payg'ambar alayhissalomning elchiligini yetkazib bo'lgan qadar kepillik berdi. Ya'ni himoyasiga oldi. Shu bilan Osmon radhiyallohu anhu yo'liga ravon bo'ldi.
u Abu Sufyan va Qurayshning boshqa katta boshlarining qishig'iga kelib, payg'ambar alayhissalomning elchiligini ularga yetkazdi. Osman radhiyallohu anhu o'ltirildi deb Osman radhiyallohu anhu ularga payg'ambar alayhissalomning elchiligini yetkazib bo'lgandan keyin ular uningga agar sen Baytulloh tavob qilishni xohlasang undaq tavob qilgan dedi. Osman uni payg'ambar alayhissalom tavob qilmoqcha hargiz tavob qilmayman dedi. Keyin Qurayshlar uni so'lab qo'ygan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalomga va musulmonlarga Osman radhiyallohu anhu o'ltirildi deb xabar yetkazildi. Ibn Ishaq undaq deydi. Abdullah ibn Abu Bakrning mana so'zlab berishicha Osman o'ltirildi degan xabar payg'ambar alayhissalom yetkazilgan chaqda u biz bu qavm bilan ilishmoqcha izimizdan tavrmaymiz degan. Payg'ambar alayhissalom kishilarni bayat qilishga chaqirdi. Bu Rizvon bayiti bo'lib bir tut daraxtning soyasi ostida elib berildi. Kishilarning aytishicha payg'ambar alayhissalom ulardan o'limga bayat, ya'ni o'lgich urushga bayat olgan. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi. Shak shubhasizki payg'ambar alayhissalom bizdan o'limga bayat olmadi, lekin biz urushdan qochmaslikka bayat qildik. Kishilar bayat qildi. Bu bayatga hozir bo'lgan musulmonlardan faqat Bani Salimmaning qarindoshi Jaddu ibn Faysdan boshqa hammalar to'liq bayat qildi. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, men Jaddu ibn Qaysning tug'isining beqiniga chaplashib olganligini ko'rgan edim. O kishilardan yo'shirilish uchun tugining qishig'iga yetkazib olgan edi. Shundan keyin payg'ambar alayhisalomga Osman radhiyallohu anhuning o'ldirilganligi to'g'risida xabarning yolg'on ekanligi yetib keldi. Hafiz Abu Bakr Bayhaqi Anas ibn Malik radhiyallohu anhular mundaq degan. Keyin rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarni Rizvon bayitiga buyurgan chaqda Osman ibn Affon radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning Makka ahliga avatgan elchisi bo'lib Makkaga ketgan edi. Odamlar bayat qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, Osman haqiqatan Alloh taolaning hojatini, ya'ni buyruqini, uning payg'ambarning hojatini ado qilish uchun ketdi" dedi. Bir qo'lini, yana bir qo'lini ustiga urdi. Osman uchun uning nomida bayat qildi. Osman radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning bayat qilgan qo'li sahobalarning o'zlari uchun bayat qilgan qo'llaridan ko'p yaxshi edi. Imom Buxoriy Nafi'ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kishilar Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan Umardan ilgari islomni qabul qilgan deyshidi. Amaliyotda ish undaq emas. Aslida Hudaybiya sulhi bo'lgan kuni Umar radhiyallohu anhu Abdullahni ansarlardan bir odamning qishig'iga qo'yib qo'ygan itini uningga minib jihad qilish uchun akilishga avatgan. Bu vaqtda payg'ambar alayhisalom miliq daraxtning yonida bayat elayotdi. Umar radhiyallohu anhu bo'lsa buni bilmaydi. Abdullah radhiyallohu anhu otni akilish uchun ketib uningga bayat qilgan. Ondan otni akilishga borgan. U otni ilib Umar radhiyallohu anhuning qishig'iga kelganda Umar radhiyallohu anhu urush kiyimini kiyotdi. Abdullah radhiyallohu anhuga payg'ambar alayhisalomning miliq daraxtning qishi bayat elayotganligini xabar qilgan. Shunda Umar darhol Abdullah bilan u yerga berib payg'ambar alayhisalomga bayat qilgan. Mana bu kishilarning Abdullah ibn Umarni Umar radhiyallohu anhudan ilgari islomni qabul qilgan deyishning sababidir. Imom Buxoriy Ibn Umar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Umar radhiyallohu anhu to'satdan kishilarning daraxtning soyasida payg'ambar alayhisalomning atrofiga olishib olganligini ko'rib, "Ey Abdullah, qarab boqqana odamlar nima bo'libdi? Ular payg'ambar alayhisalomni uribdi-ku" dedi. Abdullah berib ularning bayat qilayotganligini ko'rdi va bayat qildi. Ondan qaytib kelib Umar radhiyallohu anhuga ahvolni yetkazdi. Shuning bilan Umar chiqib bayat qildi. Imom Muslim Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hudaybiya sulhi bo'lgan kuni biz 1400 kishi edik. Biz payg'ambar alayhissalomga bayat qildik. Umar radhiyallohu anhu ilgari islomni qabul qilgan deyishning sababidir. Umar radhiyallohu anhu
to'satdan kishilarning daraxtning soyasida payg'ambar alayhissalomning atrofiga olishib olganligini ko'rib, ey Abdulloh, qarab boqqina, odamlar nim bo'pti? Ular payg'ambar alayhissalom uribdi dedi. Abdulloh bilib berib ularning bayat qilayotganligini ko'rdi va uni bayat qildi. Ondan qaytib kelib Umar roziyallohu anhuga ahvolni yetkazdi. Shuning bilan Umar chiqib bayat qildi. İmam Muslim Cabir roziyallohu anhudan mundaq deganligini rivoyat qildi. Hudaybiya sulhi bo'lgan kuni 1400 kishi edik. Biz payg'ambar alayhissalom bayat qildik. Umar roziyallohu anhu Samur daraxining soyasi ostida payg'ambar alayhissalomning qo'lini tutib turib, biz urushdan qochmaslikka bayat qildik, o'lishga bayat qilmadik degan edi. İmam Muslim Ma'qal ibn Yasar roziyallohu anhu nang mundaq deganligini rivoyat qildi. Men haqiqatan Rizvon bayati bo'lgan kuni eliq daraxtning endi bor edim. Payg'ambar alayhissalom kishilarni bayat qilyotdi. Men u daraxtning bir shexini payg'ambar alayhissalomning beshiga tegib qolmaslik uchun ko'tarib turardim. Biz u chaqda 1400 kishi edik. Biz uningga o'lim uchun bayat qilmadik, balki urushdan qochmaslikka bayat qildik. İmam Buxoriy Salama ibn Akva radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomga Samura deb atalgan daraxtning soyasi ostida bayat qildim. Yazid mendan "Ey Salama, shu kuni sizlar qaysi ishga bayat qilgandinglar?" deb so'radi. Men uningga o'lguchi jihad qilishga bayat qildik deb javob berdim. İmam Buxoriy yana Salama roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hudaybiya kuni payg'ambar alayhissalomga bayat qildim. Ondan bir tarafda turdim. Payg'ambar alayhissalom "Ey Salama, bayat qilmamsan" dedi. Men "Alloh bayat qilib bo'ldim" dedim. Payg'ambar alayhissalom "Bu yoqqa kelgan, menga bayat qilgan" dedi. Men yiqilishib uning bayat qildim. Yazid mendan "Ey Salama, nima ishga bayat qilganding?" deb so'radi. Men unga o'lguchi jihad qilishga deb javob berdim. Uni Imom Muslim rivoyat qilgan. Shundaqla Imom Buxoriy İbad ibn İmam Tamimning ular payg'ambar alayhissalomga o'lguchi jihad qilishga bayat qilgan deganligini rivoyat qilgan. İmam Bayhaqi Salama ibn Akbar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan Hudaybiyaga yetib keldik. Biz 1400 kishi edik. Hudaybiya quduqida 50 tuya qo'y sug'urilgan bo'lib, o quduqning suyi va bu qo'ylarni qondira olmaydi. Payg'ambar alayhissalom quduqning qirg'og'ida o'tirib duo qildi va yoki quduqqa tukurdi. Shuning bilan quduqdan suv bulduqlab iqib chiqdi. Biz undan ishtiqo ot-uloqlarimizni sug'ordik. Ondan payg'ambar alayhissalom bir daraxtning tuyida bizni bayat qilishga chaqirdi. Men unga birinchi bo'lib bayat qildim. Ondan odamlar bir-biri bilan kelib bayat qildi. Adamlarning 20 bayat qilib bo'lgan chaqda payg'ambar alayhissalom "Ey Salama, menga bayat qilgan" dedi. Men "Ya Allohning payg'ambari, men sen birinchi bo'lib bayat qildim" dedim. Payg'ambar alayhissalom yana bayat qilgan dedi. Payg'ambar alayhissalom meni qurolsiz ekanligimni menga bir dona qalqon berdi. Ondan odamlar bayat qilib oxirlashgan chaqda payg'ambar alayhissalom "Ey Salama, bayat qilmamsan" dedi. Men "Ya Allohning payg'ambari, men sana haqiqatan odamlarning eng dastlabida va o'ttirsida bayat qildim" dedi. Men sana haqiqatan odamlarning eng dastlabida va o'ttiris bayat qildim dedim. Payg'ambar alayhissalom yana bayat qilgan dedi. Shunda qilib men uningga 3-qatim bayat qildim. Ondan payg'ambar alayhissalom "Ey Salama, men sen bergan qalqon qani" dedi. Men "Ya Allohning payg'ambari, menga Amir qurolsiz uchrab qolganda, shuning bilan men unga berib etdim" dedim. Payg'ambar alayhissalom buni anglab kulib ketdi va "Haqiqatan sen, ey Alloh, menga mening jinimdan eng sevimli bo'lgan do'stimni tepishga yordam qilgan degan birinchi kishiga o'xshabsan" dedi.
Salama ibn Akva radhiyallohu anhu so'zini davom qilib mundaq deydi. Ondan Makka mushriklari bizga sulh tuzish uchun elchi avatdi. Biz bir-birimizning yeniga berib sulh qilish uchun kelishdik. Men Talha ibn Ubaydullah radhiyallohu anhuning xizmatchisi edim. Uning etini sug'uratda menda o'ltirib, uning tamoqini yeydim. Men oilamni va mol-mulkim tashlab Alloh va uning payg'ambarining roziligi uchun hijrat qilgan edim. Biz va ahli Makka sulhiga kirishgandan keyin musulmonlar bilan mushriklar aralashib ketdik. Men bir daraxtning ostiga kelib, u yerdagi tikanlarni supurib, daraxtning tubida soyda yonpashlab yotdim. Birozdan keyin Makka mushriklaridan 4 yanama keldi. Ular payg'ambar alayhisalomga hujum qilishga fursat kutayotdi. Men ularga g'azablandim va boshqa bir daraxtning yoniga o'tib keldim. Ular qurollarini esib qo'yib, boshqa muhojir ular shu holatda turgan paytda tuyuqsizlar birisi vadining tuvan tarafidan muhojirlar Ibn Zunaym o'ltirildi deb to'g'rildi. Men qalchimni sug'ordimda u 4 kishiga shiddat bilan itildim. Ular uxlayotdi. Ularning qilishlarini yig'ib qo'limga ilib oldimda anda Muhammad alayhisalom ulug' qilib yaratgan zot Allohning nomiga qasamki, sizlardan hech kim beshini ko'tarmasin. Bo'lmasa uning ikki ko'ziga chip tashlayman dedim. Anda ularni payg'ambar alayhisalomning oldiga haydab elib keldim. Tag'am Amrmo Ablad qabilasidan Mikraz ismli bir mushrikni haydab kelyotdi. Biz ularni payg'ambar alayhisalomning oldiga asirga tushgan 70 mushrikning qatorida tizdik. Payg'ambar alayhisalom ularga qarab chiqib, ularni qo'yib to'nglar bu ularning gunohining boshlanishi va ikkinchi qatim takrorlanishidir dedi. Payg'ambar alayhisalom ularni afv qilyapti. Ondan Alloh ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi hamda ular ustidan g'alaba qilganlardan keyin Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlarni ular qo'l silishinglardan to'sdi degan oyatni nozil qildi. Imom Muslim bu hadisning mazmuniga o'xshab ketgan hadis rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim Said ibn Musayyibning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mening otam payg'ambar alayhisalomga Samura daraxining soyasi ostida bayat qilganlardan edi. Biz killariga chiqish uchun bordik. Biz haliqi daraxtning o'rnini bayqay olmadik. Agar sizlarga u o'rin ma'lum bo'lsa, sizlar uni obdan bilasizlar. Abu Bakr Humayd Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom kishilarni bayat qilishga chaqirgan chaqda biz oramizdan Jiddu ibn Qays ismli bir odamning tugisining beqiniga yo'shirinib olganligini ko'rgan edik. Uni Imom Muslim rivoyat qilgan. Umayyid ya'ni Amrdan Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hudaybiya kuni 1400 kishi edik. Payg'ambar alayhisalom bizga sizlar bugun yer yuzidagi eng yaxshi kishilar dedi. Jabir radhiyallohu anhu so'zini davom qilib mundaq deydi. Agar men Samura daraxining o'rnini ko'ralgan bo'lsam, uni sizlarga cho'qim ko'rsatdim. Sufyan mundaq deydi. Odamlar o daraxtning o'rni to'g'riliq har xil ko'z qarashda bo'ldi. Uni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom mundaq deganligini rivoyat qildi. Samura daraxining soyasi ostida bayat qilganlardan hech kim do'zaxga kirmaydi. Imom Ahmad Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom mundaq deganligini rivoyat qildi. Samura daraxining soyasi ostida bayat qilganlardan hech kim do'zaxga kirmaydi. Abdullah ibn Ahmad Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki Murar bu Makka bilan Madina oraliqda joylashgan Hudaybiya kelgan yo'l ustidagi bir davonda o'lsa, uning gunohi Isroil avlodidan o'chirilgan gunohdek ko'p bo'lsa-mu, o'chirilib ketadi. U davonga birinchi bo'lib o'rilganlar, ya'ni Bani Hajraj qabilasining otliq odamlari bo'ldi. Ondan boshqalar bas-basda nihoyat tez o'rildi. Payg'ambar alayhisalom sizlarning hammanglar mag'firatga erishdinglar, faqat qizil tugining egisi bundan mustasno dedi. Biz u odamga
Bu yoqqa kel payg'ambar alayhisalom sana mag'firat qilsin dedik. O Allohning nomi bilan qasamki, men uchun yutib ketgan narsamni tepish sizlarning hamrohinglarga menga mag'firat talab qilgandimmi yaxshidir dedi. Albatta uning yutib ketgan narsasini izlayotgan bir odam ekanligi ma'lum bo'ldi. Uni Imom Muslim rivoyat qilgan. Abu Zubayrdan rivoyat qilindiki, u Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini anglagan. Ummu Mubashshir menga payg'ambar alayhisalomning Hafisa radhiyallohu anhaning qishida mundaq deganligini xabar qildi. Alloh taolo xolisa Hiliqi daraxt soyasini ostida bayat qilganlarning birnimi do'zaxga kirmaydi. Ummu Mubashshir shundaq ey Allohning payg'ambari dedi. Payg'ambar alayhisalom uni bilarmanlik qilganligi uchun silkishlab etdi. Ondan Hafisa radhiyallohu anha sizlarning ichinglardan do'zaxga bormaydigan biror kishi qolmaydi degan oyatni o'qidi. Maryam surasi 71-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhisalom Alloh taolo haqiqatan ondan taqvodorlarni jahannamdan tutqizmay, zolimlarni jahannamda tizilib o'ltirganda qo'ymaymiz deydi. Maryam surasi 72-oyat dedi. Buni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslim yana Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hatib ibn Abul Baltaning bir quli Hatib ustidan shikoyat qilib, ey Allohning payg'ambari, Hatib cho'qim do'zaxga kirdi deb kelganda, payg'ambar alayhisalom yolg'on so'zladi. O do'zaxga kirmaydi, chunki u Badr urushiga va Hudaybiyadagi Rizvon bay'atiga qatnashgan dedi. Shu Alloh taolo ularni maqtab mundaq deydi. Shubhisizki, ey Muhammad, Hudaybiyada sana Rizvon bay'atini qilganlar haqiqatan Allohga bay'at qilgan bo'ladi. Allohning qo'li ularning qo'lining ustidadir. Ya'ni Alloh ularning qilgan bay'atini ko'rib turuvchidir. Alloh ularni bay'at qilganligi uchun mukofotlaydi. Kimki ahdini buzadigan, ahdini buzganligining ziyni uning o'ziga bo'ladi. Alloh bilan qasam, Alloh bilan qilgan ahdisiga vafo qilganlarga Allah büyük ecir ata qiladi. Shundaqla Alloh taolo yana bir oyatda mundaq deydi. Alloh mu'minlardan haqiqatan rozi bo'ldi. Ey Muhammad, o'z vaqtida ular Hudaybiyada daraxt soyasi ostida sana bayat qildi. Alloh ularning dildagini, ya'ni rastlik bilan vafoni biladi. Alloh ular bayat qilgan temkinlikni tushirib berdi va ularni yaqin g'alaba, ya'ni Xaybarning fatih qilinishi bilan ularning oldiga nurg'un g'animatlar bilan mukofotladi. Fatih surasi 18-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Hudaybiyaga chiqmay qilib qolgan munofiq Arabiylar sana biz mollarimiz, bal-chaqalarimiz bilan bo'lib qilib sen bilan chiqolmadik. Biz uchun mag'firat talab qilgan deydi. Ularning tili bilan aytqinki, dildagi so'z emas. Ya'ni ular yolg'on o'zir aytidi. Aytqinki, agar Alloh sizlarga biror ziyonni yoki foydani iroda qilsa, kim sizlar uchun Allohning oldida biror narsaga dalda bo'la oladi? Ya'ni kim sizlardan Allohning xohishi va qazosini to'siy oladi? Undaq emas. Ya'ni ish sizlar o'ylagandek emas. Allah sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardordir. Balki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Bu gumrohlik dillaringlarda chiroyli tuyuldi. Sizlar yomon gumonda, ya'ni ular o'ltirilib, birimi saq qaytmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'lg'uchi qavm bo'ldinglar. Kimki Allohga va uning payg'ambariga ishonmaydigan u kofirdir. Shubhisizki biz kofirlarga do'zaxni tayyorladik. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh xohlagan odamga mag'firat qiladi, xohlagan odamga azob qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Sura Fatih 11, 12, 13, 14-oyat to'g'risida. Hudaybiyaga chiqmaganlarning yolg'on o'zira aytishi va Alloh taolaning ularni ogohlantirganligi to'g'risida.
Alloh taolo bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomga Hudaybiyaga chiqmay qolib qolgan balchaqlari bilan turishni va ular bilan mashg'ul bo'lishni a'lo bilgan. Payg'ambar alayhissalom bilan safarga chiqishdan bosh tortgan munofiq a'rabiylarning nima deb o'zir aytadiganligini xabar qildi. Ular mollari va balchaqlari bilan bo'lib qilib safarga chiqmaganliklari uchun o'zir aytdi va payg'ambar alayhissalomdan o'zlariga mag'firat talab qilishini so'raydi. Bu ularning e'tiqod yuzidan aytgan so'z emas, balki ayblanishdan qutulish va yasalmalik yuzidan aytgan so'zdir. Shu Alloh taolo mundoq deydi: ularning tili bilan aytqinki, dildagi so'z emas. Ya'ni ular yolg'on o'zini aytadi. Aytqinki, agar Alloh sizlarga biror ziyonni yoki foydani iroda qilsa, kim sizlar uchun Allohning oldida biror narsaga dalil bo'la oladi? Ya'ni kim sizlardan Allohning xohishi va qazosini to'siy oladi? Ya'ni sizlarga Alloh taolo iroda qilgan narsani qaytarishga hech kim qodir bo'la olmaydi. Alloh taolo olidir, ulug'dir. Garchi sizlar bizga yasalmalik va munofiqlik qilsanglarmi, Alloh taolo sirlaringlarni va dillaringlarga yoshirgan ishlaringlarni nihoyatda obdan bilguchidir. Shu Alloh taolo mundoq deydi: undaq emas, ya'ni sizlar o'ylagandek emas. Alloh sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardordir. Balki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Ya'ni payg'ambar bilan chiqmasliklar biror o'zra va gunoh sababidan emas, balki nifoqlik sababidandir. Sizlar ularni o'ltiriladi, ularning asli vasli to'liq yo'qotiladi, ulardan birmi xabar qaytib kelmaydi deb o'yladinglar. Sizlar yomon gumonda, ya'ni ular o'ltirilib birim saq qaytmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'luvchi qavm bo'ldinglar. Kimki Allohga va uning payg'ambariga ishonmaydigan u kofirdir. Ya'ni kimki tashqi va ichki jihatda amalni Alloh taolo uchun xolis qilmaydigan, shak shubsizki Alloh taolo uni kelgusida do'zaxda azoblaydi. Garchi u kishilarga ular e'tiqod qilayotgan narsani izhor qilishmi, amaliyotda dilida uning dil aksini yoshirganligi uchun azoblandi. Alloh taolo o'zining osmon zamindagi barliq mahluqotlarga mutlaq hokim va podshoh ekanligini xohlagancha idora qilganligini bayon qiladi. Alloh xohlagan odamga mag'firat qiladi, xohlagan odamga azob qiladi. Alloh o'ziga tavba qilgan, o'zi tarafga qaytgan va oldida bosh ekkan odamga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Hudaybiyaga chiqmay qilib qolganlar g'animat elish uchun chiqqan vaqtlarida biz sizlar bilan birga chiqaylik deydi. Ular Allohning Xaybar g'animatini Hudaybiyaga chiqqanlarga xos qilganlikdan iborat so'zini o'zgartmoqchi bo'ldi. Ularga aytqinki, biz bilan chiqishinglarga hargiz bo'lmaydi. Alloh ilgari mushundoq degan. Ular undaq emas, ya'ni Alloh undaq demagan, sizlar bizga hasad qilyapsizlar deydi. Undaq emas. Ular Allohning kalomini faqat yuzagina tushunadi. Sura Fatih 15-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalom bilan birga Hudaybiya umrasiga chiqmay qilib qolgan a'rabiylardan xabar berdi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari Xaybarni fatih qilgan chog'da a'rabiylar g'animat elish uchun mu'minlar bilan birga chiqishni so'raydi. Ular haqiqatan dushmanlar bilan urushadigan, ular bilan chepishadigan va ular qarshi ziyoda fidokorlik ko'rsatgan vaqtda mu'minlar bilan birga chiqmay qilib qolgan edi. Ularni o'z gunohlari tufaylidan jazolash uchun Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni ularga o'z bilan birga Xaybar urushiga chiqishga ruxsat qilmaslikka buyurdi. Alloh taolo
Haqiqatan Xaybar g'animatlarini faqat Hudaybiyaga chiqqanlarga beradiganligini va'da qilgan. Hudaybiyaga chiqmagan arabiylarning u g'animatni mu'minlarga sherik bo'lishi bo'lmaydi. Uningdan, ya'ni Alloh taolo buyurgandan boshqasi shariat jihatdimi, insoniy qadr-qimmat jihatdan elib aytganda durust emas. Şoň Allah taala mundaq deydi. Ular Allah'ның Xaybar ganimetini Hudaybiyaga chiqqanlarga xas qilganligidan iborat sözini özgertmekçi boludu. Ular aytganki, biz bilan chiqishinglarga hargiz bo'lmaydi. Allah ilgari mushundaq degan. Ya'ni sizlar biz bilan chiqishinglarga hargiz bo'lmaydi. Allah taala mundaq degan, ya'ni sizlar biz bilan birga chiqishni so'rashdan ilgari Alloh taolo Hudaybiyaga chiqqanlarga mushundaq va'da qilgan. Ular undaq emas, ya'ni Alloh undaq demagan. Sizlar bizga, ya'ni bizning g'animatdan sizlarga sherik bo'lishimizga hasad qilyapsizlar deydi. Undaq emas, ular Allohning kalomini faqat yuzagina tushunadi. Ya'ni ish ular gumon qilgandek emas, balki ular buni tushunolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Hudaybiyaga chiqmay qilib qolgan arabiylarga sizlar jangovar bir qavm bilan urushga chaqirildingizlar yoki ular urushsizlar musulmon bo'ladi. Ular bilan urushmaysizlar. Agar sizlar buyruqqa bo'ysunsanglar, Alloh sizlarga chiroyli ajr ato qiladi. Agar sizlar ilgari qilib qolgandek, ya'ni qilib qolsanglar, Alloh sizlarga qattiq azob qiladi degan. Cihatga chiqmasa amaga gunoh bo'lmaydi, to'qirg'ima gunoh bo'lmaydi, kasalgim gunoh bo'lmaydi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qildi ekan, Alloh uni ostidan o'stanglar yiqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Kimki uzrsiz jihatdan bosh tortdi ekan, Alloh uni dunyoda xo'rlik bilan, oxiratda o't bilan qattiq azoblaydi. Sura Fatih 16-17 oyat to'g'risida. Texim keng ko'lamda jihatning bo'lganligi, jihatning mu'minlar bilan munofiqlarning orasini ayiradiganligi to'g'risida. Tafsirshunoslar urushish uchun chaqirilgan ana shu jangovar qavm to'g'risida bir necha xil o'xshamgan qarashni o'tirib qo'ydi. Birinchisi, ular Avris qabilasidir. Uni Shu'ba rivoyat qilgan. Ikkinchisi Saqif qabilasidir. Uni Zakhok aytgan. Uchinchisi, ya'ni Hanifa qabilasidir. Bu Zuhri va boshqalardan rivoyat qilingan. To'rtinchisi Farslardir. Bu Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Beshinchisi ular Rumliqlardir. Kab ahbar shundaq degan. Oltinchisi Hasan va Qatadaning deyishicha ular Farslar bilan Rumliqlardir. Yettinchisi Mujohidning aytishicha ular butparastlardir. Ular ya'ni ular jangovar erlardan tarkib topgan qo'shindir degan. Lekin bularning qaysi firq ekanligini muayyanlashtirilmagan. Sizlar jangovar bir qavm bilan urushga chaqirilsizlar yoki ular urushsizlar musulmon bo'ladi. Ular bilan urushmaysizlar. Ya'ni Alloh taolo sizlarga ularga qarshi jihad qilishni va urush qilishni yo'l qo'ydi. Ularga qarshi jihad qilish uzluksiz davom qiladi. Sizlar ularning ustidan g'alaba qilasizlar yoki ular musulmon bo'ladi da urushsizlar, balki o'z ixtiyorligi bilan dininglarga kirdi. Agar sizlar buyruqqa bo'ysunsanglar, ya'ni buyruqni qabul qilib jihadga umumyuzlik chiqsanglar, sizlarga topshirilgan vazifani o'rinsanglar, Alloh sizlarga chiroyli ajr ato qiladi. Agar sizlar ilgari qilib qolgandek, ya'ni Hudaybiyaga chaqirilganda uningga chiqmay qilib qolganinglardek, ya'ni qilib qolsanglar, Alloh sizlarga qattiq azob qiladi. Itoat qilishga buyurish bilan birga jihadga chiqmaslikqa shariat qabul qiladigan uzrlarni bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihadga chiqmasa bo'ladigan uzrlarni bayon qilib o'tdi. O'zlaridan ama va davomli oqsatmaydigan to'kir odamga o'xshash faqat saqaymaydigan kasallikka giribtor bo'lganlarim bor. Og'rib qilishga o'xshash bir qancha kun giribtor bo'lib qolgandan tugaydigan vaqtliq o'ziga giribtor bo'lganlarmi bor. Urushga chiqolmay qolgan kishini kasaldan saqaygacha kasaldan
saqlayolmaydigan özürlük kişilerinin hükmünde buludu. Yani o adam kesel müddetinde cihatga çıkmasa onun hiç günah bulmaydı. Allah Taala bendelerini cihat qilishga, Allah ve onun peygamberiga itoat qilishga ilhamlandırdı. Allah Taala bendel ilhamlandırıp mundaq deydi. Kimki Allah'a ve onun peygamberiga itoat qildi ekan, Allah onu astidan öz tanlar iqib turgan jannatlarga kirgizdi. Yani cihatdan baş tartib dünya tirikçiligiga yüzlendiken Allah onu dünyada xorluq bilan, ahirette o't bilan qattiq azaplaydi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah müminlerden hakikaten razı buldu. Ey Muhammed, öz vaqtida ular Hudaybiyada daraxt sayıs astida sana bayat qildi. Allah ularning dildikini, yani rastlik bilan vafoni biladi. Allah ular bayat qilayotganda temkinlik tushirib berdi ve ularni yaqin g'alaba, yani Xaybarning fatih qilinishi bilan ve ular oldigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotlandi. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Fatih 18-19 ayet to'g'risida. Rizvan baytiga qatnashganlarga rozilik bilan nurg'un g'animatlar bilan xush xabar berilganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Samura darxining soyasi ostida payg'ambar alayhissalomga bayat qilgan mu'minlardan rozi bo'lganligini xabar qildi. Ularning soni yuqorida bayon qilingandek 1400 kishi edi. Daraxt bo'lsa Hudaybiya degan joydagi Samura darxi edi. İmam Buxoriy tarixdan Abdurrahman raziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men haj qilish uchun ketib namoz o'qiyotgan bir qavmning yonidan o'tganda ularga bu qaysi masjid dedim. Ular bu payg'ambar alayhissalomga Rizvan bayti qilingan yerdagi daraxtning yonidir dedi. Shun bilan men Said ibn Musayyibning qishig'iga kelib uningga bu ahvolni xabar qildim. U otamning menga so'zlab berishicha, otam shu daraxt soyasida payg'ambar alayhissalomga bayat qilgan ekan. Biz ikkinchi yili haj qilish uchun chiqqanda o daraxtning o'rnini unutib qolibmiz. Shunga uni farq etolmadik. Muhammad alayhissalomning sahobalari o daraxtni farq etolmaydi. Sizlar bildinglarmi? Sizlar ularni yaxshi bilamsizlar dedi. Allah ularning dildikini, yani rastlik bilan vafoni bildi ve anglash bilan itoat qilishni bildi. Allah ular bayat qilayotganda temkinlik tushirib berdi ve ularni yaqin g'alaba, yani Xaybarning fatih qilinishi bilan ve ular oldigan nurg'un maslahatlar bilan mukofotlandi. Oldigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotlandi. Yani Allah Taala müminlerning qo'llari orqali barliq keltirilgan g'alabalar, ular bilan dushmanlar o'rtasida sulh tuzish, bu orqali Xaybar va Makkaning fatih bo'lishi, undan boshqa yurt va rayonlarning fatih bo'lishini bilan orqa-orqadan o'linib kelgan umumiy yaxshilikqa erishish, dunyo va oxiratda g'alabaga nusratga va ustunlikka erishish qatorliq yaqin g'alabalardan iboratdir. Shun Allah Taala mundaq deydi. Ve ular oldigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotladi. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sizlar oldigan nurg'un g'animatlarni sizlarga va'da qildi. Buni, yana Xaybarning g'animatini hammadan burun ato qildi. Sizlarni dushmanning qo'l silishidan saqladi. G'animatlar Makkaning fatih qilinishi, Masjid Haramga kirish mu'minlarga nishon bo'lib qilish uchun va sizlarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun Allah shunday qildi. Allah Taala yana o'z kuchinglar bilan qo'lga keltirilmaydigan, Allah uning sizlarga müyesser bo'lganligini to'liq bilgan bir g'animat, ya'ni Makkaning fatih qilinishini sizlarga müyesser qildi. Allah her narsaga qodirdir.
Agar kafirlar sizlar bilan Hudaybiyada urushsa, albatta orqasiga qarab qochadi. Ondan o'zlariga hech ega va yordamchi topolmaydi. Bu ya'ni kafirlarni mag'lub qilish, mu'minlarni g'alaba qildirish. Allohning ilgirdan tartib tutib kelayotgan yo'lidir. Allohning yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Ya'ni Allohning tutgan yo'li o'zgarmaydi. Alloh ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi. Hamda ular ustidan g'alaba qilganlardan keyin Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlarni ularga qo'l silishinglardan to'sdi. Alloh qildigan ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Sura Fatih 20, 21, 22, 23, 24 oyat to'g'risida. Nurg'un g'animatlar bilan xush xabar berilganligi to'g'risida. Mujahid Alloh taolaning Alloh sizlar oldigan nurg'un g'animatlarni sizlarga va'da qildi degan oyatini u bugunga qadar oldigan barliq g'animatdir. Buni, ya'ni Xaybarning g'animatini hammadan burun ato qildi degan oyatini bo'lsa Xaybarning fath qilinishidir deb tafsir qildi. Avfa ibn Abbas radhiyallohu anhumaning buni, ya'ni Xaybarning g'animatini hammadan burun ato qildi degan oyatdan Hudaybiya sulhisi ko'zda tutildi deganligini rivoyat qildi. Allah sizlarni dushmanlarning qo'l silishidan saqladi. Ya'ni dushmanlarning sizlarga qarta dillarida yo'shirilgan tuyuqsiz hujum qilishdan iborat yomonligiga uchramadinglar. Shundaqla Alloh taolo oil tavobatlaringlarni, xotin qizlaringlarni urush chiqmay orqanglarda qilib qolgan dushmanlarning qo'l silishidan saqladi. G'animatlar Makkaning fath qilinishi, Masjid-i Haramga kirish mu'minlarga, ya'ni ular o'zini sayt qildigan oldigan nishon bo'lib qilish uchun dur. Chunki Alloh taolo ularni dushmanlaridan saqladi. Ularning soni oz bo'lsa-mu, dushmanlariga qarshi ularga yordam qildi. Alloh taolo ularga bunday qilishi ularning Alloh taolaning ishlarining oqibatini bildiganligini. Agar mu'min bandalar biror ishni darhol yoqtirmasa-mu, Alloh taolo ularga foydali bo'lgan ishni tanlaydiganligini bilishi uchundir. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: sizlar biror narsani yoqtirmasliklaringiz mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Baqara surasi 216-oyatning bir qismi. Va sizlarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun Alloh shunday qildi. Ya'ni sizlar Alloh taolaning amr farmonlariga bo'ysunganliginglar, uning toat ibodatiga ergashganliginglar va uningga payg'ambari Muhammad alayhisalom qo'shilganliginglar uchundir. Alloh taolo sizlarni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Qiyomat kunigacha bo'ladigan butun g'azotlardan berilgan xush xabar to'g'risida. Alloh taolo, ya'ni o'z kuchinglar bilan qo'lga keltirolmaydigan, Alloh uning sizlarga muyassar bo'lganligini to'liq bilgan bir g'animat, ya'ni Makkaning fath qilinishini sizlarga muyassar qildi. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni sizlar qo'lga keltirishga qodir bo'lmagan yana bir g'animatni va yana bir muayyan g'albini Alloh taolo haqiqatan sizlarga muyassar qildi. Uning sizlarga mansub ekanligi Alloh taolo obdan biladi. Chunki Alloh taolo o'zining taqvodir bandalariga ular o'ylamagan yerda rizq ato qiladi. Tafsirshunoslar bu g'animatdan nimaning ko'z tutilganligi haqida o'xshagan qarashlarda bo'ldi. Avfa ibn Abbas radhiyallohu anhu o Xaybar g'animatini ko'rsatdi deganligini rivoyat qildi. Bu uning g'olib va buyuk Alloh taolaning buni hammadan burun ato qildi degan oyatida Hudaybiya sulhisi ko'zda tutildi deganligiga asoslanganda ko'zda ko'rsatildi degan. Qatada u Makkaning fath qilinishini ko'rsatdi degan. Ibn Jarima bu qarashga qo'shilgan. Ibn Abu Layla va Hasan Basri u farislar bilan romliklardan ilingan g'animatlarni ko'rsatdi degan. Mujahid u qiyomat kuniga qo'lga keltiradigan har qanday g'alaba va g'animatni ko'rsatdi degan. Imom Abu Dawud Tayalisi Ibn Abbas radhiyallohu anhumani Alloh, ya'ni o'z kuchinglar bilan qo'lga keltiradigan Alloh uning sizlarga muyassar bo'lganligini to'liq
bilgan bir g'animat egisi, to'liq qo'lga keltira oladigan Alloh uning sizlarga Qatada o Mekke'nin fethi kılınışını ko'rsatdi degan. İbn Jarirmo bu qarashga qo'shilgan. İbn Abu Layla va Hasan Basri o Parislar bilan Rumluqlardan ilingan g'animatlarni ko'rsatdi degan. Mujahid o qiyomat kunigacha qo'lga keltirilgan har qanday g'alaba va g'animatni ko'rsatdi degan. İmam Abu Davud tayalisi İbn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh yana o'z kuchonlar bilan qo'lga keltirilmaydigan Allah onun sizlarga muyassar bo'lganligini to'liq bilgan bir g'animat, yana Makkaning fath qilinishi sizlarga muyassar qildi degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu g'animat bugunga qadar qo'lga keltirilgan g'alabalarni ko'rsatdi. Makka kafirlari Hudaybiyada urush qilgan taqdirda ular cho'qim bardoshlik berolmay qochgan bo'ladi degan oyat to'g'risida. Agar kafirlar sizlar bilan Hudaybiyat urushsa albatta orqasiga qarab qochadi. Ondan o'zlariga hech ega va yordamchi topolmaydi. G'olib va buyuk Alloh bu oyatda mu'min bandalariga agar mushriklar ular bilan urushgan bo'lsa, albatta Alloh payg'ambariga va mu'min bandalariga kafirlarga qarshi yordam beradiganligidan kafirlar qo'shonining cho'qim orqasiga qarab qochgan holda mag'lub bo'lganligidan o'zlariga hech ega va yordamchi topolmaydiganligidan xush xabar berdi. Chunki ular Allohga, uning payg'ambariga va uning mu'minlardan tashkil qilgan jamoasiga qarshi urushchilardir. Bu ya'ni kafirlarni mag'lub qilish, mu'minlarni g'alaba qildirish Allohning ilgirkidan tartib tutib kelayotgan yo'ldir. Alloh taolo bu Alloh taolaning insonlarga tutgan bu ya'ni kafirlarni mag'lub qilish, mu'minlarni g'alaba qildirish Allohning ilgirdan tartib tutib kelayotgan yo'lidir. Allohning yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Ya'ni Allohning tutgan yo'li o'zgarmaydi. Bu Alloh taolaning insonlarga tutgan yo'li va odatidir. Haq bilan batilni ayirish maydonida iymon bilan kufri bir-biriga taqobil turib qolsa, Alloh taolo kufrga qarshi iymonga yordam qiladi. Shuning bilan haqni ustunlikka erishtirdi. Batilni yer bilan yakson qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni Alloh taolo shunday qildi. O musulmonlar soni jihatda oz, qurol jihatda ojiz va mushriklar bo'lsa, son jihatda qurol jihatda sarxil turuqliq mushriklik dushmanlariga qarshi urush qilgan mu'min do'stlariga yordam berdi. Mana bu Alloh taolaning tutgan o'zgarmas yo'lidir. Alloh ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi. Hamda ular ustidan g'alaba qilganlardan keyin Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlarni ularga qo'l silishinglardan to'sdi. Alloh taolo qilgan ishlarni ko'rib turguchidir. Mana bu Alloh taolaning mu'min bandalariga qilgan yaxshiligidir. Alloh taolo mushriklarni ularga qo'l silishdan to'sdi. Mushriklar ularga hech yomonlik yetkazmadi. Mu'minlarni mushriklarga qo'l silishdan to'sdi. Mu'minlar haram masjidi atrofida ular bilan urushib qolmadi. Balki Alloh taolo har ikki tarafni bir-biriga bilan urushib qilishdan saqladi. Ularning orasida mu'minlarga yaxshilik ilib kelgan va ularga dunyo va oxiratda yaxshi oqibat ilib kelgan bir sulhini barpo qildi. Yuqorida Salama ibn Akbar radhiyallohu anhuning hadisda bayon qilganidek, ular 70 asrni bog'lab Payg'ambar alayhissalomning oldiga tizgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularga qarab chiqdi. Undan ularni qo'yib o'tinglar, bu ularning gunohining boshlanishi va ikkinchi takrorlanishidir. Ya'ni ular ikkinchi qatim bizga yomonlik qilish fursatiga ega bo'la olmaydi degan edi. G'olib va buyuk Alloh bu vaqtda mundaq deydi. Alloh ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi hamda ular ustidan g'alaba qilganlardan keyin Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlar ularga qo'l silishinglardan to'sdi.
degan oyatni nozil qildi. İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hudaybiya kuni Makkadan kelgan qurolliq 80 odam Tanim tig'i tarafdan payg'ambar alayhisalom va uning sahobalari ustiga yopirilib tushdi. Ular payg'ambar alayhisalomga tuyuqsiz hujum qilmoqchi bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom ularga beddua qildi. Undan ular asir ilindi. Undan payg'ambar alayhisalom ularni afv qildi. Bu chaqda bu oyat nozil bo'ldi. Allah ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi hamda ular ustidan g'alaba qilganinglardan keyin Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlarni ularga qo'l silishinglardan to'sdi. Uni Imom Muslim, Abu Dawud, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ular kafir bo'ldi. Sizlarni Masjidi Haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Makkada sizlar bilmaydigan ayol müminler bulup, sizlar bilmezden ularını öldürüp qo'yish bilan gunohga giribdor bo'lishinglarning xavfi bo'lmasa edi. Albatta Allah Makkaga kirishinglarga ruxsat qiladi va sizlarni kafirlarga musallat qiladi. Allah xohlagan odamni rahmati doirasiga kirgizish uchun sizlarni Makkani fath qilishdan to'sdi. Agar ular ayrılsa, yani müminler kafirlardan ayrılsa, ularning orasidagi kafirlarni qattiq azob bilan azoblaydiq. Kafirlar qiziqqanligini, jahiliyat davrining qiziqqanligini dillariga pukkan chaqda Allah payg'ambariga va müminlarga temkinlik tushirdi. Ularga taqvo kalimasini, ya'ni kalima tavhidni ixtiyor qildi. Müminler taqvo kalimasiga eng loyiq edi va uning ahli edi. Allah har narsani bilguchidir. Sura Fatih 25-26 oyat to'g'risida. Müminlarning haq va g'alaba egillari turuqliq Hudaybiya sulhiga qo'shilganligining manfaatlari to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Quraysh Arab mushriklaridan tarkib topgan va ular bilan birlashib payg'ambar alayhisalomga qarshi mushriklarga yordam bergan kafirlar haqida xabar berib mundaq deydi. Ular kafir bo'ldi. Sizlar Masjid-i Haramga kirishga eng haqliq va bu ishda sizlar uning egisi turuqliq. Ular sizlarni Masjid-i Haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Bu ularning haddidan oshqanligi va haq bilan qarshilashganligidir. Qurbonlik bo'lsa 70 to'gi edi. Allah xolisa tövəndə bunun bayanını kildi. Məkkədə sizlər bilməydiğən ayol müminlər olub, yəni Məkkədəki kafirlərin arasında özlərinə qavmləri tərbiyyədən ziyan zəhmət yetib qilishidin qorqub imanını onlardan yoşurğan ayol müminlər olmasa idi. Biz əlbəttə sizlərni onlarga musallat qılatdıq. Ondan sizlər onlarını öldürüb onlarının əsli vəslini qurtatdınlar. Lakin onlarının arasında aralashib yaşayotgan mümin ayollar var. Urushgan chaqda sizlar ularni farq etolmaysizlar. Şun Allah Taala mundaq deydi. Sizlar bilmasdan ularni o'ltirib qo'yish bilan gunohga giribdor bo'lishinglarning xavfi bo'lmasa edi, albatta Allah Makkaga kirishinglarga ruxsat qiladi va sizlarni kafirlarga musallat qiladi. Allah xohlagan odamni rahmati doirasiga kirgizish uchun sizlarni Makkani fath qilishdan to'sdi. Yani kafirlarning orasidagi müminlarning qutulishi va ularning nurg'unlarining islomga kirishi uchun Allah ularni jazolashga ta'xir qildi. Agar ular ayrılsa, yani müminler kafirlardan ayrılsa, ularning orasidagi kafirlarni qattiq azob bilan azoblaydiq. Yani sizlarni ularga musallat qilatdiq. Ondan sizlar ularni butunlay o'ltirib tashlaytinglar. Kafirlar qiziqqanligini, jahiliyat davrining qiziqqanligini dillariga pukkan chaqda, ya'ni ular tuzishgan sulhida nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman degan so'zni va bu Allohning payg'ambari Muhammad sulh qilgan narsadir degan so'zni yezishga uringan chaqda bu qiziqqanlik yuz bergan edi. Allah payg'ambariga va mu'minlarga temkinlikni tushirdi. Ularga taqvo kalimasini, ya'ni kalima tavhidni ixtiyor qildi. Mujahid taqvo kalimasi ixlosdan iboratdir dedi. Ata ibn Abu Rabah taqvo kalimasi kalima tavhiddir, ya'ni hech shirk bo'lmagan, yolg'iz Allah Taaladan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Podshohlik va jimi hamdu sana Allah xosdir, u har narsaga qodirdir degan so'zdan iboratdir dedi.
Yunus ibn Bukayrimo Misvarning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Taqvo kalimasi hech sheriki bo'lmagan, yolg'iz Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir degan so'zdan iboratdir. Hudaybiya qissasi va sulhi haqida bayon qilingan hadislar İmam Buxoriy Misvar ibn Mahrama bilan Marvan ibn Hakamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hudaybiya sulhisi bo'lgan yili payg'ambar alayhissalom necha yuz sahobasi bilan yo'lga chiqdi. Ular Zuhayfa degan yerga yetib kelganda qurbonlik uchun elib mangilgan mol-varallarga qurbonlik ekanligini bildiradigan belgi osdi va shu yerdan umriga ihrom bog'ildi. Payg'ambar alayhissalom Xuzoa qabilasidan birini oldin xabar olishga avatib o'zima yo'lga yurib ketdi. U Ashtat ko'lining qishiga yetib kelgan chaqda xabarchisi yetib keldi. Qurayshlar sana qarshi to'planibdi. Ular sana qarshi ittifoqdoshlarini to'plabdi. Ular sen bilan urush qila, seni Masjid-i Haromga kirishdan to'sqal tayyorlik qilibdi deb xabar yetkazdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ey xaloyiq, men maslahat beringlar-chi, agar biz yo'nalishni o'zgartib bizni Baytullohdan to'smoqchi bo'lgan ana shu Qurayshlarning bol chaqalarini o'lja olsak to'g'ri deb qaramsizlar. Yana bir rivoyatda Qurayshlarga yordam bergan ana shu kofirlarning bol chaqalarini o'lja olsak to'g'ri deb qaramsizlar. Agar ular bizga hujum qilib kelsa, Alloh taolo Qurayshlarga bo'lgan yordamni uzib tashlaydi. Agar ular bizga hujum qilib kelolmasa, biz ularni qayg'u-hasratda qoldiramiz. Yana bir rivoyatda agar yordam beruvchi kofirlar o'z o'rnida turaversa, urush va qayg'u-hasrat ichida qoladi. Agar ular bizga hujum qilib kelsa, g'olib va buyuk Alloh Qurayshlarga bo'lgan yordamni uzib tashlaydi. Yoki bizning Baytullohni ko'zlab mangishimizni to'ssa, uning bilan urush qilishimizni to'g'ri deb qaramsizlar. Qani maslahat beringlar dedi. 3 xil rivoyat bayon qilingan bu hadislarni tarjima qilishda Fathul Bariy'dagi İmam Buxoriyning 2730-nomerli hadisining sharhisidan foydalanildi. dedi. Abu Bakr radhiyallohu anhu maslahat berib, "Ey Allohning payg'ambari, sen Baytullohni ko'zlab chiqding. Bir odamni o'ldirmoqchi emassan, urush qilmoqchi emassan. Baytullohga qarab yurgin. Kim bizni undan to'ssa, biz uning bilan urushaylik" dedi. Yana bir rivoyatda Alloh taolo va uning payg'ambari ishning haqiqatini obdan biladi. Biz faqat umr qilg'il keldik, birisi bilan urush qil kelmadik. Lekin kim biz bilan Baytullohning orasida to'sqinlik qildikan, biz uning bilan urushimiz dedi. Payg'ambar alayhissalom undaq yuringlar. Yana bir rivoyatda Alloh taolaning ismini o'qib yurishni davom qilinglar dedi. Ular yo'lning bir qismini besib bo'lgan chaqda payg'ambar alayhissalom Xolid ibn Valid Qurayshning otliq odamlarini boshlab xabar olishga chiqibdi. O'ng tarafni bo'ylab manglar dedi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, Xolid ularni sezolmadi. Hatto ular Xolidning qo'shinining chang to'zonga ko'tarilgan yerga kelganda, Xolidning Qurayshlarga xabar yetkazish uchun tez menib ketayotganligini ko'rdi. Payg'ambar alayhissalom yurib mushriklarning ustiga tushadigan davonga yetib kelgan chaqda uning tugisi cho'kib oldi. Odamlar chuh devdi, tugi medirlamay turib oldi. Ondan odamlar Qasva turib oldi. Qasva payg'ambar alayhissalom tugisining ismi. Qasva turib oldi deydi. Payg'ambar alayhissalom Qasva turib olmadi. Bu uning odati emas. Uni pilni to'squchi Alloh taolo to'sib oldi dedi. Payg'ambar alayhissalom tug'ilgan yildagi pil voqeasini demoqchi. Anda payg'ambar alayhissalom mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, bugun Qurayshlar mendan Alloh taolaning haramda urush qilishni cheklashdan iborat hukmini ulug'laydigan biror plan loyihani so'rab qolsa, uni ularga berib o'taman dedi. Andan tugini silkibida tugi sakrab turdi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshlarning yo'ldan qayrilib, Hudaybiyaning bir chetiga ozg'in suv bor bir quduqni yana tushdi. Odamlar suvni azozdan ilovatdi. Uzoq o'tmay ular suvni tortib tugatdi. Payg'ambar alayhissalom ussizlikdan shikoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom o'qdandan bir tal o'qni chiqarib, ondan ularga o'qni quduqqa qo'yishga buyurdi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, suv to'xtamay bulduqlab chiqib turdi. Hatto odamlarning hammasi suv qandi.
Ular shundoq turgan paytda Budayl ibn Varqa Xuzai o'z qavmi Xuzaa qabilasidan bir qancha nafar kishi bilan yetib keldi. Ular payg'ambar alayhissalomning Tihama ahlidan bo'lgan ittifoqdoshi edi. U men kelib Ka'b ibn Lu'ay bilan Amr ibn Lu'ayni ko'rdim. Ular Hudaybiya suvlarining zo'r miqdorini egallab tushibdi. Ular bilan xotin bolalarim birlashgan. Ular sen bilan urushmoqchi. Sen Baytulloh kirishdan to'smoqchi ekan dedi. Payg'ambar alayhissalom biz biror odam bilan urush qilib kelmadik, balki umr qilgan keldik. Haqiqatan urush Qurayshlarni ajiltibdi va ziyonga uchratdi. Agar ular xohlasa men bilan Qurayshlar orasida urush to'xtatishga va mening insonlarga da'vat qilish ishimga ularning daxl taruz yetkazmasligiga to'xtam qilishiman. Bu muddat ichida boshqalar mendan ustunlikni egallasa, bu ular uchun yetarlidir. Agar men boshqalar ustidan g'alaba qilsam, ular insonlar kirayotgan islom diniga kirishni xohlasa, uningga kirsin. Agar uning kirishini xohlamasa, ular bu muddat ichida kuchayib oladi. Agar ular buningga unamasa, mening jinim ilkida bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, men o'z ishimni amalga oshirguncha yoki o'zimning nomi yolg'iz qolganga yoki Alloh taolo o'z amrini cho'qim amalga oshirgan qadar ular bilan albatta urushaman dedi. Budayl sening deganlaringni ularga yetkazaman dedi va Qurayshlarning yoniga yetib keldi. U biz Muhammadning qashdan keldik, uning aytganlarini angladik. Agar uni anglashni xohlasanglar deb beramiz dedi. Ulardan bir qism ahmoq kishilar uning haqida bir narsa aytib berishinga hojatimiz yo'q dedi. Ulardan aqlan kishilar uningda anglaganlarini so'zlab bergan dedi. Budayl men uning mundaq deganligini angladim deb payg'ambar alayhissalomning deganlarini ularga so'zlab berdi. Shuning bilan Urva ibn Mas'ud o'rnidan turib, "Ey qavmim, sizlar otining o'rnida emasmi?" dedi. Ular shundoq, biz otining o'rnida deyishdi. Ular men bolaning o'rnida emasmi dedi. Ular shundoq sen bolaning o'rnida deyishdi. U sizlar menga bir ishda tuhmat qilib boqqanmi dedi. Ular yo'q dedi. U sizlar mening ukazning odamlarini urushga umumyuzlik safarbar qilganligimni, ular urushga chiqishga unamaganda men xotin bolalarimni va menga itoat qilganlarni olib chiqib, sizlarga qaytilganligimni bilasizlar-ku dedi. Ular shundoq bilamiz dedi. Bu payg'ambar alayhissalom demakchi, haqiqatan sizlarga yaxshi bir planni qo'yibdi. Uni qabul qilinglar, men uning qishig'iga berishimga ruxsat qilinglar dedi. Ular bo'ldi uning qishig'iga borgan dedi. U payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib uning bilan so'zlashishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom uningga Budayl ibn Varqaga aytgan o'xshash so'zni qildi. Shu chaqda Urva mundaq dedi: "Ey Muhammad, sen qavmingni talto'kis yo'qotib o'tishni o'ylamsan? Sendan ilgari bir arabning o'z aslini to'liq yo'qotganligini angladingmi? Agar ish boshqacha bo'lib Qurayshlar g'alaba qilib qolsa, ular sening quloq burninggacha kesilishdan yanmaydi. Allohning nomi bilan qasamki, men birmuncha yuzlarni seni tashlab qo'yib qechishga turgan gumonliq odamlarni ko'ryapman." Buni anglagan Abu Bakr roziyallohu anhu g'azablanib uningga "Anangning biz uni tashlab qo'yib qochamdiq" dedi. Urva "Bu kim?" dedi. Sahobalar "Bu Abu Bakr" dedi. O mening jinim ilkida bo'lgan zot Alloh taolo bilan qasamki, ilgari sening men qilgan yaxshiligingga texi javob qaytarib bo'lolmaganligim uchun yuzim qiziraydi. Bo'lmasa sana cho'qim javob berdim dedi. Da payg'ambar alayhissalom qarab so'z qilishga boshladi. U har qatim payg'ambar alayhissalom gap qilganda uning saqilini tutmoqchi bo'ladi. Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning yonida qo'lida qilich tutgan, beshi qalpoq kiygan holda o'rturadi. Urva har qatim qo'lini payg'ambar alayhissalomning saqiliga uzatgan chaqda Mughira qilichning dastasi bilan uning qo'liga uradi va payg'ambar alayhissalomning saqilidan qo'lini tort dedi. Urva beshini ko'tarib "Bu kim?" deganda u Mughira ibn Shu'ba dedi. Urva "Sen ilaqi xiyonat qo'rg'u, sen xiyonat qilib o'ltirayotgan odamlarning balosiga men qoldim emasmi?" dedi. Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu islom kelishdan burungi davrda bir qancha odamga hamroh bo'lib safar qilgan. Safar ustida ularni o'ltirib, uning mol-mulkini ilib olgan edi. Keyin u islomni qabul qilgan. Payg'ambar alayhissalom uning islomga kelsak, uni qabul qilaman. U ilib olgan molga kelsak, uningda hech narsaga muhtoj emasman dedi. Ondan
Urva Peygamber aleyhisselamның sahabelerini күзетишке башлап мундак мулахиза кылды. Аллаһның намы белән касәмкә Peygamber aleyhisselam мишкырып калса, манкы сахабаларның беренең алгына төшер икән дә, улар у манкыны тәбәррүк кылыш үсидән yüzегә ва бәденегә сөртер икән. Әгәр уларны bir ishqa buyursa, ular uning amrini o'rindashga nihoyat tez tutish qildi ekan. Agar u tahorat olsa, uning tahorat olgan suyini talishib, urishib qolgan tas qoldi ekan. Agar u so'zlasa, ular uning qishida ovozlarini chiqarmaydi ekan. Payg'ambar alayhissalomni qattiq hurmatlaganlikdan ular uning tikilib qaramaydi ekan. Urva odamlarning qishiga qaytib kelib, "Ey qavmim, Allohning nomi bilan qasamki, men haqiqatan padişahlarga, Kisraga, Qaysarga va Najashiga elchi bo'lib bordim. Allohning nomi bilan qasamki, men biror padişahning odamlarining o'z padişahini Muhammadning odamlari Muhammadni hurmatlaganligini ko'rmadim. Allohning nomi bilan qasamki, Muhammad mishqirsa, man sahobalarning birining olqini tushdi ekanda, u manqini yuz bilan badaniga surtir ekan. Agar ularni biror ish bo'lsa, ular uning amrini o'rindashga tez tutish qildi ekan. Agar u tahorat olsa, ular uning tahorat olgan suyini talishib, urishib qolgani tas qoldi ekan. Agar u so'zlasa, ular uning qishida ovozlarini chiqarmaydi ekan. Uni qattiq hurmatlaganlikdan uning tikilib qaramaydi ekan. Bu haqiqatan sizlarga yaxshi bir planni qo'yibdi, uni qabul qilinglar dedi. Qurayshlardan Bani Kanana qabilasiga tava bir odam "Men Muhammadning qishiga berishga ruxsat qilinglar" dedi. Qurayshlar bo'ldi, uning qishiga borgan dedi. Peygamber aleyhisselamның ve onun sahabelerinin qishiga yaqinlashgan chaqda Peygamber aleyhisselam bu palanıdır. O qurbanlıq tөгelerini çoğ bulduğun qavmdindir. Qurbanlıq tөгelerini onun aldığı çıqıranlar dedi. Qurbanlıq tögeler çıqırıldı. Adamlar onu telbiye etip qarşı aldı. O bu ahvalını görüp Allah Teala paktur. Onlarını Beytullah'tan to'silish layık emasken dedi. O adamlarning qishiga qaytib kirgan chaqda men belgi isilgan nishon qilingan qurbanlik tugalarini ko'rdim. Ularni Alloh taolaning beytidan to'sishni to'g'ri deb qaramayman dedi. Qurayshlardan Mikraz ibn Hafiz deb atilgan bir odam o'rnidan turib, "Men Muhammadning qishiga berishga ruxsat qilinglar" dedi. Ular bo'ldi, uning qishiga borgan dedi. O musulmonlarga yaqinlashgan chaqda Payg'ambar alayhisalom "Bu Mikrazdir, u eski odamdir" dedi. O kelib Payg'ambar alayhisalom so'zlashga boshladi va uning so'zlab turgan paytda tuyuqsiz Suhayl ibn Amr kelib qoldi. Suhayl kelganda Payg'ambar alayhisalom sahobalarga haqiqatan ishinglar osonlashdi dedi. Suhayl ibn Amr kelib Payg'ambar alayhisalomga "Sen bilan bizning aramizda bir to'xtamnomiz men bergan" dedi. Payg'ambar alayhisalom Ali roziyallohu anhu chaqirtib to'xtamga nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan başlayman deb yozgan dedi. Suhayl nihoyat shafqatli degan so'zi kelsak, Allohning nomi bilan qasamki, men uning nima ekanligini bilmayman. Lekin burun yozganinglardek, "Ey Alloh, sening isming bilan boshlayman" deb yozgan dedi. Musulmonlar Alloh taolaning nomi bilan qasamki, biz nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman deganda boshqa so'zni hargiz yozmaymiz dedi. Payg'ambar alayhisalom Aliga "Ey Alloh, sening isming bilan boshlayman" deb yozgan dedi. Ondan bu Allohning elchisi Muhammad so'li qilgan narsadir deb yozgan dedi. Suhayl Allohning nomi bilan qasamki, agar biz sening Allohning elchisi ekanligini bilsak edik, sen Beytullahdan to'smaydiq va sen bilan urush qilmaydiq. Allohning elchisi Muhammad deb yozishning o'rniga Abdullohning o'g'li Muhammad deb yozgan dedi. Payg'ambar alayhisalom Suhaylga Allohning nomi bilan qasamki, sizlar meni inkor qilgan taqdirdami, men haqiqatan Allohning elchisiman dedi. Ondan Aliga Abdullohning o'g'li Muhammad deb yozgan dedi. Zuhri hadisni izohlab, ana shu Payg'ambar alayhisalomning Allohning nomi bilan qasamki, bugun Qurayshlar mendan Alloh taolaning haramda urush qilishni cheklashdan iborat hukmini ulug'laydigan biror plan, lohiyani so'rab qolsa, ularni ularga berib titaman degan so'zning isbotidir deydi. Payg'ambar alayhisalom Suhaylga bizning Beytullohni tavob qilishimiz uchun biz bilan Beytullohning orasini bizga xoli qo'yib berishinglarni shart qilamiz dedi. Suhayl Allohning nomi bilan qasamki, arablarning bizni besim uchrabdi deb so'z so'chak qilishidan qo'rqaman. Shuning uchun bu talvon keldigan yilda o'rindalsin dedi. Sulhi shunday yezildi. Suhayl biz tarafdan bir odamning Sinaydan qochib kelsa, garchi u Sinan dinoni bo'lgan taqdirda uni bizga qaytarib berishingni shart qilaman dedi. Musulmonlar Alloh paktor, u musulmon bo'lib bizga kelgan tursa, u mushriklar qandoq qaytarib berilsin dedi.
Ular shundoq talash tartish ustida turgan paytda tuyuqsiz Abu Jandal ibn Suhayl kishilarini so'rab asta-asta mangib Makkaning to'van tarafidan chiqib keldi da o'zini musulmonlarning orasiga otdi. Suhayl: "Ey Muhammad, bu odam men qaytirishingni birinchi shart qilib turib, sen bilan sulh qilaman" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Texi biz to'xtamni yezib tugatmadik" dedi. Suhayl Allohning nomi bilan qasamki, undaqda hech narsa sen bilan mangu sulh qilmayman dedi. Payg'ambar alayhisalom Abu Jandalni mening qishimga va qilishga ruxsat qilgan dedi. Suhayl uni sening qishingga ruxsat qilmayman dedi. Payg'ambar alayhisalom unda qilma, uni mening qishimda qilishga ruxsat qilgan dedi. U yo'q, men unda qilolmayman dedi. Mikraz shunda qilayli, biz uni sening qishingda qilishga ruxsat qilayli dedi. Abu Jandal: "Ey musulmonlar jamasi, men haqiqatan musulmon bo'lib kelgan tursam, mushriklarga qaytirilamdiman. Men duchor bo'lgan azob oqibatini ko'rmadinglarmi?" dedi. U g'olib va yuksak Allohning yo'lida haqiqatan qattiq azoblangan edi. Umar roziyallohu anhu mundaq dedi: "Men payg'ambar alayhisolamning qishiga kelib, sen Allohning haq payg'ambar emasmi?" dedi. Payg'ambar alayhisalom shundoq, "Men haqiqatan payg'ambar" dedi. Biz haq ustida, dushmanimiz bo'lsa botil ustida emasmi dedim. Payg'ambar alayhisalom shundoq, biz haq ustida, dushmanimiz bo'lsa botil ustida dedi. Men undaqda nemishqa dinimizda pastkashlikka yo'l qo'ymaymiz dedim. Payg'ambar alayhisalom: "Shak shubsizki, men Allohning payg'ambariman. Men Allohga osiylik qiluvchi emasman. Alloh mening yordamchim" dedi. Sen bizning Baytullohga borganligimizni va uni tavab qilganligimizni aytgan emasmiding dedim. Payg'ambar alayhisalom shundoq degan edim. Biroq biz Baytullohni cho'qim bu yil boramiz. Baytullohga cho'qim bu yil boramiz deganmidim dedi. Men yo'q dedim. Payg'ambar alayhisalom: "Sen Baytullohga cho'qim borsan va uni tavab qilsan" dedi. Umar so'zini davom qilib mundaq dedi: "Men Abu Bakrning qishiga kelib, ey Allohning haq payg'ambari, u Allohning haq payg'ambar emasmi dedim. U shundoq, u Allohning haq payg'ambari dedi. Biz haq ustida, dushmanimiz bo'lsa botil ustida emasmi dedim. U shundoq, biz haq ustida, dushmanimiz bo'lsa botil ustida dedi. Men undaqda nemishqa dinimiz pastkashlikka yo'l qo'ymaymiz dedim. U: "Ey inson, u Allohning payg'ambaridir. U Alloh taologa osiylik qilmaydi. Alloh uning yordamchisidir. U Allohning amri bo'yicha ish qiladi. Allohning nomi bilan qasamki, payg'ambar alayhisalom haq ustidadir" dedi. U bizning Baytullohga borganligimizni va uni tavob qilganligimizni aytmaganmidi dedim. U shundoq degan. Biroq u sana Baytullohga cho'qim bu yil borsan deganmidi dedi. Men yo'q dedim. U sen Baytullohga cho'qim borsan va uni tavob qilsan dedi. Zuhri mundaq deydi: Umar roziyallohu anhu men sulhi uchun nurg'un ishlarni qildim degan. Sulhi qilinib bo'lgandan keyin Payg'ambar alayhisalom sahobalarga o'rninglardan turib qurbonlik qilinglar, unda chechanglarni tushiringlar dedi. Allohning nomi bilan qasamki, sahobalardan bir odam o'rnidan turmaydi. Hatto Payg'ambar alayhisalom u so'zni 3 qitim takrorlasimi, ulardan yana hech kim o'rnidan turmagandan keyin Payg'ambar alayhisalom Ummu Salima roziyallohu anhaning qishiga kirib, uningga odamlarning buyrug'iga bo'ysunmaganligini so'zlab berdi. Ummu Salima roziyallohu anha uningga: "Ey Allohning payg'ambari, sen bunda qilishni xohlamsan? Sen sirtqa chiqib, undan hech kimga bir og'iz gap qilmasdan qurbonlikni bo'g'izla, satrashni chaqirib chechangni oldir" dedi. Payg'ambar alayhisalom sirtqa chiqdi, hech kim gap qilmasdan qurbonlikni bo'g'izlaydi, satrashni chaqirib chechini tushirdi. Buni ko'rgan sahobalar o'rinlaridan turishib qurbonlikni bo'g'izlaydi. Ba'zisi chechini tushirib qo'ydi. Texi ba'zisi ko'ngilning yerim bo'lganligidan urishib qolgan tas qoladi. Payg'ambar alayhisalomning qishiga Makkadan mu'min ayollar keldi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh taolo: "Ey mu'minlar, sizlarga mu'min ayollar hijrat qilib kelsa, ularni sinab ko'ringlar. Ularning iymonini Alloh obdan biladi. Agar ularni sinagandan keyin haqiqiy mu'min deb tanisanglar, ularni kofirlarga qaytarib bermanglar. Ular kofirlarga halol emas, kofirlarmi ularga halol emas. Kofir erlarning ularga bergan mahrini qaytarib beringlar. Ularning mahrlarini berib nikohinglar olsanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Kofir ayollarni amringlarda saqlamanglar" degan oyat nozil qilindi. Mumtahina surasi 10-oyatning bir qismi.
Ömer radhiyallahu anhu şu günü emirdeki iki müşrik ayolunu koyup birdi. Ondan ulardan birini Kureyş kafirlerinden Muaviye ibn Ebu Süfyan, yani birini Safvan ibn Umeyye xotulluq alıdı. Muaviye ibn Ebu Süfyan bu vaqtda tek Müslüman bolmagan idi. Ondan Peygamber aleyhisselam Medine'ye qaytib keldi. Keyin Quraysh qabilasidan Abu Besir ismli bir adam Müslüman bolup Peygamber aleyhisselamdan qishig'i keldi. Qurayshlar uni talab qilib ikki odam avatidi. Ular biz bilan qilishgan sulhga asosan keldik deydi. Peygamber aleyhisselam Abu Besirni o ikki odamga topshirib berdi. Ular uni ilib Madinadan chiqib Zulhalayfiga yetib kelganda dam ilishga tushib birlikda xo'rma yeyishga boshlaydi. Abu Besir ikkisining biriga ipalani Allohning nomiga qasamki sening bu qiliching haqiqatan bek yaxshi ekan deydi. Qilichning egisi uni qalbidan sug'urib, shundoq Allohning nomiga qasamki u bek yaxshi, men uni haqiqatan takror sinab ko'rdim deydi. Abu Besir menga ko'rsatgina, uni men ko'rib baqay deydi. Shuning bilan o qilichni unga berdi. Abu Besir qilichni qo'lga oldi-da uni chip tashlaydi. U shu yerda o'ldi. Yana bir odam qech Madinaga kelib oldi-da yugurgunicha masjidga kirdi. Uni ko'rgan Peygamber aleyhisselam bu haqiqatan bir qo'rqinchli ishni ko'ribdi deydi. O Peygamber aleyhisselamning qishig'iga kelib, Allohning nomiga qasamki, Hamrohim o'ldirildi, menmo o'ldirilgan tas qoldim deydi. Şu esnada Abu Besir kelib, Allohning payg'ambari, Allohning nomiga qasamki, Alloh sening va'dangni haqiqatan ishga oshirdi. Sen meni ularga qaytarib berding. Ondan Alloh taolo meni ulardan qutqizdi deydi. Payg'ambar alayhisalom uning onasiga voy, u urush o'tini tutashtiribdi. Keşke onun bilan bir odam bo'lsa deydi. Buni anlagan bu Abu Besir Peygamber aleyhisselamning o'zini yana ularga qaytarib berganligini bilib yetdi-da, Madinadan qochib chiqib dengiz sohiliga kelib, Abu Jandal ibn Suhaylmi kafirlarning qo'lidan qutulib Abu Besirga qo'shildi. Shuning bilan Qurayshlar ichida musulmon bo'lib qochib chiqqan har bir odam Abu Besirga qo'shilishga boshlab bir to'p jamoaga aylandi. Ular Qurayshning Shamga boradigan birer karvandan yo'lga chiqqanligini anglab qolsalar, uni oldin to'sib odamlarni o'ldirib, mol-mulkini elib ketdi. Shuning bilan Qurayshlar Payg'ambar alayhisalomga odam avatib, uningdan sen Allohning haq hurmati va aramizda tuqqanchilikni yuzini qilib, Abu Basirning odamlarining qishig' odam avatib, ulardan kim sening qishig'ing kelsa, uni omonlik erishadiganligini jakarligini deb talab qildi. Payg'ambar alayhisalom ularning bu talabini qabul qilib, Abu Basirning odamlariga odam avatdi. G'olib va buyuk Alloh bu vaqtda mundaq deydi. Allah ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi. Hamda ular ustidan g'alaba qilganinglardan keyin Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlar ularga qo'l silishinglardan to'sdi. Alloh qildigan ishonlarni ko'rib turg'uchidir degan oyatni jahiliyat davrining qiziqqonligini degan yergacha nozil qildi. Ularning qiziqqonligi shuningdan iboratki, ular payg'ambar alayhisalomning Allohning nomi bilan Allohning payg'ambari ekanligini e'tirof qilmagan, nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman degan so'zini ham e'tirof qilmagan va musulmonlarni Baytullohga kirishdan to'sgan edi. Imom Buxoriy tafsir babida Habib ibn Abu Sabitning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Abu Vaildan birer maslahat so'rab uning qishig'iga keldim. O biz Sifin degan yerda edik dedi. Noma'lum bir odam Allohning kitobiga chaqirilayotganlarni ko'rmadingmi dedi. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu ha ko'rdim, uningga ovoz qo'shishga men haqliqman dedi. Sahil ibn Hunayf yamonlikni o'zinglardan ko'ringlar. Men Hudaybiya kuni payg'ambar alayhisalom bilan mushriklar o'rtasida bo'lgan sulhini ko'rgan edim. Agar biz urushni afzal ko'rgan bo'lsak, albatta urushatdik. Umar roziyallohu anhu kelib, biz haq ustida, ular batil ustida emasmi? Bizning o'lgan odamlarimiz jannatda, ularning o'lgan odamlar do'zaxda emasmi? Deganda payg'ambar alayhisalom shundoq deganlaring o'rinliq degan. Umar yana undaqda nemishqa dinimizda paskashlikka yo'l qo'yib qaytib ketamiz. Allah aramizda haq bilan hukm qilmadimi deganda payg'ambar alayhisalom ey Xattabning o'g'li, men haqiqatan Allohning payg'ambariman. Alloh mening ishimni hargiz bekor qilib o'tmaydi degan. Umar achchig'ini bosolmagan holda qaytgan. U sabr qila olmay Abu Bakr roziyallohu anhu ning qishig'iga kelib, ey Abu Bakr, biz haq ustida, ular batil ustida emasmi degan. Abu Bakr Xattabning o'g'li, u haqiqatan Allohning payg'ambaridir. Alloh uning ishini hargiz bekor qilib o'tmaydi degan. Ondan Fatih surasi nozil bo'lgan dedi. İmam Ahmed Enes radhiyallohu anhudan
mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshlar payg'ambar alayhissalom bilan sulh tuzdi. Qurayshlar ichida Suhayl ibn Amr bor edi. Payg'ambar alayhissalom Ali roziyallohu anhuga sulhini nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman degan so'z bilan yozgan deganda Suhayl nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman degan so'zni bilmaymiz. Bizning bildiğimiz bo'yicha ey Alloh sening isming bilan boshlayman deb yozgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Allohning payg'ambari Muhammaddan deb yozgan deganda Suhayl agar biz sening Allohning payg'ambari ekanligingni bilgan bo'lsak albatta sana ergishitdik, shu ismingni va otangning ismini yozgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Abdullohning o'g'li Muhammaddan deb yozgan dedi. Ular payg'ambar alayhissalomga sizlardan bir odam murtad bo'lib kelsa, uni sizlarga qaytarib bermaymiz. Bizdan bir odam musulmon bo'lib sizlarning qishinglarga kelsa, uni bizga qaytarib bersizlar degan shartni qo'yishdi. Ali ey Allohning payg'ambari bunim yozimizmi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha bizdan bir odam ularning yoniga ketsa Alloh uni o'z rahmatidan yiroq qiladi dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hururiyaliklar xavorijlarning bir qismi Ali radhiyallohu anhuning qo'shinidan ayrilib chiqib olgan chaqda men ularga mundaq dedim. Hudaybiya kuni payg'ambar alayhissalom mushriklar bilan sulh qilgan edi. Payg'ambar alayhissalom Ali radhiyallohu anhuga ey Ali bu Allohning payg'ambari Muhammad sulh qilgan narsadir deb yozgan dedi. Qurayshlar agar biz sening Allohning payg'ambari ekanligingni bilgan bo'lsak, sen bilan urush qilmaydik dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Ali yozganingni o'chirgin. Ey Allah shak shubsizki mening sening payg'ambaring ekanligimni sen cho'qim bilasan va bu Abdullahning o'g'li Muhammad sulh qilgan narsadir deb yozgan dedi. Allohning nomi bilan qasamki Allohning payg'ambari albatta Alidan yaxshidir. Alining yozgani payg'ambar alayhissalom o'zi o'chirdi. Uning o xat o'chirishi uni payg'ambarlikdan o'chirib o'talmagan edi. Men payg'ambar alayhissalomning tutqan yo'lidan chiqib ketdim-mi? Abdullah ibn Abbas'ın bu sözünü anlayan xavarijlar dedi. İmam Ahmed ibn Abbas radhiyallohu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hudaybiya kuni payg'ambar alayhissalom 70 tugini qurbonlik qildi. Qurbonlikning ichida Abu Jahlning tugisi bor edi. O tuga Beytullohdan to'silgan chaqda xuddi ballarga tortishib, engrigan tugidek engrigan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah payg'ambariga haq ravishda haqiqiy rost tush ko'rsatdi. Ey Muhammad, sen va sahobalarning Xudo xolisa dushmandan amin bo'lgan. Ba'zinglar boshlaringlarni tushirgan va ba'zinglar qirqigan holda qo'rqmay cho'qib Masjidi Haramga kirsizlar. Allah söyleydiki, sizlar bilmaydigan paydını biladi. Allah bunundan burun sizlarga yaqin bir g'albini, ya'ni Xaybarning fatisini muyassar qildi. Allah haq dinni bütün dinlardan ustun qilish uchun payg'ambarini hidayat bilan va haq din bilan avatdi. Muhammad alayhissalomning Allohning payg'ambari ekanligiga guvohlik berishga Allah yetarlikdir. Sura Fatih 27-28 ayet to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning tushining rostligi to'g'risida. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan Makkaga berib, Baytullohni tavob qilib tush ko'rgan edi va sahobalariga tushini u Madinadagi chaqda bayon qilgan edi. Hudaybiya sulhi bo'lgan yili ular safarga chiqqan chaqda ko'pchilik bu tushning bu yil amal etadiganligiga shak qilmagan edi. Biroq sulhi masalasi yuz bergan va ular kelar yili umr qilishga qaytib kelish sharti bilan bu yil Madinaga qaytib ketgandan keyin ba'zi sahoba radhiyallohu anhumlarning ko'nglida u to'g'risida norozilik paydo bo'lgan edi. Texi Umar radhiyallohu anhu u to'g'riliq so'rab payg'ambar alayhissalomga aytgan so'zida bizning Baytullohga borganligimiz va uni tavob qilganligimizni aytmaganmidan degan. Payg'ambar alayhissalom uning javoban shundoq, biroq men sana Baytullohga bu yil cho'qim borsan deganmidim degan. Umar yo'q degan. Payg'ambar alayhissalom sen Baytullohga cho'qim borsan va uni tavob qilsan degan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Umar o'xshash javob bergan. Shuning uchun buyuk va yuksak Alloh mundaq deydi.
Allah Peyğəmbərə haq rəvişdə haqiqi rast tuş göstərdi. Ey Muhammed, sən və sahabilərin Xuda xalsa düşməndən əmin bolğan, bəzənlər başlarını düşürgən və bəzənlər qırğıgan halda qorxmay, çoxu Məscid-i Haramğa kirsizlər. Ular Məscid-i Haramğa kirgəndə onlardan çeçini düşürgənlərmi və qısqartqanlarmı var idi. İmam Buxari və Müslimnin rivayətində Peyğəmbər əleyhissalam çaşlarını düşürgənlərə Allah mərhəmət qılsın degan. Sahabelər ey Allahın peyğəmbəri çaşlarını qısqartqanlarmı degəndə Peyğəmbər əleyhissalam çaşlarını düşürgənlərə Allah mərhəmət qılsın. Sahabelər ey Allahın peyğəmbəri çaşlarını qısqartqanlarmı degan. Peyğəmbər əleyhissalam çaşlarını düşürgənlərə Allah mərhəmət qılsın degan. Sahabelər yana ey Allahın peyğəmbəri çaşlarını qısqartqanlarmı degan. Peyğəmbər əleyhissalam 3-cü yə 4-cü qitimdə çaşlarını qısqartqanlarmı Allah mərhəmət qılsın degan. Qorxmay, çoxu Məscid-i Haramğa kirsizlər. Allah bu ayətdə möminlərin Məscid-i Haramğa kirgən çağda qorxunuşdan əmin bolğanlığını və şəhərə orlaşqan çağda heç xəvflə bolmaydığanlığını, onlardan heç kimdən qorxmaydığanlığını bildirdi. Bu iş Hicrinin 7-ci ili Zulqa'da ayında İslam kalenderi boyunca 11-ci ay qaza ömrə qılğanda əməlgə aşqan idi. Peyğəmbər əleyhissalam sülhüdən keyin Hudeybiyyədən Zulqa'da ayında Mədinəyə qayıtdı. Mədinədə Zülhəccə və Muharrem 12-ci və 1-ci aylarını ötküzüb Səfər ayında 2-ci ay Xeybərini fəth qılğılı çıxdı. Allah Taala onlara Xeybərinin bəzi qismini uruş bilən, bəzi qismini sülhü bilən fəth qilish şərəfini ata qıldı. Xeybər çoğ bir rayon olub, kən ketken xormuzarlıq və ekinzarlıq idi. Peyğəmbər əleyhissalam Xeybərinin Yahudilərini Xeybərdən çıxan məhsulatının yerimini berişmədliyi işlətdi. Xeybər zəminini yalğız Hudeybiyyəyə çıxanlarla təqsim qılıb verdi. Bu təqsimatlarga onlardan başqa heç kim erişəlmədi. Faqat Həbəşistandan gələn Cəfər ibn Əbu Talib və onun həmrahları, həm Əbu Musa Əş'əri və onun həmrahları radiyallahu anhum qatarlıqlardan bir adam qalmay bu təqsimatga erişdi. İbn Zeyd'in aytishicha faqat Abu Dujana Sammak ibn Xarişə bu təqsimatqa hazır bo'lmagan. Bu vaqtda öz o'rnida təfsili to'xtalib o'tildi. Ondan Peyğəmbər əleyhissalam Xeybərdən Mədinəyə qayıtıb keldi. Hicrinin 7-ci ili Zulqa'da kirişigə Peyğəmbər əleyhissalam və Hudeybiyyəyə çıxan sahabelər ömrə qilish üçün Məkkəyə qarab yola çıxdı. Bu Zulhuleyfiyyədə ihram bağlıdır. Özü bilən qurbanlıq malını bililib mağdı. Aytilishicha o 60 tane qurbanlıq tөгilib mağan işkən. Peyğəmbər əleyhissalam təlbiyə etib mağdı. Onun sahabeləri təlbiyə etqan halda yürüb getdi. Peyğəmbər əleyhissalam Za'ran ötüşməsiyə yaxınlaşqan çağda Muhammed ibn Musliməni qurallanğan atlıq adamlar bilən aldırmaşqa əvətdi. Müşriklər onu görgən çağda qatlı qorxub çöküb getişdi. Ular Peyğəmbər əleyhissalam qarşı uruşqa kepdi. O öz bilən bizdən oturmuz ki 10 yıl uğraşmayımız degen əhdini buzdu da güman qılğan idi. Ular bu əhvaldan bütün Məkkə əhliga xəbər qıldı. Peyğəmbər əleyhissalam yetib gəlib hərəmnin bəlgələri görünüb turduğan joy Zahran ötüşməsiga düşdü. Oqya, oq, neyz qatarlıq qurallarını Ya'cəc qəbiləsiga əvətib Qureyşlər bilən şərtləşkənidək qalablanğan qilishləri bilənlə Məkkəyə qarab yürüb getdi. Bu Məkkədən 8 mil yiroqlikdagi bir joyning ismi. Peyğəmbər əleyhissalam yolda ketayotgan çağda Qureyşlər onun aldığa Mikraz ibn Hafisni əvətdi. O Muhammed senin əhdini buzduğanlığını bilməbdiq dedi. Peyğəmbər əleyhissalam bu nima gap dedi. O bizdən yenimizə oqya və neyz qatarlı quralları bilən kimsən dedi. Peyğəmbər əleyhissalam undaq emas, biz qurallarını həqiqətən Ya'cəc qəbiləsiga əvətdik dedi. O müşündaq işin bilən seni yaxşı və vəfadar da tanıb keldik dedi. Məkkədəki kafirlərin başlıqları qattiq açıqlanğandan Peyğəmbər əleyhissalam və onun sahabelərini görməslik üçün Məkkədən çıxıb getdi. Qalğan ayol və balalar qatarlıq Məkkə əhalisi bu yollarda, ögüzlərdə Peyğəmbər əleyhissalamğa və onun sahabelərinə qarab oturuşdu. Peyğəmbər əleyhissalam Məkkəyə kirib gəldi. Onun sahabelər təlbiyə etqan halda onun aldırmağa etdi. Qurbanlıqni Zutuva degan yerdə əvətdi. Peyğəmbər əleyhissalam Hudeybiyə günü minib alğan Qəsva ismli tüksini yeni minib alğan idi.
Abdullah ibn Ravaha Ansari Allah'ın peygamberinin tövgüsünün noktasından tutup onu yitilep tövendeki beytini okuğaç mağvatatdı. Allah namıdan kılıman qasam, onun dinidan başka din yok dep. Allah'ın namıdan kılıman qasam, Muhammed Allah'ın peygamberi dep. Kapırlar püştini koyuvet bizge, çapımız sizlerini Rab emri bilen. Şu delilde kılgan uruş heyvimizden, dost ayrılgan kuşmu ürküp kaçkan hem. Rabbimiz aytdi şundaq sözünü Kur'an'da, peygambere yetkizgen din ahkamı da, bayan kıldı ali ölüm şehitlik dep, bida kıldım cinimni men Rabbim yolunda. İmam Ahmed İbn Abbas radıyallahu anhumanın mundaq degenlikini rivayet kıldı. Peygamber aleyhisselam ve onun sahabeleri Mekke'ye gidip keldi. Ularning tinini Medine'den ular duchar bolgan qizitma ve u yerdagi nachar muhit ajizlashtirib etgan edi. Müşrikler öz adamlariga sizlarga Medine'dan qizitmasa ve u yerdagi nachar muhit ajizlashtirib etgan bir qavm keldi degan edi. Müşrikler Hajarul Aswadga udul kelgan tarafda o'ltirgan edi. Allah Taala Peygamber aleyhisselamni müşriklarning deganlaridan xabardor qildi. Şunun bilen Peygamber aleyhisselam sahabelerine özlerinin cesaretini müşrikler körsüz koyuş için 3 qetimna tavapda yugurishga buyurdu. Ular Beytullah'ni 3 qetim yugurib aylandı. Peygamber aleyhisselam sahabelerini müşrikler körelmeydigan joy 2 rukunning aralığında yugurmay menishga buyurdu. Peygamber aleyhisselam ularga mehr shafqat qilganlikdan 7 qetimning hammasida ularni yugurishga buyurmadi. Buni ko'rgan mushriklar sizlarning qism ajizlashtirib etgan kishilar deganlar ana shularmi? Ular eng jasoratli odamlarkan deyishdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari radhiyallohu anhumlar Zulqa'da oyining 4-kuni deganda Makkaga yetib keldi. Müşrikler öz adamlarıyla sizlerge Medine'nin qizitmasi ajizlashtirib etgan adamlar keldi dedi. Peygamber aleyhisselam ularni 3 qetim yugurib aylanishga buyurdi. U faqat ularga mehr shafqat qilganlik uchun ularni 7 qetimning hammasi yugurishga buyurdi. İmam Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumanın yana mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber aleyhisselam aman esenlik berilgan yili Mekke'ga kelgan chaqda mushriklarga kuchini ko'rsatdi. Üçün sahabelarni tavaf jarayonida yugurishga buyurdi. Mushriklar bo'lsa qo'yqan tarafda edi. İmam Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber aleyhisselam mushriklarga kuchini ko'rsatib qo'yish uchun Beytullahni va Safo bilan Marva orasini rastla yugurib aylangan. İmam Buxoriy Ibn Umar radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber aleyhisselam umre qilish uchun yo'lga chiqdi. Quraysh kafirlari uni Beytullahga kirishdan to'sdi. Shundan bilan u Hudaybiyat qurbonligini qilib chechin tushirdi va mushriklar bilan qilishlaridan boshqa hech qanday qurol ko'tarmaslik va Mekkada mushriklar turishga ruxsat qilgan vaqtdan ortiq turmaslik sharti bilan kelar yili umre qilishga sulh tuzdi. Shunda qilib Peygamber aleyhisselam kelarki yili umre qildi. U Mekkaga ular bilan sulhlashgan bo'yicha kirdi. O Mekke'de 3 gün turgandan keyin ular onu chiqib ketishga buyurdi. Shun bilan Peygamber aleyhisselam Mekke'den chiqib ketdi. Allah sulhdagi sizlar bilmaydigan foydani biladi. Allah bundan burun sizlarga yaqin bir g'albini, ya'ni Xaybarning fatisini muyassar qildi. Yangi g'olib va buyuk Allah sizlarning Mekke'ga kirmay qaytishinglarda va Mekke'ga kelar yil kirishinglarda sizlar bilmaydigan yaxshilik va manfaatlarning borligini biladi. Allah bundan burun sizlarga yaqin bir qalbini, ya'ni Xaybarning fatisini muyassar qildi. Ya'ni Peygamber aleyhisselamning tushida sizlarga va'da qilgan bo'yicha Mekkaga kirishinglardan ilgari Allah sizlar bilan dushmanlar bo'lgan mushriklar o'ttirisida barliqqa kelgan sulhdan iborat yaqin qalbini muyassar qildi. Musulmonlarning butun olam ustidan g'alaba qilganligiga berilgan bishorat to'g'risida. Büyük ve yüksek Allah Peygamber aleyhisselamның düşmanını üstüdün ve yeryüzündeki başka insanlar üstüdün g'alaba qilganligi bilan müminlerge xushxabar berib mundaq deydi. Allah haq dinni bütün dinlerden üstün qilish uchun Peygamberini hidayet bilan ve haq din bilan avatdi. Yani Allah Taala haq dinni Arap bolsun yoki g'ayri Arap bolsun samaviy din egilleri
bo'lsin yoki mushrik bo'lsin, butun dinlar ustidan g'alaba qildirish uchun payg'ambar alayhissalomni foydali ilm va yaxshi amal bilan payg'ambar qilib avatdi. Shak shubsizki, shariat ikki narsani o'z ichiga oladi. Biri ilm, yana biri amal. Shar'iy ilm to'g'ri ilmdir. Shar'iy amal Alloh taolaning dargohida qabul qilindi. Shariat xabarlari haqdir. Shariat talablari adildir. Muhammad alayhissalomning Allohning payg'ambari ekanligiga guvohlik berishga Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh uning yordamchisidir. Bismillahirrohmanirrohim. Muhammad Allohning rasulidir. Uning bilan birga bo'lgan mu'minlar kuffarlarga qattiqdir. O'zaro kuyimchandir. Ularni ruku qilgan, sajda qilgan holda ko'rsin. Ular Allohning fazilini va roziligini tilaydi. Ularning yuzlarida sajdaning asaridan nishonlari bor. Ana shu ularning Tavrotdagi sifatidir. Ularning Injildagi sifati bo'lsa, ular shoh chiqargan, kuchlanib cho'ngaygan, ondan o'z qo'li bilan o'rturgan. Boluqligi va ko'rkam ko'rinishi bilan dehqonlarni mamnun qilgan bir ziroatga o'xshaydi. Mu'minlarni bunday ziroatga o'xshatish kuffarlarni xafa qilish uchundir. Alloh ularning ichidan iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga mag'firat va katta ajr va'da qildi. Sura Fatih 29-oyat to'g'risida. Mu'minlarning sifatlari to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomning shak shubhasiz Alloh taolaning haq payg'ambari ekanligini xabar qilib mundaq deydi. Muhammad Allohning rasulidir. Ya'ni u barliq go'zal sifatlarni o'zlashtiruvchidir. Ondan Alloh taolo uning sahobalari raziyallohu anhumlarni go'zal madiyalar bilan maqtab mundaq deydi. Uning bilan birga bo'lgan mu'minlar kuffarlarga qattiqdir. O'zaro kuyimchandir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan. Alloh uning o'rniga Alloh ularni do'st tutadigan. Ularmi Allohni do'st tutadigan. Mu'minlarga kuyindigan, kafirlarga shafqatsiz, Allohning yo'lida jihad qildigan va malomat qiluvchining malomatidan qo'rqmaydigan bir qavmni keltirdi. Maida surasi 54-oyatning bir qismi. Kafirlarga qattiq qo'l va qo'pol bo'lish, mu'minlarga kuyimchan va mehribon bo'lish, kafirlarning oldida g'azablangan va qapoqni turgan holda turish, mu'min qarindishining oldida ochiq chiroy kulgan holda turish. Mana bu mu'minlarda bo'lishga tegishli sifatlardir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: "Ey mu'minlar, sizlar o'zingizlarga yaqin joydagi kafirlar bilan urush qilinglar. Sizlarga xatar bo'lmasligi uchun oldi bilan atrofinglardagi kuffarlarni ujuqtiringlar. Sizlarni ular qattiq his qilsin. Ya'ni urush ustida ularga qattiq qo'l bo'linglar. Ularga ichinglar og'rimasin." Tavba surasi 123-oyatning bir qismi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mu'minlar o'zaro do'stlashish va kuyinishda bir tanga o'xshaydi. Agar u tanga og'riq yetsa, butun tan qizish va uyqusizlik bilan beorom bo'ladi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mu'min uchun bir-biriga kirishib ketgan bir binoga o'xshaydi. Payg'ambar alayhissalom bu hadisni so'zlaganda barmoqlarini kirishtirib turib so'z tushuntirgan. Ularni ruku qilgan, sajda qilgan holda ko'rsan. Ular Allohning fazilini va roziligini tilaydi. Alloh ularni yaxshi amalni ko'p qilganligi, eng yaxshi amal bo'lgan namozni ko'p o'qiydiganligi bilan sifatladi. Alloh taolo ularni namoz va yaxshi amallarni g'olib va buyuk Alloh taolo uchun ixlos bilan ado qildiganligi, Alloh taolaning dargohidagi ularga tayyorlangan keng rizqdan iborat g'olib va buyuk Alloh taolaning fazilini o'z ichiga olgan katta savob bilan sifatladi. Allohning roziligining eng katta ne'mat ekanligi haqida buyuk va yuksak Alloh taolo mundaq degan: "Ular erishadigan Allohning roziligi jannat ne'matlarining hammasidan kattadir. Ularning yuzlarida sajdaning asaridan nishonlar bor." Mujohid va bir qancha kishi ularning yuzlarida Allohdan aymanish va kichik fe'llik alomatlari ko'riladi dedi. Ba'zi tafsirshunoslar haqiqatan yaxshilik qiluvchining qalbi nurliq, yuzi yorug', rizqi mo'l bo'ladi, uning qarta kishilarning dillarida muhabbat paydo bo'ladi dedi. Mu'minlarning xalifasi Osmon raziyallohu anhu mundaq deydi: "Bir odam ko'nglida biror sirni yoshirsa, Alloh taolo uning yuzidagi alomatlar, gap so'zidagi izishlar orqali oshkorlaydi.
İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki yaxshi yo'l, ya'ni birovning qilgan yaxshi ish izlari, yaqinlik chiroy va iqtisodchanlik payg'ambarlikning 25 parchasidan biridir. Bu hadisni İmam Abu Davud rivoyat qilgan. Sahaba radhiyallohu anhumlarning niyatlari xolis, amallari yaxshi edi. Ularga qaraganda har qanday kishi ularning yaxshi ish izlaridan hayron qoladi. İmam Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Mening anglashimcha, xristianlar Shamni fath qilgan. Sahaba radhiyallohu anhumlarni ko'rgan chaqda Allohning nomi bilan qasamki, o odamlar bizga sifatlari yetib kelgan havariyalar İsa alayhissalomning agashkuchlaridan albatta yaxshi ekan" degan. Ular bu vaqtda to'lim rost aytgan. Bu ummat ilgirki kitoblarda haqiqatan katta sifatlar bilan sifatlangan. Ularning ichidan eng kattasi va avvizli Payg'ambar alayhissalomning sahobalaridir. Buyuk va yuksak Alloh ilgari nazil qilgan kitoblarda ummatdan ummatga qoldirilgan xabarlarda ularning yaxshi sifatlarini bayon qilgan. Shuning uchun Alloh taolo bu yerda mundaq deydi: "Ana shu ularning Tavratdagi sifatidir. Ularning Injildagi sifati bo'lsa, ular shaq chiqargan, kuchlanib cho'ngaygan, ya'ni yashar hitilgan, ondan o'z qo'l bilan o'rib turgan, buluqligi va ko'rkam ko'rinishi bilan dehqonlarni mamnun qilgan bir ziroatga o'xshaydi." Shunaqla payg'ambar alayhissalom sahobalari payg'ambar alayhissalomni qo'llab quvvatladi va unga yordam qildi. Ularning payg'ambar alayhissalom bilan birga bo'lishi xuddi ziroatlarning uni g'ollatadigan shoxlariga o'xshaydi. Mu'minlarni mundaq ziroatga o'xshatish kuffarlarni xafa qilish uchundir. İmam Malikning bir rivoyatida u bu oyatdan sahaba radhiyallohu anhumlarga dushmanlik bilan qaraydigan Rafizlarning Shia mazhabining bir firqasi kafirligiga hukm chiqargan. Chunki ular sahobalarga qattiq dushmanlik bilan qaraydi. Kimki sahaba radhiyallohu anhumlarga dushmanlik bilan qarsa, bu oyatning dalili bilan kafir bo'ladi. İmam Malikning bu hukmga bir turkum olimlar Allah ulardan razı bo'lsin qo'shildi. Sahaba radhiyallohu anhumlarning fazilati va o'zlarini ular bilan teng hisoblab, ularning martabasini kamsitishni cheklash haqida nurg'un hadislar bayon qilindi. Alloh taolaning ularni maqtaganligi va ulardan razı bo'lganligi ularning martabasining yuqori ekanligiga yetarli dalildir. Alloh ularning ichidan iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning gunohlari uchun mag'firat va katta ajr va'da qildi. Ya'ni katta savob va esli rizq va'da qildi. Allohning va'dasi haqdir va rostdir. Alloh taolo va'dasiga xiloflik qilmaydi va uni o'zgartmaydi. Sahaba radhiyallohu anhumlarning izidan mangan har qanday kishi ularning hukmida bo'ladi. Fazilat yaxshi ishlarni oldida qilish va kamolatga yetish jihatlarida bu ummatdan hech kim ularga yetolmaydi. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin va ularni rozi qilsin. Firdavs jannatlarida ularning qarorgohi qilsin. Alloh taolo haqiqatan shunday qildi. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahabalarimni tillamanglar. Mening jinim ilki bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, agar sizlardan biringlar Uhud tog'idek oltin sarf qilsa, ulardan birining bir mud, ya'ni qadimki o'lcham birlik bu taxminan 675 gramga teng sarf qilgan narsaning yarimiga teng kelmaydi. Shuning bilan Fatih surasining tafsiri tugdi. Jimi hamdu sano va madiya Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Hujurat surasi Madinada nazil bo'lgan 18 oyat. Nayt shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ey mu'minlar, sizlar Allohning va Allohning payg'ambarining oldida hech qanday bir ishni va so'zni old bilan qilmanglar. Allohdan qo'rqinglar. Alloh haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir. Niyatinglarni va ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Ey mu'minlar, Rasulullohga so'z qilgan chig'inglarda ovozinglarni payg'ambarning ovozidan yuqori qilmanglar. Sizlar bir-biringlar bilan tovlab yuqori ovozda so'zlashganda payg'ambarga tovlab yuqori ovozda so'z qilmanglar. Unda qilsanglar, o'zlaringlar tuymasdan qilgan yaxshi amallaringlar bekor bo'lib ketadi. Shubsizki Rasulullohning yonida past ovozda gap qilganlarning dillarini Alloh taqvo uchun sinagan
ular mag'firatga va katta savobga, ya'ni jannatga erishadi. Sura Hujurat 1-2-3 oyat to'g'risida. Allohning va uning payg'ambarining oldida aldirang'ulik qilishdan to'sish, Allohning payg'ambarini hurmatlashga va uningga adablik holda muomala qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlar orqali mo'min bandalariga ularning payg'ambar alayhissalomga cho'nqur hurmat va ehtirom bildirgan, uni azizlagan va qadrlagan holda muomala qilishi haqida adab o'rgatib mundaq deydi: Ey müminler, sizler Allah'ның ve Allah'ның peygamberining oldida hech qanday bir ishni va so'zni oldi bilan qilmanglar. Ya'ni ishlarni va so'zlarni aldirang'ulik qilib, uningdan burun qilib salmanglar. Hamma ishlarni uningga agishib qilinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida sizler Qur'onga va sunnatga xilof so'zlarni qilmanglar oyat deganligini rivoyat qildi. Qatada bizga aytilishicha, odamlar agar mavu ishlarda oyat nozil qilingan bo'lsa-kan, agar mavu ishlar bo'lgan bo'lsa ekan deyishgan. Shuning bilan Alloh taolo ularning bu qilmishlarini yoqtirmay, yuqoridagi oyatni nozil qildi. Allohdan qo'rqinglar, ya'ni Alloh sizlarni amr qilgan ishda taqvodorlik qilinglar. Alloh haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, niyatinglarni va ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Ey müminler, Resulullah'a söz qilgan çığınlarda avazanlarını pes. Avazanlarını Resulullah'a söz qilgan çağınlarda avazanlarını peygamberinin avazından yuqori qilmanglar. Bu öğütülgen edep ahlakның ikkinchisidir. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarga payg'ambar alayhissalomning oldida uning ovozini yuqori ko'tarmaslik haqida tarbiya qildi. Rivoyat qilinishicha bu oyat Abu Bakr bilan Umar roziyallohu anhu haqida nozil bo'lgan. Imom Buxoriy Abu Mulaykaning mundaq deganligini rivoyat qildi. İki yaxshi adam, ya'ni Abu Bakr bilan Umar roziyallohu anhuma halok bo'lib tas qolgan. Chunki payg'ambar alayhissalom qishig'a Bani Tamim qabilasidan bir guruh uloqliq kishilar kelgan chaqda u ikkisi uning qishida ovozlarini yuqori ko'tarib so'zlashgan. O ikkisining biri Bani Mujahshining qarindishi Aqra ibn Habisani amirlikka ko'rsatsa, yana biri boshqa bir odamni ko'rsatgan. Shuning bilan Abu Bakr roziyallohu anhu Umar roziyallohu anhuga sen davomli men qarshi ish qilsan degan. Umar roziyallohu anhu men sen qarshi ish qilmadim degan. Shundoq deyishganda ularning ovozlari yuqori chiqib ketgan. Shuning bilan Alloh taolo ey mu'minlar, Rasulullohga so'z qilgan chig'inglarda ovozinglarni payg'ambarning ovozidan yuqori qilmanglar. Sizlar bir-biringlar bilan to'g'lab yuqori ovozda so'zlashgandek payg'ambarga to'g'lab yuqori ovozda so'z qilmanglar. Unda qilsanglar o'zlaringlar tuymasdan qilgan yaxshi amallaringlar bekor bo'lib ketadi degan oyat nozil qilingan. İbn Zubayr radhiyallohu anhuma bu oyat nozil bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom Umar radhiyallohu anhuning nima deganligini so'ramoqcha, u payg'ambar alayhissalom anglog'idek unlik ovozda so'z qilmaydi degan. Bu ya'ni İbn Zubayr cho'ng dadasi Abu Bakr radhiyallohu anhu haqida bir narsa demagan. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Abu Mulaykining yana bir rivoyatda mundaq deganligini bayon qilgan. Yani Bani Tamim qabilasidan bir guruh uloqliq kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomga Qaqoi ibn Ma'badni ularga amr qilgan deganda Umar radhiyallohu anhu Aqra ibn Habisani amr qilgan degan. Imom Buxoriy Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Sabit ibn Qays radhiyallohu anhuni bir qancha kun ko'rmaganligi uchun surishti qildi. Bir odam ey Allohning payg'ambari, men sana uning xabarini olib kelay dedi. Ondan uning uyiga keldi. Sabit uyda beshini sangalatgan holda turadi. U odam uningga "Nim bo'ldi?" dedi. O javoban "Yomon ish yuz berdi" dedi. Aslida u ovozini payg'ambar alayhissalomning ovozidan yuqori ko'tarib gap qilgan bo'lganligi uchun mening amalim bekor bo'lib ketdi, men do'zax ahlidan bo'lib qoldim deb o'ylab, shundoq tushkulishib ketgan edi.
U adam Peygamber aleyhisselam qışığa kelib, Sabitning aytqanlarini onunğa sözlep berdi. Keyin u adam Sabitning qışığa qattiq xush xabar bilan qaytib bardi. Peygamber aleyhisselam onunğa sen Sabitning yine berib, onunğa şek şübhisizki sen dozaq ahlidan emassan, balki sen çoqum cennet ahlidansan degan edi. İmam Ahmed Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat, ya'ni ey mu'minlar, Resulullah'a söz qilgan chig'inglarda ovozinglarni payg'ambarning ovozini yuqori qilmanglar. Sizlar bir-biringlar bilan tovlab yuqori ovozda so'zlashganda dek payg'ambarga tovlab yuqori ovozda so'z qilmanglar. Undaq qilsanglar, o'zlaringlar tuymasdan qilgan yaxshi amallaringlar bekor bo'lib ketadi degan oyat nozil bo'lgan. Mezgillarda Sabit ibn Qays yuqori ovozda gap qildigan odam edi. U payg'ambar alayhissalomga ovozini ko'tarib so'zlagan kishi men edim, men do'zax ahlidan bo'lib qoldim, yaxshi amalim bekor bo'lib ketdi dedi. U oilasida bir qancha kun qayg'urgan holda o'ltirib qoldi. Payg'ambar alayhissalom uni surishti qildi. Ba'zi odamlar uning uyiga bordi va uningga sog'nim bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom seni surishti qilyotdi dedi. O payg'ambar alayhissalomga ovozini ko'tarib so'zlagan kishi men edim, men uningga yuqori ovozda to'g'lab so'zlaydim. Ammo yaxshi amalim bekor bo'lib ketdi, men do'zax ahlidan bo'lib qoldim dedi. Ular payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, Sabitning aytqanlarini yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom yo'q, balki u jannat ahlidandir dedi. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz Sabitning aramizda hayot yurganligini ko'rdik. Biz onun cennet ahli ekanligini biletdik. Yamama urush bo'lgan kuni aramizdagi ba'zi ishlar reallik aylandı. Urushqa Sabit ibn Qaysmi kelgan edi. O xushpuroq chechilgan kepellikin kiydi. Andin do'stlaringlarni qon to'kishga majburlashinglar nima degan yomon dedi. Da ular bilan taki shahid bo'lguncha jang qildi. Allah onundan razı bo'lsin. Allah Taala müminlarni payg'ambar alayhissalomga xuddi ular bir-biriga yuqori ovozda to'lib so'zlagandek so'zlashdan to'sdi. Aksiya onunğa temkinlik, ehtiram ve hürmet bilen söz qilish kerak. Allah Taala mundaq deydi: sizlar bir-biringlar bilan to'g'lab yuqori ovozda so'zlashganda payg'ambarga to'g'lab yuqori ovozda so'z qilmanglar. Allah Taala bu vaqtda yana mundaq deydi: ey mu'minlar, payg'ambarni sizlar bir-biringlarni chaqirgandek chaqirmanglar. Nur surasi 63-oyatdan bir qismi. Undaq qilsanglar, o'zlaringlar tuymasdan qilgan yaxshi amallaringlar bekor bo'lib ketadi. Ya'ni biz sizlarni payg'ambarning qishida yuqori ovozda so'z qilishdan faqat payg'ambarning ochiqlanishi, payg'ambar ochiqlanganligi uchun Alloh taolaning ochiqlanishi, Alloh taolo payg'ambarini ochiqlantirgan kishining amalini bekor qilib o'tishi va u kishining buni bilmay qilishidan qo'rqqanligi uchun to'sdiq. İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda undaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki bir odam Alloh taolaning roziligi uchun biror so'zni og'zidan parvosizla chiqarib soladi. Da shu so'zning savobi bilan u odam jannatga yeziladi. Bir odam Alloh taolaning g'azablantiradigan biror so'zni parvosizla chiqarib soladi da u so'zning jazosi bilan u odam osmon zaminning orasidan yiroq bo'lgan do'zaxga yiqiladi. Alloh taolo bandalarini payg'ambarning qishida töven ovozda so'z qilishga tavsiya qilib va uningga rag'batlantirib mundaq deydi: shubsizki Rasulullohning yonida past ovozda gap qilganlarning dillarini Alloh taqvo uchun sinagan, ya'ni ularning dillarini taqvolik uchun xolis qilgan va taqvolikning makoni qilgan. Ular mag'firatga va katta savobga, ya'ni jannatga erishadi. Imom Ahmad Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Ömer radhiyallohu anhuga ey mu'minlarning xalifasi, gunohni xohlamaydigan va gunohni qilmaydigan odam afzalmi yoki gunoh qilishni xohlagan biroq uni amalda qilmaydigan odam afzalmi deb xat yozilgan. Shuning bilan Ömer radhiyallohu anhu shak shubsizki gunoh qilishni xohlagan biroq uni amalda qilmaganlar afzaldir. Ana shunday qilganlarning dillarini Alloh taqvo uchun sinagan. Ular mag'firatga va katta savobga, ya'ni jannatga erishadi deb javob yozgan. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki seni hujurlar, ya'ni pak ayollaringning turalg'i joylari orqasidan tovlaydiganlarning to'lisi aqlsiz kishilardir. Sen ularning oldiga chiqqaningga qadar ular sabr qilib tursa, ular uchun albatta yaxshi bo'ladi. Allah nihayeti mağfiret kılıcıdır, nihayeti mehribandыр.
Sura Hujurat 4-5 ayet to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomni hujurlarning orqasidan tovlaydigan kishini ayblash to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni uning ayollarining o'ylari bo'lgan hujurlarning orqasidan tovlaydiganlarni ayblab mundoq deydi. Shubhisizki seni hujurlar, ya'ni odatda qaloq arablar shundoq qiladi. Ya'ni pak ayollarining turalg'i joylari orqasidan tovlaydiganlarning to'lisi aqlsiz kishilardir. Odatda qaloq arablar shundoq qiladi. Alloh taolo ularni adabli bo'lishga tavsiya qilib mundoq deydi. Sen ularning oldiga chiqqaniga qadar ular sabr qilib tursa, ular uchun albatta yaxshi bo'ladi. Ya'ni uningda ular uchun dunyo va oxiratda albatta yaxshilik va manfaat bor edi. Alloh taolo ularni Allohga qaytishga va tavba qilishga chaqirib mundoq deydi. Allah nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir. Aytilishicha bu oyat Aqra ibn Habis Tamimi radhiyallohu anhu haqida nozil qilingan. Imom Ahmad Aqra ibn Habis radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, u payg'ambar alayhissalomni hujurlarning orqasidan tovlab, "Ey Muhammad" degan. Yana bir rivoyatda "Ey Allohning elchisi" degan. Payg'ambar alayhissalom unga javob bermagan. Shuning bilan u "Ey Allohning payg'ambari, haqiqatan mening maqtishim albatta chiroylidir, ayblishim albatta qabihdir" deganda, payg'ambar alayhissalom g'olib va buyuk Alloh shunday qildigan odamlarni albatta aybladi degan javobni qaytargan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, agar sizlarga bir fosiq odam bir xabar elib kelsa, ishning haqiqatini bilmasdan biror qavmni ranjitib qo'yib, qilmishinglarga pushaymon qilib qolmasliklaringlar uchun u xabarni aniqlab ko'ringlar. Bilinglarki, ichinglarda Rasululloh, ya'ni Allohning payg'ambari bor. Agar u nurg'un ishlarda sizlarga itoat qiladigan bo'lsa, cho'qim qiyin ahvolda qoladinglar. Lekin Alloh sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Sizlarga pisqni, kufrini va gunohni yomon ko'rsatdi. Ana shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Hujurat 6-7-8 oyat to'g'risida. Agar bir fosiq odam bir xabarni elib kelsa, u xabarning haqiqatini aniqlab ko'rishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda fosiq odam elib kelgan xabarni aniqlab ko'rishga buyurdi. Shunda qilganda uning so'zi bilan hukm qilib, shu ishning o'zida yolg'onchi yoki xatolashuvchi bo'lib qilishdan, uning so'zi bilan hukm qilgan kishining uning orqasidan agashgan odam bo'lib qilishidan saqlangan bo'ladi. Alloh taolo haqiqatan buzg'unchilarning yo'liga agishib qilishdan to'sdi. Mushu jihatdan bir qism ulamolar shaxsiyati aniq bo'lmagan noma'lum kishining rivoyatini uning rivoyatda fosiqlik qilish ehtimoli bo'lganligi uchun qabul qilishni rad qilgan. Bu oyatning nozil bo'lish sababi haqidagi qissada nurg'un rivoyatlar bayon qilingan bo'lib, uningdan eng yaxshi rivoyat İmam Ahmedning Bani Mustalaq qabilasining boshlig'i mu'minlarning onasi Juvayriya radhiyallohu anhuning otasi Haris Abu Zirardan qilgan rivoyatdir. Haris Abu Zirar radhiyallohu anhu mundoq degan: bir kuni payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldim. U meni islomga da'vat qildi. Men islomga kirdim va uning payg'ambarligini tasdiq qildim. U meni zakot berishga da'vat qildi. Men zakot berishni qabul qildim va ey Allohning payg'ambari, men qavmimga qaytib berib ularni islomga kirishga, zakotni ado qilishga chaqiraman. Kim meni chaqiriqimni qabul qilsa, uning zakotini yig'aman. Ey Allohning payg'ambari, men yiqqan zakotni san elib kelish uchun falon vaqtda men bir elchi avatgan dedi. Haris da'vatini qabul qilganlardan zakotni yiqqan. Payg'ambar alayhissalom uningga elchi avatishga belgilagan vaqt yetib kelgan chaqda deyishgan elchi Harisning qishig'iga kelmagan. Haris cho'qim Alloh taolo va uning payg'ambari g'azablangan bir ish yuz berdi deb o'ylab, qavmning cho'nglarini chaqirib ularga payg'ambar alayhissalom men yiqqan zakotni elib ketish uchun elchisini avatishga vaqt to'xtatib bergan edi. Payg'ambar alayhissalom va'da xilof qilmaydi. Uning elchisini avatmaslikda cho'qim ochiqlangan bir ish bor deb qarayman. Yuringlar. Biz birlikda payg'ambar alayhissalomning qishig'iga boraylik dedi. Aslida payg'ambar alayhissalom belgilangan vaqtda Valid ibn Uqbani Harisning qishig'iga u yiqqan zakotni elib kelish uchun avatgan edi. Valid yo'liga yurib ketdi. U yerim yo'lga yetib borgan chaqda o'zicha qo'rqib qolib orqaga yondi.
Udul Peygamber aleyhisselam kışık kelib, "Ey Allah'ın peygamberi, Haris zakatını bana vermedi ve meni öldürmekçi boldu" dedi. Peygamber aleyhisselam gazaplendi. O Haris radıyallahu anh'a karşı qo'shin avatdi. Haris odamlar bilan yetib keldi. Qo'shin yo'lga chiqib, Madinadan ayrilib turishiga Haris uchirdi. Ular bu Haris deyishdi. Haris ularga yaqinlashgan chaqda ular kimga qarshi avatildinglar dedi. Ular sana dedi. Haris nemishqa dedi. Ular Payg'ambar alayhissalom sana Valid ibn Uqbani avatgan edi. Uning aytishicha sen uningga zakatni bermabsan, texi uni o'ltirmoqchi bo'libsan dedi. Haris radhiyallohu anhu yo'q, Muhammadni haq payg'ambar qilib avatgan zot bilan qasamki, men Validni faqat ko'rmadim. O mening qishimga kelmadi dedi. Haris radhiyallohu Rasulullohning qishiga kirgan chaqda payg'ambar alayhissalom uningga zakatni bermay elchimni o'ltirmoqchi bo'ldingmi dedi. U yo'q, seni haq payg'ambar qilib avatgan zot Alloh bilan qasamki, men uni ko'rmadim. O mening qishimga kelmadi. Men faqat sening elching kelmaganligi uchun Alloh taolo va uning payg'ambarini g'azablantirgan bir ishning bo'lib qilishidan qo'rqib bu tarafga yo'l oldim dedi. Shuning bilan Hujurat surasidagi ey mu'minlar, agar sizlarga bir fosiq odam bir xabar elib kelsa, ishning haqiqatini bilmasdan biror qavmni ranjitib qo'yib, qilmishinglarga pushaymon qilib qolmasliklarinlar uchun u xabarni aniqlab ko'ringlar. Bilinglarki, ichinglarda Rasululloh, ya'ni Allohning payg'ambari bor. Agar u nurg'un ishlarda sizlarga itoat qiladigan bo'lsa, cho'qim qiyin ahvolda qoladinglar. Lekin Alloh sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Sizlarga pisqni, kufrni, gunohni yomon ko'rsatdi. Ana shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir degan oyatlar nozil bo'ldi. Bu qissadagi Valid ibn Uqba ismida xatolik bor. Chunki bu qissa Bani Mustaliq g'azdidan keyin ancha uzoq o'tmayli yuz bergan. Bani Mustaliq g'azdi bo'lsa Hijriyning 5 yoki 6-yili Sha'bon oyida yuz bergan edi. Valid ibn Uqba bo'lsa Hijriyning 8-yili Makka fathi bo'lgandan keyin Ramazon oyida islomga kirgan. Bu tafsirning arabcha nusxadagi izohatning tarjimasidir. Payg'ambar alayhissalomning hukmining eng foydali hukm ekanligi to'g'risida. Bilinglarki, ichinglarda Rasululloh, ya'ni Allohning payg'ambari bor. Ya'ni bilishinglar kerakki, sizlarning oranglarda Allohning payg'ambari bor. Uni hurmatlanglar, uningga ehtirom qilinglar, uning bilan adabli muomalada bo'linglar. Uning buyruqiga bo'ysuninglar. U sizlarga nimaning foydali ekanligini obdan biladi. U sizlarga o'zinglardan bek kuyimchandir. Uning sizlarning ichinglarda chiqargan hukmi sizlarning o'zinglarga chiqargan hukmlardan mukammaldir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: payg'ambar mu'minlarga ularning o'z nafslaridan choridir. A'zob surasi 6-oyatning bir qismi. Alloh taolo ularning foyda-manfaatlariga nisbatan ularning chiqargan hukmining hukm bo'lolmaydiganligini bayon qilib mundaq deydi: agar u nurg'un ishlarda sizlarga itoat qiladigan bo'lsa, cho'qim qiyin ahvolda qoladinglar. Ya'ni agar u sizlar xohlagan ishlarning hammasida sizlarga itoat qilsa, ishlaringlar albatta taslashgan bo'ladi va sizlar qiyin ahvolda qoladinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: agar haqiqatan, ya'ni Qur'on ularning nafs xohishlariga bo'ysunadigan bo'lsa, albatta osmonlar, zamin va ulardagi mahluqotlar xarob bo'lgan bo'ladi. Undaq bo'lgani yo'q. Ularga va nasihatni o'z ichiga olgan Qur'onni ato qildik. Ular o'zlariga va nasihat bo'lgan Qur'ondan yuz o'riydi. Mü'minun surasi 71-oyat. Lekin Alloh sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Ya'ni Alloh taolo ruhinglarga iymonni so'ygizdi va uni dilinglarga chiroyli ko'rsatdi. Islom bilan iymonning orasidagi farq to'g'risida. Sizlarga pisqni va kufrni va gunohni yomon ko'rsatdi. Ya'ni Alloh sizlarga kufrni, cho'ng gunohlardan iborat pisqni va barliq gunohlarni o'ch ko'rsatdi. Bu oyat ne'matning mukammal bo'lishi uchun darajama-daraja o'rlashni tushuntirib berdi. Alloh taolo mundaq deydi: ana shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Ya'ni mush sifat bilan sifatlanguvchilar to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilar bo'lib, Alloh haqiqatan ularga foydali bo'lgan to'g'ri yo'lni ato qilgandir. İmam Ahmad Abu Rufa'a Zuraqning otasining mundaq deganligini rivoyat qildi:
Uhud urushi bo'lib mushriklar Makkaga qaytgan chaqda payg'ambar alayhissalom tep-tekshi bo'lib sepga turinglar, men g'olib va buyuk Parvardigorimga hamd sano aytaman dedi. Sahobalar uning orqasida seplarga turib bo'lganda payg'ambar alayhissalom duosini boshlab bundoq dedi: Ey Allah, barliq hamd sano sana xosdir. Ey Allah, sen kengri berganni hech yig'ib olg'ich bo'lmaydi. Sen yig'ib olganni hech kengri bergich bo'lmaydi. Sen gumroh qilgan odamni hech kim hidoyat qila olmaydi. Sen hidoyat qilganni hech kim gumroh qila olmaydi. Sen to'sqanni hech kim bera olmaydi. Sen berganni hech kim to'sib qila olmaydi. Sen rahmatingdan yiroq qilganni hech kim rahmatingga yaqinlashtira olmaydi. Sen rahmatingga yaqin qilganni hech kim yiroqlashtira olmaydi. Ey Allah, bizga barakatlaringni, marhamatlaringni, fazlingni va rizqingni kengri yoyg'in. Ey Allah, biz haqiqatan sendan to'solg'uga uchramaydigan, tugib ketmaydigan doim nozi ne'matlaringni so'raymiz. Ey Allah, biz haqiqatan sendan ocharchilik kunida noz ne'matlaringni berishingni, qo'rqinchli kunda xotirjam qilishingni so'raymiz. Ey Allah, biz haqiqatan sana sig'inib, sen bizga ato qilgan narsaning yomonligidan, sen bizni man'iy qilgan narsaning yomonligidan panoh tilaymiz. Ey Allah, bizga iymonni qizg'in so'ygizgin, uni dillarimizda ko'rkam qilgin, bizga kufrni, pisqni va gunohni yomon ko'rsatgin, bizni to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardan qilgin. Ey Allah, bizni musulmon holatda vafot qildirgan, musulmon holatda tirildirgan, bizni rasvo qilmasdan va fitnaga qoldirmasdan yaxshi odamlarga qo'shqin. Ey Allah, payg'ambarlaringni inkor qilgan va kishilarni yo'lingdan to'sgan kofirlarga la'nat qilgin, ularga azobingni tushirgin. Ey Allah, ey haq Allah, kitob berilgan kofirlarga, ya'ni Yahudi va Nasoralarga la'nat qilgin. Allohning fazli va ne'mati bilan, ya'ni bu Allohning o'z tarafidan sizlarga bergan fazldir va o'z dargohidan ato qilgan ne'matdir. Allah hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Allah kimning hidoyatga, kimning gumrohlikqa loyiq ekanligini obdan bilguchidir. So'zlarini, ishlarini, shariatini va oldin ola o'rinlashtirishni hikmat bilan ilib borguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar mu'minlardan ikki guruh urushib qolsa, ularning orasini tuzab qo'yinglar. Agar ularning biri ikkinchisiga tajovuz qilsa, tajovuz qiluvchi toki Allohning hukmiga qaytgan qadar, ya'ni tajovuzni to'xtatgan qadar uning bilan urushinglar. Agar ular Allohning amriga qaytsa, ularning orasini hech bir tarafga yon bosmasdan adillik bilan tuzab qo'yinglar. Hamma ishda adil bo'linglar. Allah haqiqatan adillarni do'st tutadi. Mu'minlar haqiqatan dinda qarindoshlardir. Urushib qolsa qarindoshlaringlarning orasini tuzanglar. Rahmatga erishishinglar uchun Allohdan qo'rqinglar. Sura Hujurat 9-10 oyat to'g'risida. O'zaro urushib qolgan mu'minlarning orasini yarashtirishga va tajovuz qiluvchi tarafga qarshi urush qilishga buyurish to'g'risida. Allah Taala bir-biri bilan urushib qolgan ikki guruh mu'minlarning orasini yarashtirib qo'yishga buyurib mundoq deydi: Agar mu'minlardan ikki guruh urushib qolsa, ularning orasini tuzab qo'yinglar. Allah Taala ularni o'zaro urushib qolgan turuqliq mu'minlar deb atadi. Bu oyatni Imom Buxoriy va boshqalar gunoh har qancha cho'ng bo'lgan taqdirdami iymondan chiqib ketmaydiganligiga dalil qilgan. Ularning hukmi hargiz havorijlar va ularga ergashgan mu'tazilarga o'xshash ozg'un guruhlar aytgandek emasdir. Imom Buxoriy Hasandan Abu Bakrata radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni xutba o'qidi. Munbar ustida Hasan ibn Ali radhiyallohu anhuma uning bilan birga bor edi. Payg'ambar alayhissalom birdam uning qarasa, birdam odamlar qaraydi. Mening bu o'g'lim haqiqatan eng sharafli insondir. Uning bilan Alloh taolo musulmonlardan cho'ng ikki guruhning orasini yarashtirib qo'yishi mumkin dedi. Bu ish payg'ambar alayhissalom aytgandek bo'ldi. Shamliqlar bilan Iroqliklar orasida uzunga so'zilgan urushlar, qo'rqinchli janglar bo'lgandan keyin Alloh taolo Hasan orqali ularning orasini yarashtirib qo'ydi. Agar ularning biri ikkinchisiga tajovuz qilsa, tajovuz qiluvchi toki Allohning hukmiga qaytgan qadar, ya'ni tajovuzni to'xtatgan qadar
ya'ni toki Alloh va uning payg'ambarining hukmiga qaytgan, haqni anglagan va uningga itoat qilgan qadar uning bilan urushinglar. Bu haqda Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qarindishingga mayli u zulm qilg'uchi yoki zulm qilinguchi bo'lsin, yordam qilgan dedi. Men Allohning payg'ambari zulm qilinguchiga yordam qilaman. Zulm qilg'uchiga qandoq yordam qilaman dedim. Payg'ambar alayhissalom zulm qilg'uchini zulm qilishdan to'ssang, ana shu sening unga yordam qilganing hisoblandi dedi. Said ibn Jubayr mundoq deydi: Avs qabilasi bilan Hazraj qabilasi orasida xurma, qovzoqlari va oyoqlari bilan bir-birini urish hadisi yuz berdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qilib, mu'minlarni ularning orasini tuzab qo'yishga buyurdi. Sudi mundoq deydi: Ansarilardan Imron ismli bir odam bor bo'lib, uning Zayd ismli ayol bor edi. Bu ayol tuqqanlarini ziyorat qilmoqchi bo'lganda eri uni to'sib, uning qishig'iga tuqqanlaridan bir odamning kirmasligi uchun egiz bir uyga solib qo'ydi. Bu ayol tuqqanlariga odam avatib ahvolni yetkazdi. Tuqqanlari kelib uni elib ketish uchun soloqliq uydan tushirdi. Eri sirtqa chiqib ketgan edi. Erining tuqqanlari yordamga odam chaqirdi. Shuning bilan erining tog'asining bolalari yetib kelib, bu ayol bilan uning tuqqanlarining orasiga tushdi. Ular bir-birini ittirishdi va oyoqlari bilan bir-birini urishdi. Ondan ular haqida bu oyat nozil bo'ldi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularga odam avatib, ularning orasini yarashtirib qo'ydi. Ularmi Alloh taolaning hukmiga qaytdi. Agar ular Allohning amriga qaytsa, ularning orasini hech bir taraf yan bosmasdan adillik bilan tuzab qo'yinglar. Hammishda adil bo'linglar. Alloh haqiqatan adillarni do'st tutadi. Ya'ni ularning ba'zilari ba'zi ishlarda oshirayotgan bo'lsa, uni adillik bilan to'g'ri bir taraf qilib qo'yinglar. Alloh haqiqatan adillarni do'st tutadi. İbn Abu Hatem Abdullah ibn Amir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki dunyoda adillik qilganlar qiyomat kuni dunyoda qilgan adillik uchun g'olib va buyuk Alloh taolaning oldida marvoyatdan yasalgan munbarlarning ustida bo'ladi. Buni Imom Nasaiy rivoyat qilgan. Müminler haqiqatan dinda qarindoshlardir. Ya'ni hamma mu'min dinda qarindoshdir. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Musulmon musulmonning qarindoshidir. Ular bir-biriga zulm qilmaydi, bir-birini halokatga ittirmaydi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biror banda qarindoshiga yordamchi bo'lsa, Alloh taolo u bandaga yordamchi bo'ladi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning yana mundoq deganligini rivoyat qildi. Agar bir musulmon o'zining diniy qarindoshiga u yo'q yerda duo qilsa, farishta amin, ya'ni ey Alloh ijobat qilgin, sanga u duoga o'xshash duo bo'lsin deydi. Bu haqda rivoyat qilingan hadislar nihoyat ko'pdir. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning yana mundoq deganligini rivoyat qildi. Müminler o'zaro kuyinish, o'zaro mehr shafqat yetkazish va o'zaro sil-rahim qilishda bir tanga o'xshaydi. Agar tanning biror a'zosiga og'riq yetsa, tanning qolgan qismi qizitma va uyqusizlik bilan beorom bo'ladi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Müminning mu'minga yordamda bo'lishi binoning bir-birini changitib turgan xishlariga o'xshaydi. Payg'ambar alayhissalom bu misolni tushuntirish uchun barmoqlarini bir-biriga kirishtirib ko'rsatgan. Müminlar haqiqatan dinda qarindoshlardir. Urushib qolsa qarindoshlaringlarning orasini, ya'ni urushib qolgan ikki guruhning orasini tuzanglar. Rahmatga erishishinglar uchun jami ishlaringlarda Allohdan qo'rqinglar. Alloh taoladan qo'rqqan kishining Alloh taolaning rahmatiga erishishi amaliyatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, bir qavm yana bir qavmni, yana bir jamoa yana bir jamoani, bir odam yana bir odamni masxir qilmasin. Masxir qilingan qavm Allohning nazarida masxir qilg'uchi qavmdan yaxshiroq bo'lishi mumkin. Sizlarning oranglardagi ayollarmi o'zaro masxir qilishmasin. Masxir qiling'uchi ayollar Allohning dargohida masxir qilg'uchi ayollardan yaxshiroq bo'lishi mumkin. Biringlarni ayblamanglar.
Bir-biringlarni yomon laqab bilan chaqirmanglar. Imondan keyin fisqi bilan atash, ya'ni mu'minni fosiq deb atash nima degan yomon. Mundaq nahiy qilingan ishlardan tavba qilmaganlar zolimlardir. Sura Hujurat 11-oyat to'g'risida. Masxara qilish va kamsitishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kishilarni masxara qilishdan va ularni zanglik qilib kamsitishdan to'sidi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Kibrlik qilish deganlik haqqa cho'ngchilik qilish va kishilarni ayblashdan iboratdir. Yana bir rivoyatda kishilarni kamsitishdan iboratdir deyilgan. Bu hadisdagi kibrlikdan ko'zda tutilgani kishilarga haqorat qilish va ularni kamsitishdan iboratdir. Bunda qilish haromdir. Kamsitilgan kishining Alloh taolaning dargohida kamsituvchiga qaragan qadar qimmati cho'ngroq bo'lishi va masxara qiluvchiga qaraganda Allohga sevimliroq bo'lishi mumkin. Şoň Allah Taala mundaq deydi: "Ey müminler, bir qavm ýa-ni bir qawmni, ýa-ni bir jamaa ýa-ni bir jamaany, bir adam ýa-ni bir adamny mesxir qilmasun. Mesxir qilingan qawm Allah'ның nazarida mesxir qiluvchi qawmdan yaxşyrak bolishi mumkin. Sizlerning aranglardagi ayollarmı öz ara mesxir qilishmasun. Mesxir qilinguvchi ayollar Allah'ның dargohida mesxir qilguvchi ayollardan yaxşyrak bolishi mumkin. Bir-biringlarni ayblamanglar, ya'ni kishilarni ayblamanglar. Ayblash, suxanchilik qilish erlarga nisbatan pastkashlik va la'natli ishdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: kishilarni ayblovchi suxanchiga voy. Humaza surasi 1-oyat. G'ayvatxo'r suxanchi. Qalam surasi 11-oyat. Ya'ni u kishilarni kamsitadi, haddidan oshgan holda boshqalarni ayblaydi va boshqalarning orasida gap to'shib suxanchilik qiladi. Şoň Allah taolo kishilarni bu razil qilmishdan to'sib mundaq deydi: Bir-biringlarni ayblamanglar. Ibn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Qatada, Muqatil va Ibn Hayyan qatorliqlar bu oyatning ma'nosi ta'ni qilmanglar deganlik bo'ladi dedi. Bir-biringlarni yomon laqab bilan chaqirmanglar. Ya'ni anglagan kishini o'sal qiladigan laqamlar bilan bir-biringlarni chaqirishmanglar. İmam Ahmad Abu Jabir ibn Zakakning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir-biringlarni yomon laqab bilan chaqirmanglar degan bu oyat bizning haqqimizda, ya'ni Bani Salama jamoati haqida nozil bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom Madinaga kelganda qabilamizdagi barliq erlarning 2 yoki 3 ismi bor edi. Payg'ambar alayhissalom birimizni shu ismlarning biri bilan chaqirsa, biz ey Allohning payg'ambari, u bu ismni anglasa açıqlaydi deydik. Şunun bilan bir-biringlarni yomon laqab bilan chaqirmanglar degan oyat nozil bo'ldi. Buni Imom Abu Davud rivoyat qilgan. Iymondan keyin fisq bilan atash, ya'ni mu'minni fosiq deb atash nima degan yomon. Ya'ni sizlar islomga kirgan va uni tushungandan keyin jahiliyat ahli bir-birini chaqirgandek yomon laqablar bilan chaqirish, fisq bilan atash nima degan yomon. Mundaq nahiy qilingan ishlardan tavba qilmaganlar zolimlardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, nurg'un gumonlardan saqlaninglar. Ya'ni ailedagilaringlarga va kishilarga gumonxo'rlik qilmanglar. Ba'zi gumonlar haqiqatan gunohdir. Mu'minlarning aybini izlamanglar. Bir-biringlarning g'aybini qilmanglar. Sizlarning biringlar o'lgan qarindishining go'shini yeyishni yoqtiramsizlar, uni yoqtirmaysizlar. Allohdan qo'rqinglar. Alloh tavba qiluvchilarning qilgan tavbasini bakma qabul qilguchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Sura Hujurat 12-oyat to'g'risida. Gumon qilishdan to'sish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mu'min bandalarini oiladagilarga, tuqqanlarga va kishilarga o'rinsiz tuhmat qilish va xiyonat qilishga sabab bo'lgan nurg'un gumonlarni qilishdan to'sidi. Chunki uning ba'zisi og'ir gunohdir. Gunohkor bo'lib qilishdan saqlanish uchun nurg'un o'rinsiz gumonlardan saqlanish kerak. Mu'minlarning xalifasi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq deydi: Qarindishingning og'zidan chiqqan har qanday so'zni yaxshi gumon qilgin. Senmi o söz üçün yaxşılıqqa nisibangni alasan.
İmam Malik Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Gumon qilishdan saqlaninglar. Gumon haqiqatan eng yomon so'zdir. Bir-biringlarning aybini izlamanglar. Uni o'qishnimi talab qilmanglar. O'zaro beslashmanglar, hasad qilishmanglar, dushmanlashmanglar, adovatlashmanglar. Qarindoshlarcha Allohning bandalari bo'linglar. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim va Abu Davud qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim va Tirmizi Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Aranglardagi sizlarni uzib qo'ymanglar, o'zaro adovatlashmanglar, dushmanlashmanglar, hasad qilishmanglar. Qarindoshlarcha Allohning bandalari bo'linglar. Qarindishiga adovat tutib, uni 3 kundan ortiq tashlatish musulmonga halol emas. Müminlarning aybini izlamanglar. İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir-biringlarning aybini izlamanglar, uni o'qishni talab qilmanglar, o'zaro dushmanlashmanglar va adovatlashmanglar. Qarindoshlarcha Allohning bandalari bo'linglar. Bir-biringlarning g'aybatini qilmanglar. Bu oyatda g'aybat qilishdan to'sqan oyatdir. İmam Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, g'aybat degan nima?" deb so'ralgan. Payg'ambar alayhissalom uni tushuntirib, g'aybat qarindishingni u yomon ko'radigan narsa bilan tilga ilishingdir degan. Uningdan aytqinki, agar men degan sifat qarindishim tepilsa deb so'ralganda, payg'ambar alayhissalom: "Agar sen degan narsa uning tepilsa, haqiqatan uning g'aybatini qilgan bo'lsan. Agar sen degan narsa uning tepilmasa, haqiqatan uningga bo'xton chaplagan bo'lsan" degan. Bu hadisni Imom Tirmizi rivoyat qilgan. G'aybat qattiq cheklangan. Shunga buyuk va yuksak Alloh uni o'lik insonning go'shini yeyishga o'xshatib mundaq deydi: "Sizlarning biringlar o'lgan qarindishinglarning go'shini yeyishni yoqtiramsizlar, uni yoqtirmamsizlar." Ya'ni qarindishinglarning go'shini yeyishni tabiiy jihatda yoqtirmaganinglardek, g'aybatini shar'iy jihatda yoqtirmanglar. Chunki g'aybat qilishning azobi o'lik insonlarning go'shini yeyishning azobidan qattiqdir. Bu tamsil insonlarni g'aybat qilishdan yirgandirish va undan qo'rqitish uchun bayon qilingan. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda sovg'at berib, ondan uni yondirib olgan kishini misol qilib mundaq degan: "Bergan sovg'atni yondirib olg'uchi qusib ondan qusqni qayta ichgan itga o'xshaydi. Payg'ambar alayhissalom yomon ish haqiqatan bizga ulgu bo'la olmaydi" degan. İmam Buxoriy, Muslim, Tirmizi va Ahmad qatorliqlar payg'ambar alayhissalomning vidolashish xutbasida mundaq deganligini rivoyat qildi: "Shak shubsizki, bir-biringlarning qinini to'kish, mol-mulkinglarni elib olish va obro'yinglarni to'kish bu kuninglar va bu iyinglar va shahranglarning hurmatini qilmaslik harom bo'lgani o'xshash haromdir." İmam Abu Davud Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Har qanday musulmonga yana bir musulmonning mol-mulkini elib olish, obro'yini tushirish, qinin to'kish haromdir. İnsonga musulmon qarindishini kamsitish yetarlik yomonlikdir, ya'ni gunohdir." Hafiz Abu Ya'la Abu Hurayraning tog'asining o'g'lining mundaq deganligini rivoyat qildi: Maiz payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, men zina qilib soldim" deganda payg'ambar alayhissalom uning orqasini qilib oldi. Hatto u so'zini 4 qatim takrorladi. 5-chi qatim payg'ambar alayhissalom: "Zina qildingmi?" dedi. U "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Zinaning nima ekanligini bilamsan?" dedi. U "Ha, bir odam ayolga halol yo'l bilan, ya'ni nikoh bilan keladi. Biroq men uningga harom bilan, ya'ni nikohsiz keldim" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'zing bilan nima demoqchisan deganda, u "Meni gunohimdan poklab qo'yishingni talab qilaman" dedi. Payg'ambar alayhissalom u narsani uning u yerga xuddi surma piliki surma qutisiga yoki suv tortichiligining arg'amchi quduqqa kirib ketgandek kirgizdingmi deganda, u "Ha, ey Allohning payg'ambari" dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom uni chalma-kesak qilishga buyurdi. U chalma-kesak qilindi. Payg'ambar alayhissalom 2 odamning biriga "Bu odamga qaramamsan. Alloh uning gunohini yopgan tursa, uning ko'ngli uni arama qo'ymay, xuddi itdek chalma-kesak qilinib ketdi"
deyishayotganligini anglab qoldi. Payg'ambar alayhissalom yo'lni davom qilib, bir eshakning o'likining yonida o'tib ketayotgandan palon bilan pustani qani, sizlar ikkinglar tushib bu eshakning topsidan yanglar dedi. O ikkisi ey Allohning payg'ambari, Alloh sana mag'firat qilsin, bu yillamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom bayon qarindishonlarning tishlab tartqanlar buni yeshitmay ig'ir gunohdir. Jinim ilkid bo'lgan zot Alloh bilan qasam qilamanki, maiz hozir albatta jannatning o'stanlarida cho'milyotidi dedi. İmam Ahmad Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. To'satdan tapning sesiq puruq keldi. Payg'ambar alayhissalom bu puruqning nimaligini bilamsizlar? Bu kishilarning g'ayibdan qilganlarning sesiq puruqidir dedi. G'aybatxo'r bilan suxanchining tavba qilish yo'li to'g'risida. Allohdan qo'rqinglar, ya'ni Alloh sizlarni buyurgan ishlarni qilib va man'i qilgan ishlardan yinib, Allohga taqvodorlik qilinglar. Allohning sizlarni kuzatib turganligini esinglardan chiqarmanglar va uningdan qo'rqinglar. Allah tövbe qiluvchilarning qilgan tövbesini bekmi qabul qiluvchidir. Ularga nihoyatda mehribondir. Ya'ni Alloh taolo tövbe qilgan kishining tövbesini bekmi qabul qiluvchidir. Alloh taolo tarafga qaytgan va uningga tayangan kishiga nihoyatda mehribondir. Ko'p sondagi ulamolar kishilarning g'aybatini qiluvchining tövbe qilishdagi birdan-bir yo'li g'aybat qilishdan qat'iy to'xtash va qayta g'aybat qilmaslikqa bel bog'lash deydi. O'tib ketgan g'aybatga pushaymon qilish tövbe qilish uchun shart qilinadi degan masalada talash tartish bor. Ulamolar yana g'aybatxo'r g'aybatini qilgan kishining gunohini kechirishni tilishi kerak deydi. Başqa ulamolar g'aybatxo'rning tövbe qilish uchun g'aybatini qilgan kishining gunohini kechirishni talab qilishi shart qilinmaydi. Chunki uningga bildirsa, uning g'aybatini qilganligini bilmagan chog'dagidan bakrak arziyat chekish mumkin deb qaraydi. Undaqda uning tövbe qilish yo'li shuki, uning g'aybatini qilgan so'rinlarda uni maqtishi, uning haqida qilgan g'aybatni kuchini yetishga rad qilishi. Shunda qilganda g'aybat bilan maqtash barobar bo'lib, ilgirki g'aybatning gunohidan poklanganli bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, sizlarni biz haqiqatan bir bir ayoldan, Adam bilan Havvodan iborat bir ota, bir onadan yaratdik. O'zaro tanishinglar uchun sizlarni nurg'un millat va urug' qildik. Haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli hisoblansizlar. Ya'ni kishilarning bir-biridan ortiq bo'lishi nasab bilan emas, taqvodorlik bilan bo'ladi. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hammadan xabardordir. Surah Hujurat 13-oyat to'g'risida. Bütün insanlarning Adam bilan Havvoning bolalari ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonlarga ularni bir insondan yaratganligini, shu insondan uning juftini yaratganligini, ya'ni ularni Adam alayhissalom bilan Havvodan yaratganligini xabar qildi. Alloh taolo ularni nurg'un millat, urug', qabila va jamoat qilib yaratdi. İnsanlarning hammasi Adam alayhissalom bilan Havvo alayhissalomning laydan, ya'ni tuproqdan yaratilganligiga nisbatan shon sharafda barobardir. Ular faqat diniy ishlarda bir-biridan farqlidir. U bo'lsa-mu Allohga itoat qilish va payg'ambar alayhissalomga ergashishdan iboratdir. Shuning uchun Alloh taolo g'aybat qilishni, kishilarning bir-birini kamsitishni cheklagandan keyin ularning insonlikda hammasining barobar ekanligi eslatilib mundaq deydi. Ey insonlar, sizlarni biz haqiqatan bir bir ayoldan, Adam bilan Havvodan iborat bir ota, bir onadan yaratdik. O'zaro tanishinglar uchun sizlarni nurg'un millat va urug' qildik. Ya'ni har bir odam o'zining urug'iga qaytish orqali ularning orasida o'zaro tanishish hosil bo'lishi uchun shunday qiladi. Mujahid g'olib va buyuk Allohning o'zaro tanishinglar uchun degan oyatini bu tanish xuddi palonining o'g'lidir, pustani qabildandir degilgandek tanishni ko'rsatadi deb tafsir qildi. Sufyan Savri mundaq deydi:
Әмір қабилесіге мәнсуб әрәпләр өз йортларыға nisbat берілетті. Hicaz әрәпләре болса, өз қабилелерге nisbat берілетті. Hürmetнің тақвалық білән болдығалықы тоғырсыда. Həqiqətən ən taqvadır bolğanlarınlar Allah'ın dərgahida ən hürmetli hesablanısılar. Yani kişilərinin bir-birdən artıq boluşu nəsəb bilən əməz, taqvadarlıq bilən boludu. Yani sizlərinin Allah'ın dərgahida bir-biranlardan artıq boluşanlar nəsəb bilən əməz, faqat taqvadarlıq bilən boludu. Peyğəmbər aleyhissalamdan bu haqda nurgun hədislər rivayet qılınğan. İmam Buxari Ebu Hüreyre raziyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivayet qiladi. Peyğəmbər aleyhissalamdan qaysi insan ən hürmetlikdir deb soralganda, ularning ən taqvodar bolğanları Allah Taala'nın dərgahida ən hürmetlik deb cavab berildi. Sahabalar senden bu haqda sormuduq dedi. Allah Taala'nın peyğəmbəri Yusuf ən hürmetlik insandır. Allah'ın peyğəmbəri Yaqub'un oğlu. Yaqub Allah'ın peyğəmbəri İshaq'ın oğludur. İshaq Allah'ın dostu İbrahim'in oğludur deydi. Ular yana senden bu haqda sormuduq dedi. Ondaqda sizlər məndən ərəblərinin yaxşıları toğırsa sorawatamsızlar dedi. Ular hə deydi. Bu sizlərdən cahilət dövrdə yaxşı bolğanlar olub, əgər ular dində alim bolsa, İslamdan yaxşılardır deydi. İmam Müslim Ebu Hüreyre raziyallahu anhu'dan Peyğəmbər aleyhissalamның mundaq deganligini rivayet qıldı. Allah Taala haqiqatan sizlərning tashqi ko'rinishinglar və mal-mülkinglarga qaramaydı. O faqat sizlərning dilinglarga və əməllaringlarga qaraydı. İbn Abu Hatim İbn Ömer raziyallahu anhu'manın mundaq deganligini rivayet qıldı. Məkkə fəthi bolğan günü Peyğəmbər aleyhissalam Qasva ismli tögüsünün üstüdə turub Kəbəni tavaf qılıb, ruknilərə qoldakı əgməc hassini təkküzdi. O məsciddə tögüsünü çöktürüydüğən joy tapalmay, axırı adamlarının qollarına dəstəb turub tögüdən düşdü. O tögünü sırt qılıb çıxıb su iqini içində çöktürdü. Ondan Peyğəmbər aleyhissalam tögüsünün üstüdə turub adamlarga xutbə sözüldü. O aldı bilən Allah Taala'ga layiq rəvişdə həmdü sana oxudu. Ondan mundaq dedi. Ey insanlar, şək şübhəsiz ki, Allah Taala içinlərdəki cahilət dövründəki kibirlikni, ata-bovlar bilən fəxrlənişni yoxlatdı. İnsanlar ikiyə bölündü. Biri yaxşı taqvadar, Allah'ın nəzərində ən hörmətlik adamdır. Yəni biri əski, bədbəxt, Allah Taala'nın nəzərində ən pəskəş adamdır. G'olib və büyük Allah mundaq deydi. Ey insanlar, sizlarni biz haqiqatan bir bir ayoldan, Adam bilan Havvadan iborat bir ata bir onadan yaratdik. Öz ara tanışışlar üçün sizlarni nurg'un millat və urug' qildik. Haqiqatan ən taqvodar bo'lganlaringlar Allohning dargohida ən hurmatli hisoblanasizlar. Ba'zi kishilarning bir-biridan ortiq bo'lishi nasab bilan emas, taqvodorlik bilan bo'ladi. Allah haqiqatan həmməni bilgücüdür, həmmədən xəbərdardır. Mən sözümni muşның bilən tüktümən. Allah Taala'dan özəmgə və sizlərə məğfirət diləymən. Allah haqiqatan həmməni bilgücüdür, həmmədən xəbərdardır. Yəni Allah Taala sizlərinin həmmə əhvallarını toluq bilib turğucudur. Həmmə işinlərdən toluq xəbərdardır. O xalqan kişini hidayət qılıdı, xalqan kişini gumrah qılıdı, xalqan kişiyə rəhmət qılıdı, xalqan kişini azablaydı, xalqan kişini xalqan kişidən fəzilidə artıq qılıdı. Allah həmmədə hikmət bilən iş qılğıcıdır, həmməni obdan bilgücüdür və həmmədən toluq xəbərdardır. Nikahda baraberlik şərt qılınmaydı degan qarashdagi ulamolar bu oyatni karimni va bu hadis sharifni dalil qiladi. Buningdan qiz o'g'ilning yosh quram, mol-mulk, nasab va boshqa jihatdan barobar bo'lishi ko'zda tutiladi. Ular Allah Taalaning haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli hisoblanasizlar. Yani kişilərinin bir-birindən artıq bo'lishi nasab bilan emas, taqvodorlik bilan bo'ladi degan oyati bo'lganligi uchun nikahda dindan boshqasi shart qilinmaydi deb qayraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Arabiylar iman etdik deydi. Ularga aytqinki, texi iman etmedinglar va lekin sizlar bo'ysundiq danglar. Ammo texi dilinglarga kirmadi.
iymon texi dilinglarga kirmadi. Agar sizlar Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsanglar, Alloh sizlarning amallaringlardan hech narsani kamaytirib etmaydi. Alloh haqiqatan mu'minlarga nihoyatda mag'firat qiluvchidir. Ularga nihoyatda mehribondir. Shubhisizki, haqiqiy mu'minlar Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirgan, ondan iymonida shak keltirmagan. Mollari bilan jonlari bilan Allohning yo'lida jihad qilganlardir. Ana shular iymon da'vosida rostchilardir. Ey Muhammad, aytqinki, Allohga dininglarni, ya'ni dininglarni dilinglarning tasdiq qilganligini xabar qilamsizlar. Halbuki Alloh osmonlardagi va zamindagilarni bilib turadi. Alloh hamma narsani bilguchidir. Ular sana musulmon bo'lganligini minnat qiladi. Ularga sizlar menga musulmon bo'lganliklaringizni minnat qilmanglar, balki Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganligini minnat qiladi. Agar sizlar rost mu'min bo'lsanglar, degin, Alloh haqiqatan osmonlardagi va zamindagi g'aybni bilib turadi. Allah sizlarning qilayotgan ishinglarni ko'rib turuvchidir. Sura Hujurat 14, 15, 16, 17, 18 oyat to'g'risida. Mu'min bilan musulmonning orasidagi farq to'g'risida. Alloh taolo islomga amdila kirgan arabiylarning o'zlariga iymon darajasini da'vo qilganligini ayblab va ularning dillarida texi iymonning o'rnamaganligini bayon qilib mundoq deydi. Arabiylar iymon etdik deydi. Ularga aytqinki, texi iymon etmadinglar va lekin sizlar bo'ysundoq danglar. Iymon texi dilinglarga kirmadi. Bu oyat karimidan iymonning islomga qaraganda xasroq ekanligini bilib olgan bo'ladi. Bu sunniy aqidasidagi musulmonlarning tutgan yo'lidir. Buningga yana Jibril alayhissalom haqidagi hadis dalil bo'la oladi. U dastlabda islomning nima ekanligini, ondan iymonning nima ekanligini, ondan ihsonning nima ekanligini so'rab, ommaboplikdan xasliqdan texmi xasroqqa taraqqiy qilgan edi. Imom Ahmad Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom nurg'un odamga xazinadan bir narsalarni tarqitib berdi, ammo bir kishiga hech narsa bermadi. Shuning bilan Said radhiyallohu anhu, ey Allohning payg'ambari, palon qatorliq kishilarga berding, ammo paloniga hech narsa bermading, vaholanki u mu'mindir dedi. Payg'ambar alayhissalom balki musulmondir dedi. Said radhiyallohu anhu u so'zni 3 qatim takrorladi. Payg'ambar alayhissalom har qatimda balki musulmondir deverdi. Ondan Payg'ambar alayhissalom, men xohlagan odamlarga narsa beraman. Ulardan men eng suyimlik bo'lgan kishini qoldirib qo'yman. Uning dozoqqa dunchib ketishdan qo'rqqanligim uchun hech narsa bermayman, dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan mu'min bilan musulmonning orasini farqlantirdi. Bu iymonning islomga qaraganda xasroq ekanligini bildirdi. Bu paketlar bu oyatda tilga ilingan. Ana shu arabiylarning munofiq emasligini, ularning faqat musulmon bo'lganligini, iymonning ularning dillariga mustahkam o'rnamaganligini. Ular bo'lsa o'zlari yetgan darajada yuqori darajani da'vo qilganligini, shu sababdan ularga bu vaqtda adab o'rgatilganligini ko'rsatib berdi. Yuqoridagi so'zlar Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ibrohim Naxai va qatorliqlarning so'zlarining xulosa ma'nosidir. Ibn Jarir bu qarashga qo'shilgan. Ana shu arabiylarga faqat adab bildirish yuzidan aytqinki, texi iymon etmadinglar va lekin sizlar bo'ysundiqdinglar, iymon texi dilinglarga kirmadi deyildi. Ya'ni sizlar texi iymonning haqiqatiga yetib bormadinglar. Agar sizlar Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsanglar, Alloh sizlarning amallardan hech narsani kamaytirib etmaydi. Ya'ni sizlarning ajringlardan hech narsani kamaytirib etmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: ularning yaxshi amallarini qilchimi kamaytirib etmaymiz. Tur surasi 21-oyatning bir qismi. Alloh haqiqatan Allohga tavba qilgan va Allohga qaytgan kishilarga nihoyat mag'firat qiluvchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Shubhisizki, haqiqiy mu'minlar Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirgan, ondan iymonida shak keltirmagan va qilch tavranmagan, balki Allohga ishonishdan iborat bir holatda mustahkam turgan. Mollari bilan jonlari bilan Allohning yo'lida jihad qilganlardir.
Ya'ni ular itoat qilish, Allohning roziligiga erishish yo'lida jonlarini va eng asl mollarini sarf qilganlardir. Ya'ni shular agar o'zlarini mu'minlar desa, ular dillaridagi iymon da'vosida rostchillardir. Ular faqat iymoni bo'lmagan, biroq ig'izlarida oshkor iymon da'vosi qilgan ba'zi a'robiylarga hargiz o'xshamaydi. Ey Muhammad, aytqinki, Allohga dininglarni, ya'ni dininglarni dilinglarning tasdiq qilganligini xabar qilamsizlar. Holbuki Allah osmonlardagini va zamindagini bilib turadi. Allah hamma narsani bilguchidir. Ya'ni Alloh taologa osmon zamindagi cho'ng-kichik narsalardan zarrachilikmi narsami maxfiy qolmaydi. Ular sana musulmon bo'lganligini minnat qiladi. Ularga sizlar menga musulmon bo'lganliklarini minnat qilmanglar degan. Ya'ni Arabiylar o'zlarining musulmon bo'lganligini, payg'ambar alayhissalomga ergashganligini va uningga yordam qilganligini minnat qiladi. Alloh taolo ularga raddiya berib mundaq deydi: ularga sizlar menga musulmon bo'lganliklarini minnat qilmanglar degan. Musulmon bo'lganliklaringning foydasi cho'qim o'zinglarga qaytadi. Buningda sizlarga qarta minnat qilish Allohga xosdir. Balki Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganligini minnat qiladi. Agar sizlar rost mu'min bo'lsanglar degan. Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushi bo'lgan kuni ansarilarga minnat haqida mundaq degan: ey ansarilar jamoasi, men sizlarni gumrohlik holatinglarda uchratgan edim. Allah sizlarni men orqali hidoyat qilmadimi? Sizlar chechilang'i edinglar. Alloh taolo sizlarni men orqali birlashtirmadimi? Sizlar yo'qsul edinglar. Alloh sizlarni men orqali boy qilmadimi? Payg'ambar alayhissalom har bir so'zni qilganda ular Alloh va uning payg'ambari minnat qilishga eng loyiqdir deydi. Hafiz Abu Bakr Bazzar ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bani Asad qabilasidagilar payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, biz musulmon bo'ldik. Arablar sen bilan urushdi. Biz bo'lsak sen bilan urushmadik" deganda payg'ambar alayhissalom shubhisizki ularning diniy tushunchasi oz bo'lib, shayton ularning tillari bilan so'zlayotdi degan va bu oyat nozil bo'lgan. Ular sana musulmon bo'lganligini minnat qiladi. Ularga sizlar menga musulmon bo'lganliklarini minnat qilmanglar, balki Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganligini minnat qiladi. Agar sizlar rost mu'min bo'lsanglar degan. Alloh taolo barliq maxluqotlarning ahvolini o'zining to'liq bilib turganligini va ularning hamma amallarini kuzatib turganligini takror bayon qilib mundaq deydi: Allah haqiqatan osmonlardagi va zamindagi g'aybni bilib turadi. Allah sizlarning qilayotgan ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Shuning bilan Hujurat surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madihiya Alloh taolo xosdir. Tavbiq va xatolikdan saqlash Alloh taolo tarafidan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahqof surasi Makkada nazil bo'lgan 35 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Hamim. Bu Qur'on g'olib hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidan nazil qilingandir. Osmonlarni va zaminni va ularning orasidagi narsalarni haq asosda muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha qoldigan qilib yaratdik. Kafirlar ogohlantirilgan narsalardan yuz o'rguchidir. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarning ahvolini aytib beringlar. Ular zaminning qaysi qismini yaratganligini menga ko'rsatinglar. Yoki osmonlarni yaratishda ularning Alloh bilan o'rtoqchiligi bormi? Bu Qur'ondan ilgari sizlarga nazil qilingan kitob yoki ilgarikilardan qolgan ilm bo'lsa, menga elib kelinglar. Agar sizlar rasul bo'lsanglar, Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'afildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Sura Ahqof 1-oyatdan 6-oyatgacha to'g'risida.
Qur'onning Alloh taolo tarafidan nazil qilinganligi, Alloh taolaning koinotni haq asosida yaratganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining Qur'onni bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga nazil qilganligini xabar qildi. Allohning doimlik rahmati toki qiyomat kunigacha uninga bo'lsin. Alloh taolo o'zini g'olib, hech yengilmas, so'zlarini va ishlarini hikmat bilan qiluvchi deb sifatlaydi. Ondan yana mundoq deydi: Osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni haq asosda, ya'ni behuda yoki bekordan emas, muayyan muddatgacha, ya'ni ortiqma emas, kamma emas qilib belgilangan muayyan muddatgacha, qiyomatgacha qoldigan qilib yaratdik. Kafirlar ogohlantirilgan narsalardan yuz o'rguvchidir. Ya'ni ular o'zlaridan talab qilingan narsalarni bir chetga tashlab qo'ydi. Alloh taolo haqiqatan ularga kitob nazil qildi. Payg'ambar avatdi va halinki ular uning hammasidan yuz o'rguvchidir. Ular kelgusida uning yomon oqibatini bilib qoladi. Mushriklarga berilgan raddiya to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: Ey Muhammad, Alloh taologa boshqa narsalarni shirik qilib cho'qinayotgan ana shu mushriklarga aytqinki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarning ahvolini aytib beringlar. Ular zaminning qaysi qismini yaratganligini menga ko'rsatinglar. Ya'ni ular zaminning mustaqil holda yaratgan qismiga meni boshlanglar. Yoki osmonlarni yaratishda ularning Alloh bilan o'rtoqchiligi bormi? Ya'ni osmonlarni va zaminni yaratishda ularning Alloh bilan hech qanday o'rtoqchiligi yo'q. Ular qilchilikmi narsaga ega emas. Podshohlik va barliq shaylarni idora qilish faqat Alloh taologa mansubdir. Shundoq turuqliq qandoqmi Alloh taologa boshqa bir narsani shirik qilisizlar va cho'qinisizlar. Kim sizlarni undaq qilishga tavsiya qildi? Kim sizlarni uningga da'vat qildi? Alloh sizlarni shundoq qilishga buyurdimi yoki sizlar uni o'zinglar tepib chiqdinglarmi? Bu Qur'ondan ilgari sizlarga nazil qilingan kitob yoki ilgarigilardan qolgan ilm bo'lsa, menga elib kelinglar. Ya'ni payg'ambar alayhissalomga Alloh taolo tarafidan nazil qilingan kitoblardan sizlarni bu butlarga ibodat qilishga buyuradigan biror kitobni keltirib beqinglar. Yoki sizlarning mangayotgan bu yo'linglarni isbotlaydigan dalil bo'lsa, uni menga ko'rsatinglar. Agar sizlar rostchil bo'lsanglar, ya'ni sizlarning uni isbotlashda hech bir samoviy kitobga yoki ilgarigilardan qolgan ilmga tayangan aqalli dalilinglar yo'q. Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'la olmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'ofildir. Ya'ni Alloh taoloni qo'yib butlarga cho'qinadigan butlardan ular qiyomat kunigacha qodir bo'la olmaydigan narsani tilaydigan odamdan gumroh odam yo'q. Butlar uning degan so'zlaridan g'ofildir. Butlar anglay olmaydi, ko'ra olmaydi. Ularning tutadigan qo'li yo'q, chunki ular toshdan iborat qattiq jismdir, gazdir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarbiyadan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ular, ya'ni mushriklar izzatga erishish uchun, ya'ni butlarning shafoati bilan Alloh taolaning oldida izzatlik bo'lishlari uchun Alloh taoloni qo'yib ilohlar, ya'ni butlarga cho'qinadi. Ish ularning gumon qilganidek emas. Ya'ni butlari ularning Alloh oldida izzat tepishlarining sababi bo'la olmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi. Maryam surasi 81-82 oyatlar. Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalom mundoq degan: Bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning aranglaridagi do'stlikqa sabab bo'lishi uchun Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib oldinglar. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilisizlar, ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agashkuchilardan ado juda bo'ladi. Agashturguchilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun bo'lgan emas. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarni do'zaxdan qutuldiradigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Ankabut surasi 25-oyat.
Bismillahirrahmanirrahim. Ularga bizning ro'shan oyatlarimiz tilovat qilinsa, kafirlar o'zlariga kelgan haqiqatni, ya'ni Qur'onni baholab, bu ro'shan sehrdir deydi. Yoki ular Qur'onni u ya'ni Muhammad alayhissalom o'z to'qigan deyishamdi. Aytqinki, agar uni men to'qigan bo'lsam, sizlar mendan Allohning azobidan hech narsani tabiy qila olmaysizlar. Sizlarning Qur'on to'g'risidagi tuhmatlaringlarni Alloh obdan biladi. Allah men bilan sizlarning oranglarda guvoh bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni mening rostchiligimga va sizlarning yolg'onchiliginglarga guvoh bo'ladi. Allah tavba qiluvchini mag'firat qiluvchidir. Mo'min bandalariga nihoyat mehribondir. Aytqinki, men Allah insonlarni tavhidga da'vat qilish uchun avatgan tunji payg'ambar emasman. Mendan ilgirki nurg'un payg'ambarlar elib kelgan vahiy bilan keldim. Nemishqa meni inkor qilisizlar? Manga va sizlarga ne'mat qilinganligini uqmayman. Chunki Allohning taqdirini oldin uqul bo'lmaydi. Men faqat manga vahiy qilingan narsaga agishiman. Men faqat sizlarni Allohning azobidan ochiq ogohlantiruvchiman. Sura Ahqob 7-oyatdan 9-oyatgacha. To'g'risida mushriklarning Qur'on va payg'ambar haqida aytganlari va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning kufrlik qilganligi va haddidan oshganligidan xabar berdi. Alloh taolo ro'shan oyatlari ularga o'qib berilsa, garchi uni oyatlar shunda ochiq va ro'shan bayon qilingan bo'lsa-mu, ular bu ro'shan sehrdir, ya'ni oshkor sehrdir deydi. Ular haqiqatan haqni inkor qiladi, yolg'onni o'ydirib chiqadi. Ular gumroh va kafir bo'lgan kishilardir. Yoki ular Qur'onni, ya'ni Muhammad alayhissalom o'zi to'qigan deyishamdi. Aytqinki, agar uni men to'qigan bo'lsam, sizlar mendan Allohning azobidan hech narsani dafiy qila olmaysizlar. Ya'ni men Alloh taolaning nomidan yolg'on so'zlasam va Alloh taolo meni payg'ambar qilib avatdi deb o'ylasam, amaliyotda ish men degandek bo'lmasa, Alloh taolo meni cho'qim eng qattiq jazo bilan jazolaydi. Zamin ahlidan hech kim, ya'ni sizlar va sizlardan boshqa har qanday bir odam meni Alloh taolaning bu azobidan qutuldirishga qodir bo'la olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: aytqinki, agar men Allohga asi bo'lsam, meni Allohning azobidan hech kishi qutqiza olmaydi. Allohdan boshqa hech panohgohni topa olmayman. Shundaq turuqliq, men sizlarning talabinglarni qanday qabul qila olayman? Men faqat sizlarga Allohning elchiligini yetkazishga qodirman. Jin surasi 22-23-oyatlar. Agar u bizning nomimizdan yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ondan uning asosiy qizil tomirini kesib tashlaydik. Sizlardan hech bir odam uni qo'g'dab qola olmaydi. Haqqa surasi 44-oyatdan 47-oyatgacha.